sudxo'rning o'limi sadriddin ayniy atrofimizda turlicha tabiat egalari bor kimdir ochiq ko'ngil, kimdir g'azabnok kimdir shafqatli kimdir mehrsiz kimdir samimiy kimdir xushomatni yaxshi ko'radi ammo shunday tabiatli insonlar toifasi borki ular nafaqat og'zaki gurunglarning balki butun boshli asarlarning qahramonlariga aylanganlar shunday qahramonlardan biri shubhasiz sadriddin ayniyning hasislikda sudxo'rlikda dog'a ketgan qora ishkambasidir boylik mol dunyo nafaqat ko'zni balki butun ongu shurini egallab olgan ishkamba obrazi uning qarashlari atrofdagi odamlar va yashayotgan muhitiga munosabati kitobxonning kulgidan ko'ra g'azabini ko'pchilik hollarda esa chin dildan rahim shavqat tuyg'usini uyg'otadi 1895 yilda buxoro madrasalaridan o'zimga bir turar joy axtarar edim qancha yugursam yelsam ham tezlikda biror hujra qo'lga kirmadi o'sha paytlarda bir do'stim menga maslahat yo'li bilan qori ishkanba degan bir odam bor u bir necha zarharid hujraga egadir agar undan so'rasang vaqtincha turmoq uchun o'z hujralaridan birini senga berar dedi do'stimning bu maslahati mening diqqatimni u odamning menga hujra berishi yoki bermasligidan ko'ra ko'proq uning nomi tomoniga tortdi qoriishkanba Haqiqatan qiziq bir nom hayvonlarning oshqozonini ishkamba deydilar qanday munosabat bilan odamga ishkamba nomini berganlar bu taajjubimni u do'stimga aytib undan izoh so'radim do'stim tushuntirib berdi u odamning nomi qori ismat ammo ba'zilar qori ismati ishkam ba'zilar qori ismati ishkamba va ba'zi birlar qisqartirib qori ishkamba deydilar buning sababini bilmayman lekin ajab emaski u odamning qorni juda katta bo'lganidan shu laqabni uning nomiga qo'shgan bo'lsalar u bora bora laqab nom o'rniga o'tib qolgan bo'lsa xalq ichgan balaqabiga loyiq ko'rgan odamdan biror yaxshilik umid qilib bo'lmasa ham dedim do'stimga siz meni u bilan tanishtiring men undan bo'lsa bo'lar bo'lmasa g'ovlab ketar qabilida bir hujra so'rab ko'raman bersaku juda yaxshi bermasa ham zarar yo'q ammo ishkamba odamning qanday maxluq ekanini bir ko'rib qolay o'zim u bilan shaxsan tanish emasmanki seni tanishtirsam dedi do'stim faqat duch kelgan vaqtda ko'cha ko'yda senga ko'rsata olaman undan keyin o'zing yo'lini topib tanishib olasan men rozi bo'ldim kunlardan bir kuni do'stim bilan buxoroning labahovuzi devonbegisida sayohat qilib yurib edik do'stim sartaroshxonaga kirayotgan bir odamni menga ko'rsatib ana shu odam qorishkanba dedi men uning faqat orqasidan ko'rib qoldim afto basharasiga ko'zim tushmadi unday bo'lsa men shu yerda qolaman agar o'n o'nqovi kelsa tanishib hujra so'rayman bo'lmasa aftini tanib olib kelajak uchun yo'l hozirlayman deb do'stimdan ajraldim men qor ichgan bakirgan sartaroshxonaning oldiga borib supachada o'tirdim va o'ziga bildirmasdan uni kuzata boshladim u o'rta bo'yli qornli katta semiz bo'yni kalta va yo'g'on boshi ham katta va sergo'sht bir odam edi bo'ynining yo'g'onligi va yuzining sergo'shtligi shu darajada ediki uning gavdasi suv to'ldirilgan meshday tekis ko'rinar edi agar uning qalin soqoli va sochi olinib kiyimlari ham yechib tashlansa nor tuyaning oshqozoniga o'xshab qolar edi faqat farqi shundaki bu tuyaning oshqozonidan kattaroq va tusi ham qizg'ishroq bo'lib oyu kuni to'lgan semiz tullagan keksa bo'g'iz hayvonning xuddi o'zi bo'lib qolar edi bunday qiyofani ko'rgan hamon mening ko'nglimga ajab emaski xalq bu odamning qorni kattaligi uchun emas balki gavdasining yum yumaloqligi uchun unga ichgan balaqabini munosib ko'rgan bo'lsa degan fikr keldi durust bu odamning qorni boshqa odamlarning qornlaridan ko'ra juda katta edi lekin gavdasining boshqa joylari hatto bo'yni va yuzlari ham shunday yo'g'on va semiz ediki uning a'zoyu badani shu katta qorin bilan tep tekis bo'lib ketgan edi soch oldirish navbati qori ishkanbaga yetdi sartarosh ustarasini qayrab turib qani bu yerga marhamat qiling deb unga oynaning oldidagi kursini ko'rsatdi qor ehgan gavdasining og'irligidanmi yo biror kasalligi sababidanmi zo'rg'a o'rnidan turdi lekin yuzining yaltirab qizarib turganidan uning semizlikdan boshqa kasali yo'qligi bilinar edi u o'rnidan turib uzoq esnagandan keyin ikki qo'llab sallasini boshidan oldi va sartaroshxonaning devoridagi lo'ngilar osilgan qoziqqa ilib qo'ymoqchi bo'ldi lekin sartarosh bunga yo'l qo'ymadi va chaqqovlik bilan qo'lidagi ustara va qayroqni oyna oldidagi javon ustiga qo'ydi da sallani ikki qo'llab qor ishkambaning qo'lidan ola turib sallangiz shu qadar katta va og'irki agar u yerga ilsangiz qoziq sinib longilar yerga tushib tuproqqa belangan bo'lar edi de, dedi va sallani supacha ustiga qo'ydi xayriyatki dedi qor ishkanba lungilaringiz tufayli mening sallamni ham tuproqqa belanishdan qutqardingiz bo'lmasa 5 misqol sovunga kuygan bo'lar edim sizning sallangiz tuproqqa tushsa hech bir zararlanmas edi dedi sartarosh ko'pdan beri jomashuv yuzini ko'rmagan bo'lsa kerakki tuproqdan ham farqsizroq holga kelgan haqiqatdan ham qor ishkanbanin sallasi pechalarga qozon sochiq qistirib o'ragandek parcha parcha qora dog'lar ko'rinar edi men o'ylardim bir qan salla qancha katta va qanday og'ir bo'lsa ham qoziqni sindira olmasligi aniq buni sartarosh ham yaxshi bilar edi ammo uning sallani qoziqqa ildirmaslikdan maqsadi va uning kirini lo'ngilariga yoqtirmaslik edi bunday katta sallani haftada bir joma shovga solish mumkin emas dedi qorishkamba u holda sovunning uyi kuyadi nega bo'lmasa kichikroq qilmaysiz kichikroq bo'lsaku do'ka ham ozroq ketadi sovun ham ko'p sarf bo'lmaydi dedi sartarosh bu sanlam yrtishouvchisanla dedi qoriishkamba javobida buni boshimga o'rab mozor boshida o'liklarni ko'mayotgan chog'da hozir bo'lsam boshqa odamlarga bir gazdan yertish berayotgan bo'lsalar menga ikki gaz beradilar sartarosh gapira gapira ustaralarni qayrab oldi ustara bilan oz bilagidagi junlarni taroshlab o'tkirligini sinab ko'rgandan keyin qoriishkambaning bo'yniga lungini o'rab yana gapira boshladi sizni tanimaganlar albatta janozalariga xabar qilmaydilar taniydiganlar bo'lsa xoh sallangiz katta bo'lsin xoh kichik bo'lsin sizga munosib ko'rilgan o'lchamda beradilar. buning uchun sallani katta qilib dokani nobit nobut nega kerak siz sodda ekansiz dedi qoreshkamba agar meni janozalarga xabar qiladigan o'liklarning yirtishlariga qarab tursam soch oldirish pulini qayerdan topaman men kunda peshin namoz vaqtida devonbegi xonaqohining sahnida hozir bo'laman janoza o'qish uchun u yerga keltirilgan har bir o'likning tanish bo'lsin bo'lmasin xudoyu janozasini yo'qib uning orqasidan qabristongacha boraman va nasibaga yarasha yirtish olib qaytaman agar o'lik egalari meni tanimasalar yana ham yaxshiroq u vaqtda sallamning kataligi qarab kattaroq yirtish beradilar siz soch oldirish uchun ortiqcha pul ham to'lamaysizku uning tashvishini chekib nima qilasiz dedi sartarosh bir kafti suvni qori ishkambaning boshiga qo'yib, sochlarini ishqalab turgan holda boshqa odamlar hafta o'n kunda soch o'ldirib tursalar siz ikki oyda bir marta o'ldirasiz ustara haqini ham boshqalar beradiganning yarmisicha berib qochasiz qori ishkamba biroz zarda qilib boshini sartaroshning qo'li ustidan tortdi va bo'yini cho'zib boshini ko'tarib ko'zini sartaroshning yuziga tikib dedi men xoh haftada bir marta soch oldiray xoh ikki oyda bir buning sizga hech bir aloqasi yo'q mening sochim xoh o'sib ketgan bo'lsin xoh o'smagan bo'lsin siz bir marta ustara urasiz uzun soch uchun ikki marta ustara ishlatmaysizki mehnatingiz ortiq sarf bo'lsa agar men soch oldirish haqini boshqalardan ko'ra kamroq bersam bu trida shikoyat qilishga haqingiz yo'q chunki o'zingiz ko'rib turibsizki boshimning yarmisi sochsizdir va siz u yerga hech bir ustara urmaysiz men qori ishkambaning keyingi so'zlaridan ogohlanib uning boshiga qaradim darhaqiqat boshining tepasi sochsiz va terisi burma burma bo'lib qotib qolgan ekan sartarosh qori ishkanbaning buzilgan kayfiyatini tarqatish uchun bo'lsa kerak uzr ohangi bilan men hazil qildim qora amaki dedi va xoh ko'p haq bering xoh oz sizning pulingiz tabarruk ikki boshdan men boy bo'lmayman qaysi sartarosh yokosi boy bo'lganka men boy bo'lar edim boylik qashshoqlik xudodan dedi va ishontiruvchi bir ohang bilan lekin uning masxaralab iljayib turishdan o'zining haligi so'ziga ishonmaganligi bilinib turardi sartarosh qori ishkambaning sochini olib oldi. lungini uning bo'ynidan olib bir chekada turgan quti ustiga olib borib qoqdi lungini sochlardan tozalab qayta boshdan qorning bo'yniga o'rab uning boshiga suv quymoqchi bo'lganida kerakmas dedi qori ishkamba mo'ylovimni qaychilasangiz bas boshning kirini tozalattirishga fursatim yo'q nega biror janozaning vaqti yaqinlashdimiki buncha shoshlasiz. janoza uchrasa soat 12larda xonaqoq sahnada uchraydi dedi qora va sartaroshxonaning devorda osilgan soatga qarab yana dedi hali soat 10, boshqa zarur ishlarim bor yana qanday zarur ish ekanu deb so'radi sartarosh shu vaqt bank xodimlarining choy ichish vaqtlari agar biroz kechiksam choydan qolaman xo'p unday bo'lsa dedi sartarosh salmoqlab va qorining labini ikki barmog'i bilan burib ushlab mo'ylovini qaychilashga kirishdi men bu so'z va bu hollarning hech biridan qori eshkambarning qanday odam ekanligini aniqlay olmay qoldim men agar bu odam bir necha zarharid hujraning egasi bo'lsa nega o'zining tirikchiligini hatto soch oldirish pulini tanimagan o'liklarning yirtishi ustiga qo'ygan holbuki bunday ish uysiz joysiz qo'lidan hech bir ish kelmaydigan gadoylarning ishi agar haqiqatan bu odam uysiz joysiz gadoyday bo'lsa nega o'zini bank xodimlari bilan oshna ko'rsatadi hatto ularning tushlik payti ustiga yetib borishni zarur sanaydi har holda bu qiziq maxluq ko'rinadi buni ta'qib qilib yaxshigina tanishib olishim kerak hujra so'rash masalasi bunga bir bahona bo'ladi derdim o'z öz o'zimga sartarosh qora ishkanbaning mo'ylovini qaychilab bo'lgan hamon u o'rindan irg'ib turdi va salasini supachadan olib boshga qo'ndirdida sartaroshxonadan chiqdi qora amaki soch oldirish puli nima bo'ldi deb sartarosh uning orqasidan tovush berganda u qayrilib qaramasdan va qadamni sekinlatmasdan maydam yo'q yana soch oldirganda ikkisini bir qo'shib beraman deb tezroq yurib ketdi va bir nafasda ko'zdan g'oyib bo'ldi ikkinchi kuni men yana qori ishkambaga duch kelib iloji bo'lsa u bilan tanishish niyatida ko'chaga chiqdim labi hovuzi devonbegini aylanib xonaqoqning janub tomonidan boshlanadigan bazdo'zlik rastasiga tushdim bazdo'zlik do'konlari oldida o'tirgan odamlarni bir bir ko'zdan kechirib bu rastaning g'arb tomondagi adog'ida bo'lgan sesuga chiqdimda u yerdan shimol tomonga qarab boradigan rastaga burildim sesuv yo'lning uch tomonga ayrilgan joyi bu rasta chinni bozori bo'lib o'rta belida sandiq saroyi va sandiq sotiladigan do'konlar bor edi rasstada hali o'n qadam ham bosmagan edim ko'zim qora ishkanbaga tushdi u bir chinni furishning do'koni supachasida oyog'ini osiltirib o'tirar edi men ham uning ro'parasiga yaqinroq borib eshigi yopiq bir do'konning supachasiga o'tirdim va sichqon poylagan mushukday ikki ko'zimni uning tomoniga tikdim Chinni furishning oldida bir choynak choy bo'lib u choydan piyolaga qo'yib navbat bilan bir dafa o'zi bir dafa qora ichishar edilar shu vaqtda bir nonvoy boshida bir savat qo'lida bir savat non bilan suvi moy uni shakar issiq non ehtiyot bo'l qo'ling kuyadi deb rostadan o'taverdi qor ishkanba nonvoyni chaqirdi nonvoy uning oldiga borib savatni pastlatganda u ikki dona qip qizil nonni tanlab oldi nonlarni sindirib chinihni yelpig'ichi ustiga tashladi va bir purdani og'ziga tiqqandan keyin qo'lini yonchindagiga soldi men uning bu ishidan juda ta'jubda qoldim uning bu ishi tununsartarishxonada ko'rganim odamning ishlariga o'xshamas edi kun u o'zini tirikchiligi o'liklarning yirtishi ustiga qolgan isqirt bir odam qilib ko'rsatgan edi soch oldirishda işte, boshining sochsiz joylariga hisoblab oxiri haq bermasdan qochib ketgan edi bugun bo'lsa savdolashmasdan 2 nonni oldi uni boshqa bir odamning do'kon oldida sindirib birgalashib yeyishi bilan bu kun u mening ko'zimda xotam xotamtoy bo'lib ko'rindi qori ishkanba cho'ntagiga tiqqan qo'lini olib boshqa cho'ntagiga tiqdi bu orada tag'in bir biridan non olib lunjiga joyladi nonvoy tez bo'ling qo'r amaki menga pulini uzating men ketay nonim sovib bozordan qolmasin deb qislar edi qori ishkanba hamma cho'ntaklarni axtarib bo'lgandan keyin chinnufurushga qarab uka shu nonlarning pulini siz berib turing cho'ntagimda pulim yo'q ekan agar pulim yo'qligini boshdan bilsaydim nonlarni sindirmas edim dedi va o'zi xotirjam bo'lib ikki qo'ylab non yeyishga kirishdi chinifurush manglayini burishtirib bir nonga qaradi bir qoriga oxiri nonvoydan nonlarning narxini so'ragandan keyin g'aladonadan pul chiqarib to'lab yubordi ammo qori non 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 qor non non bır qor va nonvoyga ham chinnifurushga ham qaramay ikki ko'zini nonga tikkanicha lunjiga non burdalarini tiqmoqda edi faqat chinnifurush nonvoyni uzatib o'z oldiga quyib qo'yilgan choyni ichayotganida qori va unga qaramagan holda qo'li bilan uni non yeyishga taklif qildi chinnifurush nondan bir burda olib yeb qo'lidagi piyolani bo'shatguncha qori va sindirilgan nonlarni yeb tugatayozgan va yelpig'ich ustidagi sindirilgan non kamaygan sari qori ishkambaning ishtahasi orta borardi oxiri shu darajaga yetdiki chaynalmagan non bilan to'ylgan lunchini qimirlata olmaydigan tomog'idan non o'tmaydigan va og'zi gapirishga imkon topolmaydigan bo'ldi qo'li bilan chinnifurushga choynakni ko'rsatib ishorat bilan bir piyola choy quyib berishni so'radi chinnifurush iljaygan holda piyolaga choy qu'yib unga uzatdi qor ishgan va ba, bir qo'lini yelpig'ich ustiga qolgan eng oxiriga bir burda non ustiga qo'ygani holda ikkinchi qo'li bilan piyolani olib bir ho'plam choy ichdi shu bilan og'zidagi nonlar yumshab lunji biroz bo'shagan bo'lsa kerakki eng oxirgi non burtasini ham og'ziga tiqdi va piyoladagi choyni ho'rillatib ichgandan keyin og'zidagi chaynay-chaynay o'rnidan turib ketdi men ham uning orqasiga tushdim qor va yo'l yurishda uncha shoshilmas edi asta asta qadam tashlab ikki tomondagi do'kon va do'kondorlarni bir bir ko'zdan kechirar, ko'zi ko'ziga tushgan odamlar bilan salom alik ham qilar edi u bir necha qadam yurgandan keyin sandiq saroyi oldida bir sandiq furush do'konining supachasiga o'tirdi Sandiq furushning o'zi do'konning ichkariog'ida o'tirardi oldiga hisob cho'ti tik qo'yilgan bo'lib labi pichirlar edi Qora ishkanba o'tirgan hamon boshlab, qo'lini cho'tning orqasiga uzatdi da, u yerdan bir narsa olib og'ziga tiqdi men sandiq furush do'konining yonida o'tirarga joy topolmadim noiloj bo'lib uzoqroqda bir bo'sh joy topib o'tirdim lekin u yerdan turib qora ishkambaning ishlarini payqay olmas edim faqat sandiq furush do'konining oldidan o'tayotganimda shuni sezdimki u o'tgan ketganlarning ko'zidan yashirmoqchi bo'lib hisob hisobchoti panasiga bir narsani qo'yib yemoqda ekan shunday bo'lsa ham qor ishkanbaning o'tkir ko'zi uni ko'rgan va ola solib u yerga o'tirib u narsani yeyishda sandiq furushga yordamlasha boshlaganini payqadim u narsaning nima ekanligini aniqlay olmadim sandiqush do'konida ko'p o'tirdi yeydigan narsani yeb bo'lganidan keyin o'rnidan turib do'ppi va shoxi bozori bo'lgan timchaga kirdi bu timcha deb atalgan bozor chinnifulushlik rastasi bilan attorlik rastasi orasida ko'ndalang bo'lib ikki rastani bir biroviga tutashtiradigan usti yopiq torgina bir yo'lakcha edi men timchadan ancha uzoqlikda o'tirgan joyimda turib qorishkambaning orqasidan yetishmoq uchun darrov yo'lga tushdim va timchaga kirib unga yetib oldim u ham bu gal biroz tez yurar ikki tomondagi va do'kondorlarga ko'p qaramas edi faqat bora turib bir de'ppifurishning do'koni oldida to'xtab qoldi tevarakda munosib o'tirar joy bo'lmaganidan men ham o'zimni xaridor ko'rsatib de'pfurish do'konining oldida turdim qori ishkanba de'ppifurish bilan salomlashgandan keyin undan mening do'ppilarimni sotdingizmi deb so'radi yo'q hali sotganim yo'q dedi do'kondor sotgansizku lekin pulini bir necha kun ishlatmoqchisiz deb qori ishkanba do'kondorning gapiga ishonmaganligini bildirdi qora amaki siz odamga ishonmaydigan bir kishisiz shunday degan holda do'konlar orqasiga qayrilib qo'lini rafchalarning biriga uzatdi va usma us qo'yilgan bir dasta do'ppini olib qora ishkambaga ko'rsatdi shular sizning do'ppilaringiz emasmi shular mening do'ppilarim dedi va qo'shimcha qildi boshda ham men sizning gapingizga ishongandim faqat bir hazil qilgan edimda darrov achchig'ingiz kelmasin nega achchig'im kelsin sizning bunaqa hazillaringizni endi eshitayotganim ku hosilni bir yoqqa qo'yaylik dedi qora ishkamba men bu kun pulga juda muhtojman bir ish qilib shu do'ppilarning pulini hech bo'lmaganda yarmisini berib tursangiz meni juda minnatdor qilgan bo'lar edingiz shunday qiling jon uka ilohim bolalaringizni to'yini ko'ring bu gapingiz hosil bo'lsa ham yaxshi emas chim bo'lsa ham dedi do'ppi furish jiddiy ohang bilan nega shuning uchunki dedi do'ppi furish siz mendan o'z delaringizni chakana narx bilan sotib berishni so'ragan edingiz agar men o'z dasmoyamdan sizga bularning pulini avvaldan berib qo'yib keyin bitta bitta sotib u pulning o'rnini to'ldirsam menga foyda bo'lmaydigin emas balki zarar bo'ladi chunki sizning o'zingiz har 100 tangangiz uchun mening o'zimdan har oyda 2,5 tanga foyda olasiz shunday bo'la turib o'z pulingdan menga berib tur deysiz qora ishkanba do'ppi furishning bu gapiga javob topolmaganidan bilsa kerak o'ylab qoldi va do'ppi furish yana so'zga kirishdi bo'lmasa bir ish qilaylik na six kuysin na kabob qanday ish deb so'radi qora ishkanba siz o'z do'ppilaringizni ko'tara narx bilan baholab menga soting men ham bularning pulini sizga naqd to'lay undan keyin chakana narx bilan o'z hisobimga bitta bitta sotay u menga ham bir narsa qoladi siz ham pulingizni hozirdan olasiz nima deysiz bunday savdo menga to'g'ri kelmaydi u vaqtda do'ppilar pulning qariyb to'rtdan biri qo'limdan ketadi dedi qori ishkanba va ketmoqchi bo'ldi o'tiring deplaringiz pul ustidan bitta choy damlay dedi de'pifurish hazillashib rahmat men hozir bankka borib choy ichaman dedi qora va kulib qo'shimcha qildi mening deplarim pulidan bo'ladigan joyga na sizning tishingiz yetadi, na o'zimniki depifurish qori ishkambaning bu gapiga kularkan mendan minden... sizga nima kerak deb so'radi do'pi ketarmon bo'lib qadamini olg'a bosgan qori ishkanba mening bu gapimni eshitib yo'ldan qaytib to'xtab qoldi va do'ppifurishga qarab bu kishiga mening do'ppilarimdan ko'rsating dedi do'ppifurish qori ishkanbaning do'ppilarini dastasi bilan mening qo'limga berib mana bulardan birortasini bə tanlang dedi men ham ularning orasidan bittasini ajratib mana shunisi qancha turadi deb so'radim besh tanga dedi do'ppifurish ikki tanga dedim men de'ppilarni dastasi bilan uning qo'liga qaytarib berib insof qiling uka okay, dedi qori ishkanba menga qarab bularning har biriga to'rt tangalik mahsulot sarf bo'lgan aqalli o'sha mahsulotning pulini bering tikish haqini sizga bag'ishlasinlar bu kishi dedi do'kondor do'ppilarni rafchaga qo'ya turib bekorga xomtama bo'lmang qori yo'lga tushdi men ham qori ishkamba timchaning attorli rassasiga o'tiladigan tomondan chiqib bir attorning do'koni oldida to'xtadi men ham depufrish do'koni yonidagi tajribamni ishlatib o'zimni xaridor ko'rsatib uning yoniga borib turdim qor ishkanba attor bilan salomlashgandan keyin unga avaras hisobidan bir tishlam gulqand bering ishtahadan qolibman dedi attor kulimsirab oldidagi mis tosning qopqog'ini ochdi va uning ichidan temir belcha bilan yong'oqday gulqand uzib qoriga uzata turib dedi xayriyatki ishtahadan qolgan ekansiz qora aka bo'lmasa butun dunyoni yeb qo'yar edingiz qori ishkanba belchani attorning qo'lidan olib uning uchidagi gulgxandni tishi bilan oldi va belchani attorga uzatib avarasi juda kichik bo'libdi tishlarimning kovagida yo'qolib ketdi dedi do'konim kichkina mollarimning bori bobo olib nabira sotadigan mollar bu holda avarasi bundan katta bo'lmaydi xo'p avarasi uchun bo'lmasa xudo uchun yana bir tishlab bering duo qilaman dedi qori eshkamba attor yana bir tishlab gulxand uzib belcha bilan qoriga uzatdi qori bu dafa belchani attorning qo'lidan ola turib menga qarab uka menda biror ishingiz bormi dedi to'satdan men uning bu savolidan shoshib qoldim chunki bunday savolni undan kutmagan va javobiga hozirlanmagan edim men ha sizda ishim bor avloq yerda aytaman deb uni bir chekkaga tortib hujra masalasini uning oldiga qo'yish o'rniga boshqacha harakat qildim Attor agar ha uka okay, sizga nima kerak desa uning javobi uchun hozirlab qo'ygan so'zimni telbalanib qora ishkambaga aytib yubordim ha menga murch kerak dedim albatta bu javob qora ishkambaning uka okay, menda biror ishingiz bormi degan savoliga tamoman aloqasiz bo'lib tushdi buni darhol o'zim ham sezdim shuning uchun tezlik Daru, olub, büzarib, Borub, getirib, olama, də, solub, işkambə, bilan qo'limni yon cho'ntagimga tiqdim darrov biroz murch olib u yerdan qochmoqchi bo'ldim Vaqtga qarshi cho'ntagimda biror pul ham yo'q ekan qizarib bo'zarib attorga qarab hozir yonimda pulim yo'q ekan borib pul keltirib so'ngra olaman dedimda tura solib u yerdan qochdim attorning do'koni oldidan uzoqlashayotganimda ko'zimning qira tushdi Qora ishganba quyi labini yuqori labi ustiga tortib mening haqimda nimandir ishorat bilan attorga anglatmoqda edi bugun ham mening ovam yurmadi ymadign emas tuzoq oldiga kelgan ov hurkib qochgan edi bundan buyon uning orqasidan tushish yo'li men uchun to'silgan edi qorishkamba oldida sharmanda bo'lgan edim murch olishimning yolg'onligi uning oldida kun kabi oydin edi men murch olmasdan murch yegan edim hatto u murch olishimga qiyos qilib de'ppo olishimning ham yolg'onligini bilib olgan edi endi pushaymon qilish o'rinsiz afsus foyda bermas ov tuzoqdan qochgan qush qo'ldan uchgan edi shuningdek men u bilan tanishish va uning ahvolini o'rganishdan umidimni uzmagan faqat bu maqsadga yetishish uchun boshqa yo'llar boshqa tadbirlar izlamoqda edim oxir xayolimga mana shunday bir fikir keldi uning uyi manzilini topaman to'ppato'g'ri uyiga boraman uning oldida deppo o'lishim va moch olishimning yolg'onligiga iqror bo'laman sizning orqangizga tushishimdan maqsadim siz bilan tanishib sizdan hujra so'ramoq edi deyman shu bilan ham sharmandalikdan qutilaman, ham u bilan tanishib olaman shundan keyin uning ahvolini o'rganish uchun menga yo'l ochiq bo'ladi Qora qorishkamba uyining manzilini izlab yurgan g'ullarimdan birida labu hovusi devonbegining shimolida bo'lgan choy choyfurushlik rastasidan o'tar edim bu rastaning o'rta belida ko'mir bozori ko'chasining ro'parasida makoni atalgan bir saroy bor bu saroy darvozasining ikki yoniga ikki supacha qurilgan edi bu supachalarning birida rahmi qand degan bir kishi qand konfet va boshqa shirinliklar so'ringan lalisini oldiga qo'yib sotib o'tirardi Lala, barkash patnus men ham ba'zi vaqt u supachalarining boshqa birida o'tirib rahmiqandni gapga solardim bugun ham o'sha supachaga borib o'tirdim rahmaqand uzun bo'yli oriq chuvak yuzli bug'doy tusli soqoli to'la darajada ko'sa bo'li o'zi juda qiziq odam edi men uning gaplarini zavq bilan tinglar edim bu odamning tug'ilgan yeri shofirkonning istamzi qishlog'i bo'lib buxoroda tanburchilik qilar edi u juda kambag'al ayolmand va bechora bir kishi bo'lib o'z kasbi tanbur chalishda ham uncha mahorati yo'q edi buning ustiga u shepeshana qayg'uli va juda kam gap edi agar gapirsa ham jiddiy namoz so'zlar gapirar o'z zamondoshi bo'lgan kasbdoshlariday hazilkashlik sho'xlik qiziqchilik va kabi ishlarni bilmas yoki qilmas edi shuning uchun uni boylar o'z to'y va bazmlariga olib bormas olib borsalar ham bunga uncha mablag' bermas edi xaridori oz bo'lganligi sababli agar uni biror odam o'z to'y va bazmiga olib borsa 30 tiyinga baravar keladigan buxoroning 2 tangasiga rozi bo'lar edi uning ish haqi boshqa xonanda va sozandalarga ko'ra ko'p arzon bo'lgani uchun mullavachchalar o'z ijtimonalariga ko'pincha uni olib borar edilar ijtimona o'tirishlariga xarifonalariga men u bilan shunaqa ijtimoonalardan birida tanishgan edim ba'zi vaqt mullavachchalar o'z ba'zi majlislarida unga ko'p azob berardilar bir kecha mana shunday bir voqea yuz bergan edi bir yil hamsaboqlarimiz har yilgiday domla mudarris oldida kelajak yilning darsini boshlab qo'ymoqchi bo'ldilar yangi dars boshlash uchun albatta domlaga sulukat qilish kerak edi sulukat madrasa talabalarining mudarrislarni ziyofat qilib fotiha olishlari buning uchun o'zaro pul to'pladilar yuz nafarcha bo'lgan bu madrasa ahlidan bir ming besh yuz tanga pul yig'ildi bu mablag'ning bir ming to'rt yuz tangasini xolvayga sarf qildilar non mayiz turli holvalar domla uchun choy non oldilar hamda domlaga naqd pul berdilar darsni boshlab domla oldidan o'tgandan keyin qolgan yuz tangani ijtimoanaga sarf qildilar yuz nafar mullavachcha va yigirma nafar mehmon uchun palov nisholda murabbo va non tayyorladilar bu majlisning sozandasi shu rahmi qand edi uni ikki tangaga savdolab olib kelgan edilar u tanburchalar va mullavachalarning o'z oralaridan yetishgan xushxonlari ashula aytar edi xushxon mullavachalar bir necha nafar edilar u ular navbat bilan ashula aytardilar ammo rahmiqand yolg'iz o'zi dam olmasdan tanbur chalishga majbur edi vaqt yarim kecha bo'lganda u tamoman holdan to'yib qoldi barmoqlari madorsizlanib tanbur doriday tiramoqqa boshladi lekin mullavachalar uning holiga qaramasdan yana chal deb qisardilar. oxiri u uh, ham o'zining uzil kesil gapini aytdi agar o'ldirsangizlar ham endi chalolmayman dedi hali gap shumi dedi xushxu'm mullavachchalardan aminimush degan birovi do'q urib gap shu dedi rahmiqand qat'iyat bilan sheriklar turinglar harmurt dedi aminimush majlis ahliga qarab va o'zi hammadan birinchi turib rahmiqandni yerga yumalatib bosdi harmurt eshak o'ldi boshqa bir necha mullavachalar turib uni ura boshladilar rahmiqand avval dod dedi voy dedi so'ngra urayotganlarga yalindi yig'ladi sixtadi ammo bu yalinish yo'lvoishlarning hech biri foyda bermadi ular uni kuchlari boricha urmoqda edilar oxiri rahmiqand yo'g'ilgan ovoz qisilgan nafas bilan hiqilab ho'p qo'yvoringlar tahsirchalar yana biroz chalib beraman dedi harmortchilar undan qo'l tortdilar u zo'rg'a o'rnidan turib devorga suyanib o'tirdi titroq barmoqlari bilan tambur torini biroz titratdi shu vaqtda osh tayyor bo'ldi palov suzilgan tovoqlarni keltirib majlis ahillarining oldilariga qo'ya berdilar so'zlar uzildi qo'llar tovoqqa cho'zildi boshlar egildi ko'zlar oshga tikildi Rahimaqand ham tanburini devorga suyab qo'yib butun gavdasi bilan tovoqqa tashlandi birpasda tovoqlar bo'shalib yalandi dasturxonlar ham yig'ishtirildi endi tarqalish vaqti yetishgan edi majlis ahli to'rttalab beshtalab uydan chiqa boshladilar rahmaqandga xizmat haqqi uchun ikki tanga berdilar buning ustiga bitta non va bir ko'sa osh ham berib buni bolalaringga olib bor dedilar rahmaqand sira kutmagani bu inomdan benihoya quvondi ilohi hammalaringiz mudarris bo'linglar muftiy bo'linglar ohun bo'linglar rais bo'linglar qozi bo'linglar qozi kalon bo'linglar deb mullavachchalarning haqlariga duo ham qildi bizning hammamiz bu mansablarga yetishmog'imiz uchun bu kungi bu mansablarda turganlarning o'tmoqlari yoki bu mansabdan tushmoqlari kerak dedi bir mullavachcha va qo'shimcha qildi sizning bu duoyingiz haligi mansab egalari uchun bir qarg'ishdir agar ular eshitib qolsalar sizni harmu'rt qilib o'ldiradilar mayli dedi rahmi qand biroz iljayib agar har murtdan keyin bitta non bilan bir kosa osh bersalar zarari yo'q men rahmi qandni umrimda ikki marta iljaygan holda ko'rganman biri o'cha majlisda yana birini quyiroqda hikoya qilaman ikki tanga daromad u ham kunda muyassar bo'lmaydi bitta non va bir kosa osh bilan u ham o'n besh kunda bir oyda har murt bo'lgandan keyin qo'lga kiradi albatta rahmiqand kabi ayolmand bir odamning kuni o'tmas edi agar u boshqa biron kasbga kirishmoqchi kə bo'lsa, tamburchilikdan o'zga hunari yo'q agar qishloqqa chiqsa yeri yo'q agar savdo sotiqqa kirishmoqchi bo'lsa sarmoyasi yo'q edi shuning uchun u yordamchi kasb yosinida laliga qand va boshqa shirinliklar solib ko'chada sotib o'tirar edi bu ishda işte, uning sarmoyasi 1-2 qadoq qand va konfetdan iborat edi qandni amburcha bilan ushatib kattaroq bo'laklarini 2 pol, kichikrog'ini 1 puldan baholab laliga solar lalaning bir burchagida arzon baho konfet va obakidondonlar turar edi rahimiqand kunda mana shu tijorat molini ko'tarib qo'ltig'iga bir kigizcha qistirib jannat jannatmakoni saroyi oldiga kelar kigizchasini saroyning darvozasi oldidagi supachalardan biriga yoyar o'zi uning ustida cho'kkalab o'tirib lalisini oldiga qo'yar edi uning ko'pincha xaridori bosh yalang oyoq yalang boqimsiz qolgan ko'cha bolalari edi ular ba'zan xo'jayinning ko'zini chalg'itib bu mollarning bir qismini changallab olib qochar ham edilar uning mana shu kasbi munosabati bilan buxoro xalqi uning nomiga qand so'zini qo'shib rahmiqand der edilar men goho rahmiqandning qand yoki konfetidan bir donasini ikki pulga olib saroyning boshqa supachasida shimib o'tirar edim lekin menga qand va konfetdan ko'ra ko'proq uning kam uchraydigan gaplari hikoyalari huzur baxsh etar edi rahmiqandning menga aytib bergan hikoya va sarguzashtlardan ikkitasi esimda qolgan bir kuni u zamona ahlining betamizligidan qadr bilmasligidan shikoyat qilib dedi agar zamona ahlining tamizi bo'lsaydi hunarmandni hunarsizdan farq qila olsa olsaydi hunarmandning qadrini bilsa bilsaydi boshqa sozandalarga unday va menga bunday muomala qilmasdilar bu tamburchilarning bu dutorchilarning bu hofizlarning ko'plari usta ko'rmagan shogirdlardir lekin betamiz odamlarni ahmoq qilib pul topish yo'lini juda yaxshi biladilar men bo'lsam bu ilmning bir necha mohir ustalarida necha yillar xizmat qilib bu hunarni o'rtirganim holda yemoqqa non topolmayman rahmiqand bu so'zdan keyin o'zining hunarmandligini va ustozlarning zabardastliklarining isboti uchun quyidagi sarguzashtni hikoya qilib berdi men qozon qozonfurush nasrulloboyga odamlar uning nomini qisqartirib nasrulloyidek der edilar 10 yil xizmat qildim nasrulloyidek shashmaqomda yagona edi tanbur va dutorlarni sayratib yuborar childirmasning tovushi bilan osmon tabaqalarini yorar edi shogirdligimning oxirida shashmaqomni suv qilib ichgan edim u meni bazmlarga o'zi bilan birga olib boradigan bo'ldi bir kuni u meni qozikalon kuyovning xitoyon qishlog'idagi chorbog'iga olib bordi u yerda shaharning manman degan sozanda va xonandalari to'plangan edilar to yarim kechagacha hammamiz jo'r bo'lib bazm qildik yaxshigina charchadik ovqatdan keyin sozandalar yotib uxladilar sahar yaqinlashgan edi shu vaqt ustozim nasrulloyedek bog' egasi qozikalonning kuyoviga agar ruxsat bersangiz shogirdim bilan birga bir, bir maxsus bazm qilib beray dedi albatta bog' egasi taklifni xursandchilik bilan qarshi oldi nasrulloyedek menga qarab tamborni navoga so'zla dedi men tamburni sozladim u childirmani olovga qizdirib qo'liga oldi men tambur chalishga kirishdim u childirma bilan navoning usulini saqlab ashula ayta boshladi bir vaqt qayerdandir bulbullar uchib kelib biz tagida bazm qilayotgan daraxtning shoxiga qo'ndilar bulbullar bizning chalish va xonishimizga quloq solib biroz jim turdilar biz chalayotgan maqomning usulini bilib olganlardan keyin ular çəx ham bizga jo'rlab chaqchaqlasha boshladilar bulbullarning bu ishlardan ustozim shayxlanib go'yoki ular bilan musobaqaga kirishgandek falakpech nolalar qilar edi men ham tambur torini har bir chertganimda go'yoki eshitguhilarnig jon tomirlariga tirnoq urgan kabi ularni dod fardod qilishga majbur etardim oxirida bulbullar musobaqada yutqizib jim bo'lib qoldilar ular bir nafas jim turganlaridan keyin xushu hushu berib daraxt shoxidan ajralib parvonalar kabi o'zlarini biz tomonga tashladilar va parvona sham atrofida qanday aylansa ular ham bizning boshimiz ustida shunday aylanar edilar Bir, on daqiqadan keyin bulbullar tamom hossizlanib ulardan birisi mening tamburimning quloq cho'piga va boshqa birisi ustozim childirmasining gardishiga qo'ndi rahmiqand naql qiladigan bunaqa sarguzashtlarning yolg'onligi o'z öz so'zidan ravshan bo'lsa ham men unga qarshi biror narsa demas edim chunki u o'zi gapirib berayotgan hikoya va sarguzashlariga qarshi eshitguvchidan oz bo'lsada ishonmaslik sezsa u odamga boshqa unaqa gaplarni gapirmas va u bilan oshnolik aloqasini uzar edi holbuki uning hikoyalarini eshitish menga zavq berar edi ayniqsa men bundan ko'p zavqlanardimki u afsonaga o'xshagan o'z hikoyalarini jiddiylik bilan gapirar va mening tamoman ishonib eshitayotganimga iymoni komil edi u bir kun menga o'sha zamonning qahramonlari amir navkarlari to'g'risida gap ochdi gap amir muzaffarning hisorliklar bilan urushi ustida to'xtadi u amir muzaffarning denov qo'rg'oni oldida hisorliklarning boshlaridan kalla minora yasaganini bir soatda to'rt yuz asrning boshini kestirganini hikoya qilgandan keyin gapini azizullo degan bir qahramon ustiga keltirdi azizullo dedi rahmiqand asli baliqdan bo'lib buxoroga tahsil ilm uchun kelgan amir muzaffarning hisorliklarga qarshi urushida ko'ngilli bo'lib qatnashgan va bu ishiga mukofot yuzasidan g'ijduvon tumaniga rais qilingan edi azizulloh hisor urushida amirning galabotur navkarlari qatorida hisorliklar safida ot minib hujum qilgan har bir qilich urushda o'n o'n ikki nafarni daraxt novdasiday qalam qilib chopib tashlagan bir qahramon edi galabotur xalqdan yig'ib urushga jo'natilgan sarboz urushning ayni qizib turgan chog'ida ota shoxlari bir biroviga o'ralashib ketgan ikki tut daraxti orasidan shaxt bilan o'tayotganida azizulloning kallasi shoxlarga ilinib uzilgan u ham tezlik bilan otning boshini orqaga qaytarib hali qoni sovumagan o'z kallasini shox orasidan ajratib olib kiftiga o'rnatganda yana ot choptirib jangga kirib ketgan men hikoyaning bu yerini eshitganimda rahmi qandga dedim hayriyatki aziullo o'z kallasini kiftiga o'rnatganda teskari qo'ymabdi bo'lmasa ko'zlari orqa tomonda bo'lib hayotda qiynalib yurgan bo'lardi rahmiqand mening bu so'zimdan o'z hikoyasiga ishonmasligimni sezib qizishib ketdi va zardalanib dedi u ko'r emas edi aqlsiz ham emas ediki kallani tanaga qanday va qaysi tartibda o'rnatishni bilmasin men unga uzr aytib uning hikoyasini tamoman ishonganimni isbot qilishga urindim shunday bo'lsa ham u menga bir <laughs> necha vaqtgacha sarguzasht <laughs> va hikoyalardan gapirmadi rahmiqand umrining oxirlarida shayxga murid eshonlarning jar <laughs> va suhbatlariga yuradigan bo'ldi shundan keyin hech yerda va hech bir kishiga shunaqa hikoyalardan gapirmas edi lekin bularning o'rniga shayxlarning karomatlaridan gapirar azizulloning qahramonligini qanday bezatib ishonib va ishontirib gapirsa firibgar shayxlarning karomatlarini ham o'shanday bezatib ishonib va ishontirib gapirar edi shayxlarga va ularning karomatlariga ishonmaydigan odamlar bilan shakka kofir deb oshnalik qilmas edi men saroy darvozasi oldidagi supachada o'tirib rahmaqanddan ikki pulga olgan konfetni shimimoqda va qanday qilib unga biror hikoya so'zlataman deb o'ylamoqda edimki uzoqdan qori ishkanba ko'rindi men ikki ko'zimni unga tikdim u ham nazari menga tushgandan keyin ko'zini mendan uzmadi uning o'tkir va ma'nodor qarashlaridan anavi kunga yolg'onchi degan tovushni eshitayotganday bo'lar edim shuning uchun uyalib undan ko'zimni uzdim u tikka rahmaqand o'tirgan supacha oldiga keldi va u bilan salomlashgandan keyin laridan bir ikki dona qand qursini olib og'ziga soldi va bir dona konfetdan ham olib uning qog'ozini ochayotis yeiga ketaverdi va ketayotganda mening tomonimga yana bir qaradi undan yuzimni o'girdim rahmiqand uning qand qurs va konfetni yeb ularning pulini bermasdan ketayotganini ko'rib orqasidan tovush berdi qoramaka hazil qilmang men kambag'al va ayolmand bir odamman yegan narsalaringizni pulini berib keting qor ishkanba orqasiga qayrilib ham qaraman qim tunov kun yegan oshingni chiqarma yana biror vaqt senga manfaatim tegadi men yegan puli bolasi nabirasi va chevarasi bilan senga qaytadi dedi va o'z yo'liga qarab ketdi rahimiqand o öz oicha g'uduranib isqirtox deb uni so'kdi buning o'zi kim deb so'radim rahimiqanddan salla o'ragan hindi o'ta ketgan sutxo'r isqirt mumsik bir odam dedi siz uning tuzini qanday egan edingizki u sizga ko'rnamaklik qilma deydi uning tuzini men tugul o'zi ham totgan emas dedi rahmiqand va minnat qilgan tuz va osh to'g'risida gapirib ketdi. kun meni bir ustiga chaqirib edi men hovli yuzida soer ustida o'tirib tambor chalmoqda edim bu isqirt mehmonlar qatorida mehmonxonaga kirib osh yeb chiqdi va boshqa mehmonlar kabi to'yxonadan chiqib ketmay mening yonimga kelib o'tirdi shu orada yana bir necha mehmonlar kirib osh yeb chiqdilar u hali ham o'rnidan qimirlamas edi oxiri mehmonlarning keti uzildi u to'y egasini chaqirib rahim aka uchun ham osh bering axir qo'li bilan birga qorni ham tamburchala yotir dedi va qo'shimcha qildi rahim akaning oshi seryog'ina sergo'sht bo'lsin oshni keltirdilar haqiqatdan ham sergo'shtgina seryog'ina suzgan ekanlar lekin oshning to'rtdan biri ham menga nasib bo'lmadi mehmonlar qatorida mehmonxonada osh yeb chiqqan holda men uchun keltirilgan oshdan ham har o'sham oshga ikki bo'lak go'sht qo'shib olar chaynamasdan yutar yutmas yana oshga qo'l uzatar edi oshdan keyin yana men tambur chalmoqchi bo'lib tamburning quloqlarini burab so'zlayotganimda u qulog'imga pichirlab agar shu to'ydan senga bir tovoq osh olib bersam yarmisini menga berasanmi deb so'radi beraman dedim men yana bir payt tambur chalganimdan keyin yana og'zini qulog'im tagiga keltirib endi bas qilsang ham bo'ladi dedi men ham tambur chalishni to'xtatib tamburni jildiga tiqaverdim va to'y egasini chaqirib xayr endi menga javob bering dedim to'y egasi ikki tangani qo'limga qistirib oldimga bir non bilan bir hovuch qandolat keltirib qo'ydi men pulni cho'ntagimga solib non bilan qandolatni ro'molchamga tuga berdim u to'y egasiga qarab rahim aka ayolmand odam unga sergo'sht va seryogina qilib bir tovoq osh bering oshning ustiga bitta non ham qo'ysinlar bu kishiga har narsa bersangiz kuymaydi vaqt kelsa yana xizmat qiladi dedi to'y egasi uning so'zini ikki qilmadi bir tovoq palovga bir dona non qo'yib keltirib menga berdi va tovoqni qaytarib berin unutmang dedi xo'p deb men non magiz tugilgan rebonchamni qo'ynimga soldim tanbur va tovoqdagi oshni ko'tarib to'yxonadan chiqdim bu odam mendan oldin yurmoqda edi to'yxonadan bir necha qadam uzoqlashganimdan keyin u yonimga yondashib mening hovlim yo'l ustida dedi avval u yerga yuramiz men unda oshdan o'z haqimni olaman so'ngra sen o'z haqingni olib uyingga ketasan men rozi bo'ldim biz ko'pgina ko'cha va tor ko'chalarni aylanib uning hovlisiga yetdik ma'lum bo'ldiki uning hovlisi mening hovlimga ko'ra to'yxonadan uzoqroqda ekan men bu fursatdan foydalanib uy manzilini bilib olmoqchi bo'lib rahmi qadning so'zini bo'lib undan so'radim uning hovlisi qaysi mahallada ekan kemuxtugarvo mahallasida poyabzal sayyoraning orqasidagi boshi berk tor ko'chaning eng oxirida ekan dedi rahmiqand va so'zini davom ettirdi biz borib uning hovlisiga kirganimizda u menga tovoqni menga ber men ichkari hovliga kirgazib boshqa bir tovoqqa o'z haqqimni ag'darib olaman qolganini senga chiqarib beraman deb tovoqni mening qo'limdan olib ichkari hovlisiga kirib ketdi bir necha daqiqadan keyin tovoqni chiqarib qo'limga berdi tovoq yozgan edi undagi oshning sakkizdan biri ham qolmabdi go'shtini bo'lsa butunlay olibdi yog'ini bir tomchi qoldirmay sirqitib olibdi nondan bo'lsa bir burda ham qoldirmabdi deb rahmiqand o'z hikoyasini tugatdi va qo'shimcha qildi uning menga minnat qilgan tuzi va oshi shu menga u kun shunchalik hikoya yetarli edi men uchun hikoya eshitishga qaraganda zarroq ish chiqqan edi men qor ishkanbaning uy manzilini bilib olgan edim endi uning hovlisiga borib uni topib u bilan ko'rishish kerak edi men jadallik bilan o'rnimdan turdim men ko'chalarda ancha mahalgacha kesib yurdim kun oqshomga yaqinlashdi do'kondorlar va savdogarlar o'z dekorlarini berkitib uylariga jo'nay verdilar men qori ishkambaham bu vaqt o'z uyiga qaytgan bo'lsa kerak deb o'yladimda uning hovlisiga bormoqchi bo'lib yo'lga tushdim kemoqtigarom guzardagi poyabzal rastasi orqasida bo'lgan tor ko'chaga kirdim ko'chaning oxirida bir eshikka duch keldim undan u yoqqa boshqa eshik yo'q va tor ko'chaning boshi ham shu yerda tugar edi rahmiqaddning bergan daragiga ko'ra qor ishkanbaning hovlisi shu bo'lsa kerak deb haligi eshikni taqilata boshladim men biroz kutgandan keyin eshikni yana taqallatdim ichkaridan xotin kishining kimsiz degan tovush eshitildi men bir mullavacha qora amakimda ishim bor uyda bo'lsalar aytib qo'ying qora amakingiz uyda yo'qlar qanday ishingiz bor edi deb takrorladi haligi tovush ishimni o'zlariga aytaman qachon keladilar u kishi kech keladilar oshnalarinikida bo'ladi hech bir vaqt uyda bo'lmaydilar erta bilan tong qorong'isida chiqib ketadilar ba'zi vaqtlarda yarim kechada uyga qaytadilar kechga kelsam u kishini uchrata olamanmi yo'q degan tovush takror eshitildi bu boshqa bir xotinning tovushi edi u xotin qo'shimcha qildi u kishi kechalari hovlilarga hech kimni kiritmaydilar bizga ham hech kimga darvozani ochmanglar deb tayinlab qo'yganlar yana shu kun uydan chiqayotganlarda agar biror tanish kelib qolsa ham darchani ochmanglar dedilar behuda ovora bo'lmang sizlar u kishining kimlari bo'lasiz deb so'radim xotinlari javob berdi birinchi xotin he kunduzlari qaysi vaqtlarda uyda bo'ladi men o'z öz o'zimga bu ham bo'lmadi deb orqamga qaytdim va poyabzal saroyi oldi bilan rastaga chiqib u yerdan labi hovuzi devonbegi tomoniga qarab yo'naldim rastada deyarli hech kim qolmagan en edi eng kechgacha o'tiradigan xariz do'kondorlar ham o'z do'konlarini yig'ishtirmoqda edilar kun yangi botgan bo'lsa ham usti yopiq chiroq zirasida butun qorong'ulashgan edi shu vaqtda oldimdan bir odam chiqdi menga bir tikilib qaragandan keyin tez o'tib ketdi men uning qora ishkanba ekanligini zo'rg'a payqadim men jannat jannatmakoniy saroyi oldiga yetganimda rahmiqand ham kikizchasini qo'ltig'iga qistirib lalisini qo'liga olgan ekan u meni ko'rgan hamon kulimsirab emlab chaqirdi nima deysiz dedim unga yaqinlashib u erinibgina lalisini supacha ustiga qo'ydi qo'ltig'idagi kigizchani supachaning labiga tashlab unga yoni bilan suyangan holda mendan so'radi siz qori ismat masalasini nima qildingiz sizga tuz va osh yegizgan şey isqirtnimi ha hech narsa qilganim yo'q qani gapiring o'zi nima gap rahmiqand hamon kulimsirab so'zga kirishdi shu kun siz bu yerdan turib ketgandan keyin qayerdandir u bu yerda paydo bo'lib mendan u kim edi deb so'radi men g'ijduvonlik bir mullavachcha deb javob berdim u boshini qimirlata qimirlata shubham tayyori chiqdi dedi qanday shubhangiz bor edi deb so'radim u biroz o'ylab turgandan keyin odamlar meni puldor deb gumon qiladilar shuning uchun bundan bir qancha vaqt burun ba'zi o'g'ri va chayqovchilar mening orqamga tushgan edilar ular mening uyimda bir sariq chaqa ham topilmasligini bilganlardan keyin ko'ngillar sovib mendan qo'yludilar sizning bu oshnangiz yomon bir g'araz bilan bo'lsa kerak mening orqamga tushibdi de, dedi men undan qani u qanday qilib sizning orqangizga tushdi va nimalar qildi deb so'radim u menga javob berdi necha kundan beri shu odam mening orqamdan yuradi bir kuni ertadan kechgacha mendan ayrilmadi ma'lumki u mening qayerdan qancha pul olganimni va pullarni qayerga qo'yganimni kuzatmoqda agar bir miqdor pulni uyimga qo'yganimni bilib qolsa kechlab borib mening ishimni bitkazib u pulni olmoqchi dedi bu kishi unaqa odam emas shubhangiz o'rinsiz dedim ehtimol o'zi to'g'ri odamdir lekin ajab emaski uni Tuman tumandoshlari yo'ldan uzdirib mening orqamga qo'ygan bo'lsalar harholda g'ijduvonliklardan qo'rquvlik dedi va biroz jim turgandan keyin yana davom qilib sen u bilan o'shna ekansan unga anglatib qo'y avvali shuki mening pulim yo'q agar biroz pul topsam ham uni uyimga olib borib qo'ymayman uyimda hatto biron tuzukroq narsa ham yo'q eshakning to'qimiga o'xshagan bir ikki ko'rpa yostig'im bor xolos dedi rahmiqand o'zining qora ichgan ba bilan mening toyorimda gapirgan gaplarni aytib bo'lgandan keyin menga nasihat qilganday bo'lib bunday odamga yaqinlasha ko'rmangki uning yuzidan tuhmat yog'ilib turadi dedi endi men rahmaqandning nima uchun kulimsiragani sababini anglagan edim bu uni iljaygan kulgan holda ko'rganimning ikkinchisi edi lekin o'zim ich iç ichimdan qori ishganbaning bunday shubha va qo'rqishiga rahmaqanddan ortiqroq kuldim va bunday odam bilan tanishmoq fikrini butunlay ko'nglimdan chiqardim oradan ko'p vaqt o'tib men qori ishkanba bilan tanishishni xayolimdan chiqardim bu orada uni hech qayerda uchratmadim kunlardan bir kun buxorodagi ko'kaldosh madrasasi sahnida slik do'konining tomida o'tirib allaqanday xayollarga cho'milib ketgan mahalimda boshimda bir odamning soyasi paydo bo'ldi men xayol yuki ostida qolganimdan soya egasi tomonga qayrilib ham qaramadim boshim ustidan bir kishining assalomu alaykum deb qarlarga xos tovushda qiroat bilan salom bergani eshitildi boshimni ko'tarib qarasam qori ishkanba ekan u kulimsirab tishini kovlamoqda edi hech bir vajdan asossiz shubhalangani uchun undan qattiq ranjiganim sababli yoqtirmas bir ohang bilan salomiga javob qaytarib yana o'z xayolimga sho'ng'ib ketdim ko'kaldosh madrasasining sahni ajab xushhavo joyda deya mening yonimga o'tirdi u men uning bu so'ziga hech bir javob qaytarmadim uka dedi u yumshoqlik bilan menda biror ishingiz bormidiki bir ikki kun mening orqamdan yurdingiz hovlimga ham borgan ekansiz hovlisiga borganimni bu shayton qanday bilib qoldi ekan deb ajab sindim lekin o'zimning avvalgi vaziyatimni buzmay javob berdim men sizning qancha pulingiz borligini va u pullarni qayerga qo'yganingizni bilib olmoqchi undan keyin g'ijduvonlik qaroqchilar bilan borib ularni o'g'irlamoqchi edim tanimaganim bir odamning kutilmagan harakatidan shubhalanib uning haqida badgumon bo'lishim ayb emas lekin men tekshirib ko'rdim siz to'g'ri odam ekansiz shuning uchun sizga uzr aytib ko'nglingizdan chiqaray deb yoqtirmasangiz ham yoningizga o'tirdim dedi va keyin yanada yumshoqroq ohang bilan qo'shimcha qildi sizga anglatib qo'ysam zarar qilmas men odamlar o'ylaganday puldor emasman agar bola chaqalarining nafaqasi uchun deb 4-5 so'm pul topsam haq uni o'z uyimga olib bormayman balki biror odamning qo'liga omonat topshirib qo'yib kerak vaqtida undan olib xarajat qilaman men uning bu keyingi so'zidan mening haqimdagi avvalgi shubhasi hali ham borligini sezdim shuning uchun bu o'jar odam bilan pachaklashib o'tirishni munosib ko'rmay uni shubhadan butunlay chiqarish yo'liga tushdim undan hujra so'rash fikridan qachonlar qaytgan bo'lsam ham uni shubhadan chiqarish uchun yana o'sha hujra so'rash masalasini o'rtaga soldim men biror turar joy axtarmoqda edim deb gap boshladim eshitishimga ko'ra sizning bir necha zarharid hujrangiz bor ekan shuning uchun sizni tanimasam ham sizni uchratib biror hujra so'rab ko'ray deb orqangizdan yurgan edim mening zarxarid hujram yo'q bir ikkita hujram bor ular otamdan meros qolgan o'zim pul berib hujra sotib oladigan boylikka ega emasman deganidan keyin mendan so'radi hujra topdingizmi yo hali ham turar joy izlab yuribsizmi hali ham hujra topganim yo'q agar hujra topsangiz kunda qozon qaynatasizmi deb so'radi u quvonch bilan men uning bu savolidan o'choqsiz mo'risiz biror hujrasi borga o'xshaydi agarda men qozon qaynatmaydigan bo'lsam o'shani menga bermoqchi deb o'yladimda javob berdim men uchun o'choqsiz mo'risiz hujra bo'lsa ham bo'laveradi men qozon qaynatmasdan ham kun kechiraveraman lekin menda shunday bir hujra borki uning o'chog'i kunda ikki kishilik sergo'sht va seryo' palov damlashni talab qiladi dedi hazillashgan simon va so'ngra jiddiy bir vaziyat olib izoh berdi mening ikki hujram bor ularning har birisi bir mullavachchaga berganman shu shart bilanki ularning har ikkalasi kunda ikki kishilik osh damlaydilar biri tush vaqtida birisi peshindan keyin men ma'lum vaqtlarda borib ularning har qaysisi bilan palovlarni baham ko'raman u biroz jim turib tishlarini yana bir karra kovlagandan keyin davom etdi u mullavachchalardan biri qabul qilingan shartimizga muvofiq kunda o'z vaqtida palovni tayyorlaydi ammo birisi goho g'arromlik qiladi hujrani qulflab qochadi ertasi kuni unga uchrab bu yaramas qiliqning sababini so'rasam kecha osh xarajatini topolmadim yoki kecha o'zim bir yerda mehmonda edim deb sariq chaqaga arzimaydigan yani, uzrlarni oldimga qo'yadi shu yil to'rt bor shunday hodisa yuz berdi qori ishkamba yana bir marta tishini kovlab tishlarning orasidan chiqqan osh qoldiqlarini ko'cha tomonga tuflagandan keyin so'zini yana davom ettirdi men hozir shu va'dasiz mullavachchaning oshini yeb chiqdim tun ukon hujrani qulflab qochgan edi bugun bo'lsa oshni kam go'sht va kam yog' qolib pishiribdi shu bugun unga bundan buyon shunday qilsang seni hujradan quvib chiqaraman deb do urdim agar siz kunda ser masalliq palov pishirib meni ziyofat qilishni bo'yningizga olsangiz mayli qadrdon bo'lsa ham uni quvib yubordim hujrani sizga beraman men bunday mumsik odamning oldida o'z qashshoqligimni izhor qilishni va bu shartni ado etishga qurbim yetmaydi deishni orsanib unga bunday javob berdim ko menga bir odam o'z hujrasini tekin bermoqchi bo'ldi agar o'sha hujrani olmasam sizning hujrangizni olsam bo'ladi har kuni osh damlab bir odamni ziyofat qilish uncha qiyin emas lekin tekin hujra topilsa yana ham yaxshiroq albatta har kim o'z manfaatini ko'zlaydi lekin mening hujram juda yaxshi derazasiga oyna solish o'rniga qog'oz yopishtirilgan bo'lsa ham ustunlari tut yog'ochdan o'ymakor qilib ishlangan juda chiroyli dedi va qo'shimcha qildi xo'p xoh o'zingiz uchun xoh biron oshnangiz uchun turar joy kerak bo'lib qolsa mening hujram haligi shart bilan tayyor hujra berganim ustiga duo ham qilaman men bechora bir odamman odamlar o'ylaganicha puldor emasman mening qora ishkamba bilan tanishishim mana shundan boshlanib birinchi o'tirishimiz shu musobaqa bilan tugadi undan keyin u ba'zi vaqt ko'chada menga duch kelar va har bir duch kelganida mendan turar joyingiz bormi deb so'rardi bor deb <laughs> javob <laughs> berardim men hujrasiz biror oshnangiz yo'qmi yo'q Yer ustidagi suhbatimiz shu bilan bitar edi ilgarigi zamonlarda buxoroda har yili <tip> Xamal oyi boshida navro'z sayli bo'lib bu shaharga yaqin Shirbadan degan qishloqda bo'lar edi u saylda osh damlab sotadigan oshxonalar qatorida qozon tovoq <tip> va uchoq tayyorlab ijara qo'yadigan oshxonachilar ham bo'lar edi bunday oshxonachilar usti ochiq bir yerda qator uchoq qazib qozon qurib o'tin tayyorlab xaridor kutib o'tirardilar ba'zi odamlar masalliqni keltirib shunday oshxonalardan bir qozonni olib o'zlari osh oş pishirardilar oshxonachiga qozon tovoq va o'tin uchun haq to'lardilar saylga borgan oshnalarimizdan bir nechasi shunday oshxonalarning birida osh qilishmoqchi bo'ldi ular orasida men ham bor edim bunday vaqtda oshpazlik vazifasi mening bo'ynimga tushar edi o'rtoqlar bu xizmatim muqobilida meni xarifona puli to'lashdan ozod qilar edilar o'rtoqlar osh masallig'ini sotib olib men bilan birga haligi oshxonalarning birisiga bordilar ular go'sht yog' piyoz sabzini to'g'rab bergandan keyin tomoshaga chiqib ketdilar men osh pishirish uchun u yerda qoldim men yog'ni eritib dog'lab piyoz go'shtni solib qovurdim keyin sabzini bosib biroz suv quyib qaynatib go'shtning pishishini kutib o'tirdim hali oshga go'rcht solmasimdanoq qayerdandir qora va paydo bo'ldi u men bilan salomlashib odati bo'yicha hujra kerakmi deb so'rab mendan yo'q javobini olgandan keyin sheriklik osh qilayotgan yo'ldoshlarimning kimlar ekanligini so'radi men bir necha kishining nomini aytdim ha hammalari o'zimizniki ekanlar-ku, deb u mening oldimdan ketdi va qo'shnidagi oshxonaga kirib oshlarning tayyor bo'lishini kutib o'tirgan bir to'da odamlar davrasiga joylashdi men guruch solib oshni damladim biznikilar ham yetib kelib davra olib o'tirdilar bu orada qori ishkamba joylashgan davraning oshi suzildi ular yemoqqa kirishdilar qori ishkanba har bir osham oshni lunjiga tiqqandan keyin bo'ynini cho'zib bizning qozonimiz tomon ko'z tashlar edi men ham oshni suzib o'z davramizga keltirib qo'ydim bizning davraga osh kelganini ko'rgan hamon o'rnidan turdi lekin u davradagi tovoqning tagida bir oshamcha osh qolgan bo'lib allakim hazillashib qora amaki shuni ham yeng ovol bo'lmasin degan bo'lsa kerakki u egilib tovoqdagi oshni sidirib oldida yog'ini tomiza tomiza oshni og'ziga tiqqan holda bizning davraga yugurdi bizning davrada otasi o'rtacha boylardan bo'lgan bir kishi bor edi shu kishi qori ishkamba bilan oshna va hazilkash ekan u kelib bizning davraga o'tirgandan keyin haligi boyvachcha unga qor amaka sizning qo'lingizdan qutulish kuni yo'q ekanda de, dedi mashaqda boshingizdan aylanay boyvachcha mashaq bechora odamning ishi mashaq terishdir hovliga boribku naverasi deb oshni yeyverasiz endi boshni nima deb yeysiz bu averasi boshingizdan aylanay dedi qor eshkanba kulib suyaklar tozalanib bo'lgandan keyin oshdan oling oling boshlandi ammo qori ichkanba hech bir kishining oling deyishini va oshdan olishini kutib turmay tovuq ustiga engashdi undan keyin na biror kishiga gapirar va na biror kishining gapiga javob qaytarar edi besh barmog'ini yozib oshni go'sht va yog'i bilan chaqaloqning kallasiday qilib olib og'ziga tiqqani hamon yana oshga panjasini uzatar edi qora ichkambaning cho'zilib tovoqning tagigacha suqlayotgan barmoqlarini ko'rib biznikilardan biri uning qo'liga ishorat qilib qora amaki bu panjami panshaha deb so'radi anshah dedi boshqa birisi qora amaki mashaqchi bo'lganlardan keyin tori kelganda xirmonni sovuraveradilar shuning uchun o'zlari bilan birga pansha o'rniga pancha olib yuradilar ammo qori ishkanbanin o'zi bu so'zlarga kulimsirashdan boshqa javob bermas va boshni tovoq ustidan ko'tarmas edi yolg'iz ora sira o'ng qo'lini tovoqqa bosib turgan holda chap qo'li bilan kosani olib suv ichar edi qori ishkamba og'ziga oshni shu qadar ko'p joylardiki chaynayotgan vaqtida guruch donalari og'zidan tovoq ustiga sochilar edi men bu holni ko'rib osh yemoqdan qo'l tortdim boshqa o'rtoqlar ham oshning tagidan uning og'zidan sochilgan guruchlar tushmagan joydan oz oz olmoqda edilar kosadagi suv tugadi qori ishkanbaning ustma ust og'ziga joylashgan oshi tomog'iga tiqilib qoldi men oshxonachiga qarab sunba keltiring sunba dedim oshxonachi taajjublanib menda sunba yo'q sunbani nima qilasiz dedi axir birovning tomog'iga osh tiqilib qolsa nima bilan qorniga joylash kerak oshxonachi tovoq devaragida o'tirganlarga qarar og'zi to'la osh bo'lib uni yutolmay turgan qori ishkanbani ko'rib birdan tushundi va kosani olib borib suv to'ldirib kelib uning oldiga qo'yib tomog'iga osh tiqilganning sumbasi suv bo'lsa kerak dedi qori ishganbaning yana biron joyda iskab topgan oshi bo'lsa kerakki bizning tovoqni bo'shatgandan keyin tovoqni olishni va dasturxonni yig'ishtirishni ham kutmasdanoq o'rnidan irg'ib turdi da olining moyini mahtisiga artib oshxonadan chiqib ketdi bizning davradagilarning bu chaqirilmagan jirkanch mehmonning qiliqlaridan tablari tirriq bo'lgan va dimog'lari kuygan men bo'lsam tamom asabiylashib ketgan edim o'zim mehnat qilib pishirgan oshdan mahrum bo'lganim ustiga uning osh yeyishidan ko'nglim shunday aynidiki och bo'lsamda ko'nglim osh tusamay qo'ydi men musoning alamni isodan olmoqchi bo'lib boyvachchadan so'radim bu itning sen bilan qanday aloqasi bor ediki sening isingni isin iskab kelib bizning davrani bulg'ab ketdi bu odamning men bilan qanday aloqasi borligini hikoyasi uzun uni boshqa vaqt aytib beraman dedi u men u bilan sening orangda gapirilgan naverasi, averasi degan so'zlarning ma'nosini anglamadim agar sen shu ilmoqli so'zlarni menga ochib bersang hammasini bag'ishlayman dedim bu odam sutxo'r dedi boyvachcha pulni orttirib olish sharti bilan qarzga beradi pulning tagidan ortib qolgan foydasini pulning bolasi deydi pulning foydasining foydasini naverasi foydasining foydasining foydasini, foydasini, foydasini averasi deydi boyvachcha xusoaga xos bu iboralarni aytib bergandan keyin izohga kirishdi har kim bu odamdan qarzdor bo'lsa albatta bu odamdan pulning tanini shart qilingan foydasi bilan birga bira to'la oladi bundan boshqa u odamning qarzdorlik muddati orasida kunda yoki kunora oqshomda uning uyiga borib ovqat qiladi mana shu ovqatini navirasi deb ataydi boyvachcha u bilan o'z aloqasining hikoyasini boshqa vaqtda qoldiradigan bo'lsa ham o'zi sezmasdan u hikoyaning bir qismini aytib yubordi mening ham undan bir mablag' qarzim bor shu munosabat bilan u tunov kun oqshom bizning uyga kelib navirasi deb osh yegan edi ammo bugungi oshni avirasi deb atadi ya'ni menga qarz bergan pulining foydasining foydasi deb hisoblanadi. shirbadan sayli voqeasidan taxminan 9 oy o'tgan edi bir kecha shomdan keyin boyvachcha mening hujramga keldi u salomlashib so'rashgandan keyin dedi bu kecha mening qori ishkanbada bir ishim bor u menga soat o'nlarda uyimga borsangiz meni ko'ra olasiz deb va'da bergan edi eshitishimcha u hech bir kishini kechqurun uyiga ekan-ku, deb uning so'zini bildim. Avvalo shuki bu ish mendan ko'ra unga foydaliroq shuning uchun kechqurun ham meni uyiga qabul qilishga majbur ikkinchidan uning mendan ko'ngli to'q mendan hayiqmaydi degandan keyin boyvacha o'z so'zini davom ettirdi kechqurun soat 10 da, ayniqsa havo bulutli bu kechada ko'chada yolg'iz yurish qo'rqinchli agar bemalol bo'lsa siz menga hamroh bo'lsangiz men u odamni shum betidan bezorman va unga duch kelishni o'lim bilan baravar bilaman lekin modomiki sizga hamroh bo'lmoq uchun bir odam kerak ekan mayli boraman do'stlar bilan birga o'lmoq to'y tomoshadir deganlar unga duch kelish ayniqsa uning uyiga borish o'limdan battarroq bo'lsa ham u yerda qiziqtiradigan ishlar bo'lishi ham mumkin tomosha qilasiz deb boyvachcha menda de havas uyg'otib qo'ydi biz ikkovlashib va'da vaqti yaqinlashgan chog'da ko'chaga chiqdik havo bulut oysiz bir tun edi bunday kechada buxoroning chiroqsiz egri bugri tor ko'chalarda yurish juda qiyin bo'ladi hayriyatki qor yog'moqda va hamma joyni oqartirib ko'chaga ko'r oydin kabi g'ira shira yorug'lik bergan edi bo'lmasa bunday kechada yo'lni ko'rolmay peshanamizni biror devorga urib boshimizni yorib olishimiz ham hech gap emas edi biz ko'kaldosh madrasasi sahnaning g'arb tomonidagi zinasidan tushib o'ng qo'lga burilib madrasa bilan shayxona masjidining orasidagi ko'cha bilan shimol tomonga qarab yo'naldik madrasaning g'arbi shimoliy burchagida kelganimizda chap qo'lga burilib somon yo'li bilan g'arb tomonga qarab boraverdik ko'chada hech bir jon asari hech qanday tovush va harakat yo'q qorning shivirlashidan ovoz eshitilmas edi faqat shu orada g'arb tomondan kelayotgan mirshabning dovul sasi eshitildi biz u usti yopiq rassa bilan o'tib o'z postiga borar deb yo'limizdan qaytmay ketaverdik lekin biz keogaron ko'liga yaqinlashganimizda mirshab ham o'z dastasi bilan poyabzalfurushlik rassasidan chiqib bizga qarshi kelaverdi mirshabning o'zi otliq odamlari piyoda etlar buxoro mirshablarining odati o'g'ridan qochmoq o'g'rini tutmoq edi agar qochsak bizning to'g'riligimizni bilib albatta qu'vib tutarlar agar qochmasak mirchab bilan yuzma yuz kelib o'z öz o'zimizdan qo'lga tushar edik boyvachcha bu holdan juda qattiq qo'rqdi uning qo'rqishi shu jihatdan ediki mirchab qo'liga tushib qolsa qori ishkambaga to'lash uchun tayyorlagan pulidan bir qismini berishi shu bilan bu kecha uning hisobini baravar qilolmay qolishi yoki xonada ertagacha yotishi erta baribir yo o'zi yo otasi pul to'lab qutulishi kerak edi u yaringan ohang bilan endi nima qilamiz deb so'radi mendan qo'rqma hech narsa bo'lmaydi dedim men unga dadillik bergandan keyin aytdim orqaga qaytamiz siz mening orqamdan devorning osti bilan shoshmasdan og'ir qadam bosib kelavering va orqangizga mirshab kelayotgan tomonga sira qaramang biz orqaga qaytib sekin sekin yura bordik mirshab ham bizning o'g'rimi to'g'rimi kimligimizni aniqlay olmay orqamizdan qora olib kelmoqda edi biz poya ostona guzariga boradigan rangi bor furushlik rastasining burchagiga kelganimizda mirshab yaqinlashayotgan edi biz chap qo'ldagi timli rastaga burildik va rastaning boshidagi birinchi do'kon supachasiga chiqib rastaning tomini ko'tarib turgan yo'g'on ustining orqasiga yashirindik bizning chap qo'lga burilganimizni ko'rgan mirchab va uning odamlari bizning qanday odam ekanimizni bilmasdan qo'ldan qochirmaslik uchun bilsa kerak ulardan birisi kim u deb tovush berdi men uning javobiga do'kon supachasidan parcha g'ishtni qo'porib olib ustun orqasiga chiqdimda u g'ishtni ularga tomon o'tdim va yana o'zimni ustun panasiga oldim shu bilan mirsha bizning o'g'rligimizni aniqlagan bo'lsa kerak biz turgan tomon kelishni xatarli bilib orqaga qaytdi va dovolini chalmasdan kelgan yo'li bilan ketaverdi mirsha borib poyabzal poyabzalfurishlik rastasiga kirib ketgandan keyin biz ustun orqasidan chiqib tag'in qaytgan tomonimizga qarab yer soldik va bir necha daqiqada qor ishganba hovlisiga borib yetdik boyvachcha qori ishkambaning eshigini taqillatdi biroz fursatdan keyin darvoza orqasidan kimo degan ovoz eshitildi bu qori ishkambaning tovushi edi men oshna qora amaki eshikni oching dedi boyvachcha unga qori ishkamba darvozani ochdi ammo boyvachchaning yonida boshqa bir odamning qorasini ko'rgan hamon qaytadan darvozani yopmoqchi bo'ldi ammo boyvachcha bunga yo'l qo'ymadi kifti bilan darvozaning bir tabaqasiga tiralib bir oyog'ini bo'sig'idan ichkari qo'ygan holda qo'rqmang qora amaki bu kishi oiniki degandan keyin menga qarab marhamat qiling kiring dedi biz darvozadan ichkari kirishga muvaffaq bo'ldik yo'lakcha qorong'i va tor edi ichkari hovlining kirish yo'li bo'lsa kerak ochiq turardi eshikka o'ng tomonim bilan turtindim qora ichkamba ro'paramizdagi bir zinaga oyoq bosib kelinglar yuqori chiqinglar dedi biz uning orqasidan qo'limiz bilan devor paypaslay paypaslay yuqori chiqa boshladik To'rgina bir saxincha va uning nariga boshida bir tabaqali eshik bor edi eshik oldida 1 metrcha keladigan bir, metr bir ayvoncha ayvonchaning osti bolaxonaning qor yomg'irdan saqlanadigan yo'lagi sanalardi qor eshganba oldin borib bolaxonaning eshigini ochdi biz ham uning orqasidan bordik u bolaxonaga kira turib marhamat qilinglar dedi biz ham bolaxonaga kirdik ammo qorong'ulikda qayerga o'tirishimizni bilmay tikka turdik u bo'lsa bolaxonaning tepasida g'ivirlab yurmoqda edi qora aka nima qilyapsiz deb so'radi boyvachcha undan lampani axtarib topdim qani gugurtlaringiz bormi menda gugurt yo'q ekan dedi boyvachcha cho'ntaklarni axtarib ko'rgandan keyin menda ham gugurt yo'q dedim men qoraishkamba oyoq o'yini qilayotganday bolaxonani gumburlatib tep, tepa boshladi bolaxonaning osti ichkari hovlidagi uyim ular gum gumni eshitib ichkaridan chiqadi dedi Haqiqatan ham ko'p vaqt o'tmasdan zina tomonidan oyoq sharpasi eshitildi lampani chiqar undan bu lampani yondiray dedi qorishgan va zina boshiga chiqqan kishiga lampani yondirish uchun gugurt so'ramay nega lampa so'radingiz dedi bola qoriga hisob yuzasidan dedi qorishgan va har kecha uyimda bir dona gugurtdan ortig'i sarf bo'lmasliki kerak xoh o'choq bo'lsin xoh chiroq bir birovdan yondirishlari lozim har holda mening qo'limdagi besh o'n tanga pulni odamlar foydaxo'rlikdan topgan deb o'ylaydilar holbuki men har bir narsamni tejashdan xarajatda isrof qilmasdan topganman to'g'risi chiqim qilmaslikdan deng dedi boyvachcha agar lampani chiqarib tushirishda uning shishasi sinsa mumsikning harji baravar degan maqol to'g'ri bo'lib qoladi dedim men singan shishaning zarari menga emas u lampaning egasi bo'yniga tushadi dedi ishkamba shuning uchun bu lampani yondirishga ichkariga berib yurmay u lampani bu yerga olib chiqishini buyurdim ichkari hovlingizdagi lampa sizniki bo'lmay kimniki bo'ladi deb ta'jub bilan so'radim xotinlarimniki dedi qori va izoh berishga kirishdi xotinlarim do'pi tikadilar bu ishdan tushgan foydaning barisi o'zlariniki bu ishga bo'lgan xarajat shu jumladan lampa uning shishasi va kerosin ham o'zlari hisobidan bo'ladi ichkari hovlida lampa ham kerakmas uning yorug'i ham unday bo'lsa do'ppilarning narxi uchun shuncha tortishuvingiz xotinlaringiz manfaati uchun ekanda deb men do'ppi bozordagi voqeani eslatdim yo'q u tortishuvlar o'z manfaatim uchun edi dedida izoh berdi xotinlarim tikkan do'ppilarni men ulardan ko'tarasiga baholab olaman so'ngra bozorga olib borib oshnalarim orqali chakana narxda sotaman ko'tara narx bilan chakana narx orasida bo'lgan farq mening cho'ntagimga kiradibuoa birov yongan bir lampani keltirib zina ustiga qo'ydi qorish kambar men bo'layotgan gapni tugatgandan keyin qo'lidagi lampani olib borib eshik oldiga qo'ydi borib zina boshidagi lampani olib keldi yonayotgan lampaning piligini pastlatib yengi bilan shishasini olib yerga qo'ydi so'ngra bolaxona polosi ostidagi bo'yradan bir cho'p sug'urib olib uni boyagi yondirdi va lampasini yoqib olgandan keyin hovlidan chiqqan lampaning shishasini qo'yib uni eltib zina yoniga qo'ygach qaytib kelib bolaxona lampasini olib keltirib sandalga qo'ydi bu lampa mozorlarda yoqiladigan pliklarday xiragina yorug'lik beradigan uchinchi lampa edi shunday bo'lsa ham biz uning yorug'ida bolaxonadagi mebellarni ko'ra oldik u terlarni oshlaganda chiqadigan jun chiqindilardan bosiladigan va buxoro istilohcha ohaki deb ataladigan bir kigiz to'shalgan sandalning ustiga o'zi aytganicha eshak terisiga o'xshagan bir ko'rpa yopilgan edi ammo sandal tevaragidagi ko'rpachalar undan ham isqirt ya'ni eshak to'qimiga yoki qo'tir tuyaning juniga o'xshar edi marhamat qilinglar sandalga o'tiringlar dedi u biz ust kiyimimizga yaxshilab o'ralganimizdan keyin sandalning ikki tomoniga sezgir oyoqlarimizni sandalga uzatgan hamon qaytib tortib olishga majbur bo'ldik bu sandalmi yoki muzxanami qora maki deb so'radi boyvachcha undan hali shu havoda ham oyog'ingiz sovqotdimi dedi qori eshkamba boyvachchalar oyog'i shunaqa nozik bo'lar ekanda qishloq mullavachchaning oyog'i ham ishdan chiqadi dedim men dedi bir qaray qor kovushga kiradigan bo'lganda fil ham ko'chaga chiqsa sovu o'zingiz shu vaqt ko'chaga chiqib bir kesib kelsangizchi men hozir ko'chadan keldim dedi u necha mahalla ko'ylarini kezdim necha joyda choy ichdim bir necha hovlida osh yedim agar boyvachaga vadalik bo'lmasaydim, tag'an 2 kun ko'chalarda yurar oshlari juda kech tayyor bo'ladigan oshnalarimning ham ovqatlarini yeb kelardim siz o'z uyingizda ham osh yeganmisiz deb so'radim qor ishgan ba sira o'ylamasdan hozir javoblik bilan sira yemaganman modomiki oshnalar uyida tayyor osh toplar ekan nega o'z uyimda qozon tovoq qilib o'tiray nega 100 ming bir mashaqqat bilan topgan pulimni bekorga isrof qilaman deb biroz jim turgandan keyin yana davom etdi gapim yolg'on bo'lmasin yilda 2 marta o'z uyimda osh yeyman ishonmayman dedi boyvachcha sira aqlim bovar qilmaydiki sizday odam xarjlab uyda osh pishirtirib yesin men pul xarjlab osh pishirtirib yemayman dedi u cho'zib va izoh berib xotinlarim yilda ikki marta muharram va rajab oylarida osh qilib uchta qori chaqirtirib otalarining arvohiga qur'on xatm qiladilar o'sha vaqtda oshni qorilarning oldiga olib chiqaman va ular bilan birga o'tirib yeyman o'zingizku qori dedim men unga nega xotinlaringizni pulini begona kishiga berasiz shuning o'rniga o'zingiz qur'on xatim qilib pullarni olsangiz bo'lmaydimi xotinlar unamaydi siz xudoni ham aldaysiz qur'on o'qimasdan pulini olasiz deyishadi dedi qori ishkamba lekin men hisobini topdim xotinlar har bir qoriga yetti tangadan qog'ozga o'rab uch qoriga yigirma bir tangani menga topshirib qorlarga chiqarib bering deydilar men yo'lakda turib har bir qog'ozdan ikki tangasini cho'ntagimga oramanda qolganini qorilarga chiqarib beraman natijada har bir qoriga besh tangadan tegib menga bo'lsa olti tanga o'lja bo'ladi ya'ni olti tangani o'g'irlayman deng dedi boyvachcha nega bu ish o'g'irlik bo'lsin dedi qoriishkanba biroz zardalanib men chetdan chaqirilgan qorilardan ko'proq va yaxshiroq qor'on o'qib qaynotalarim arvohiga bag'ishlayman buni ahmoq xotinlarim bilmasalar ham xudo biladi qori aka, dedi boyvachcha agar puldan umidingiz bo'lsa darrov bog' olov keltiringki oyoqlarim muzlab ketdi Qo'ylarim ham tarasha bo'lib qoldi Qorishgan qori ishanba turib, yana yerni gumburlatib tepdi bir daqiqadan keyin ikkinchi hovlidan uning oldiga bir odam chiqdi ichkaridagi sandaldan bir olov olib chiq dedi qori u odamga bir daqiqadan keyin u odam olovni chiqarib izni boshiga qo'ydi qori ichkanba xokandozni olib keldi xokandoz ichida ozgina qo'r aralash kul bor edi u o'sha qo'r kulni xokandozi bilan sandal ichiga qo'ydi nega xokandozni bo'shatmasdan u bilan qo'ydingiz deb so'radim buning hikmati bor dedi u qanday hikmati so'ngraan biz oyoqlarimizni qo'r aralash kul ustiga uzatdik issiqligi juda oz bo'lsa ham saldan keyin mahslarimizga yopishib qolgan muzlarni erita boshladi sandalingiz burun yaxdan bo'lsa endi yahodan bo'ldi dedim unga zarari yo'q mening uyimda ko'nglingizga sovuq suv o'rniga yaho urib ketasiz deb u hali ham mening haqimda shubhasi borligini anglatdi qani bo'ling daftaringizni tezroq keltiring hisobingizni tayyorlab tezroq jo'naylik bo'lmasa bu yerda muzlab qolib ajalimizdan 5 kun burun o'lamiz dedi boyvachcha qor ishganbay o'rnidan turib boyvachchani buruti bilan imlagan holda eshikdan chiqdi burut mo'ylov boyvachcha ham bir ko'zini qisib menga qaragandan keyin uning ketidan chiqdi ular bolaxonaning sahnida bir birovlari bilan pichirlashgandan keyin qori ishganba zinadan tushib ketdi va boyvachcha iljayib mening oldimga kirdi qanday gap ekan deb so'radim boyvachchadan hech bir gap yo'q sutxo'rlarning odati shu dedi u u aytadiki men pulni qo'lingizdan kechasi olib bir begona odamning oldida uyimga kirgazib qo'ymayman borib bir kishini o'zim bilan birga boshlab kelaman undan keyin sizning qo'lingizdan olib birgalashib ko'chaga chiqamiz siz yo'ldoshingiz bilan o'z tomonlaringizga ketasizlar men u odam bilan birga pulni olib borib o'zimga ma'lum bir joyga qo'yaman toki siz yo'ldoshingiz qora pulni o'z uyida saqlar ekan deb gumon qilmanglar bir odamning ko'nglidagi shubha ishonmovchilikning bu darajasi albatta jinniga o'xshagan bir kasallikdir jinnidan hech kim ranjimagandek men ham undan ranjimadim va uning mening haqimdagi shubhasining shu şu darajaga yetgani va uyalmasdan uni Boyvachaga ma'lum qilgani boshida menga qattiq ta'sir qilgan bo'lsa ham tezda ko'nglimdan chiqardim qori ishganba ikki daqiqadan keyin qaytib keldi uning yolg'iz kelganini ko'rib boyvachcha undan aytgan odamingizni topmadingiz shekilli deb so'radi hali u odamning oldiga borganim yo'q bir zarur ishni eslab yo'limdan qaytdim qori ishganba va izoh yo'li bilan so'zini davom ettirdi siz ikkovingizku birovlarngizni yaxshi taniysizlar Qorong'ida bo'lsa ham bir biringizni tovushlaringizni işte eshitasizlar hozir gaplashib o'tirishdan boshqa ishlaringiz ham yo'q buning uchun chiroq kerak bo'lmasa kerak men lampani zina boshiga eltib qo'yib o'chirib ketaman kelganimdan keyin uni yoqib hisob kitobimizni qilamiz tuzukmi biz kuldik ammo u bizning tuzuk yoki tuzuk emas deyishimizni kutmasdanoq lampani ko'tarib chiqib zina boshiga qo'ydi va puflab o'chirgandan keyin zinadan tushib ketdi xo'p dedim men boyvachchaga biroz jim turganimizdan keyin modomiki ikkalamiz bir birovimizni yaxshi tanar ekanmiz qorong'ida bo'lsa ham bir birovimizni tovushimizni eshitar ekanmiz va gaplashib o'tirish uchun chiroq ham kerak emas ekan bas nega jim o'tiramiz unday bo'lsa gapiring dedi u men shuni sizdan so'ramoqchi edimki otangiz tirik chog'da va hamma oldi berdilari uning nomidan bo'lib turgan holda siz nega qarzdor bo'ldingiz va sutxo'rlar bilan murosa qilishgacha borib yetdingiz sizga ma'lumki men otam bilan bir do'konda o'tiraman otam xat savodsiz bo'lganligi sababli uning butun hisob kitobi mening qo'limda lekin men ba'zan otamdan yashirib pulidan o'z orzu havasimga hajlayman bu haj ba'zida 500 yuz hatto ba'zan 1000 tangaga borib yetadi ba'zan shunday hajimdan keyin bankka yoki boshqa biror kishiga kattaroq mablag' to'lash kerak bo'lib qoladi shu vaqtda men qarz ko'tarib unday muomalani to'g'rilayman. bo'lmasa otam oldida sir ochilib qoladi shundan saqlanish uchun yo'l topib pul olaman buni esa do'kondan kam kam pul to'lab kishi bilmas uzaman Xo'p, bunday ishlar boyvachchalar hayotida uchraydigan narsa ammo siz shunday vaqtda nega boshqa biron sutxo'r yoki sutxo'r hindidan pul ko'tarmay shu isqirtdan qarzdor bo'lasiz bu Bo, odam bilan bir nafas ham bir joyda o'tirishning o'zi bir yillik umrni qisqartiradi isqirtlikda va boshqa xususiyatlarda hamma sutxo'rlar va sutxo'r hindilar baravardir ammo bu bo odamning boshqa sutxo'rlardan farqi shundaki foyda uchun bir tanga ortiq bersam yoki biror yog'lik palov damlab yegizsam sirimni o'lguncha yashirin saqlaydi boyvachcha bilan bizning gapimiz shu yerga yetganda qorishkanba e'tiqodli odamni boshlab keldi u boshda turib u odamdan gugurt so'radi Xayriyatki, u odamning gugurti bor ekan o'sha bilan lampani yoqib baloxonaga olib chiqdi u odam ham uning orqasidan biz bilan salomlashdi biz lampaning yorug'ida u odamni tanidik u kavkaz merkuriy nomli naqliyot shirkatida joylashgan kavkaz saroyining saroyboni edi qora ishkambag lampani sandal ustiga qo'ygandan keyin ichkari hovlisidan daftarni olib chiqdi boyvachcha ichki cho'ntagidan buxoroning ming tangasi bilan baravar bo'lgan bir yuz ellik qog'oz aqchani chiqarib qori ishkambaning oldiga qo'ydi undan keyin ustki cho'ntagidan tanga chiqarib undan 25 va 15 besh tiyinlik tangani sanab bu bolasi deb uni ham qori ishkambaning oldiga surdi qori ishkamba pullarni 2 marta sanadi va qog'oz aqchalarni bitta bittadan chiroqda tutib ichidagi nishonlarni ko'zdan kechirgandan keyin pullarni yana bir martadan sanab cho'ntagiga soldi undan keyin daftarni ochib bu hisobni yozdi va daftarning jildidan boyvachchaning tilxatini chiqarib uning qo'liga berdi biz jo'namoqchi bo'ldik biroz tura turinglar birga chiqamiz dedi qori ishkanba bir qo'liga daftar ikkinchi qo'liga sandaldagi xokandozni oldi bu kulni nima qilasiz deb so'radim qori ishkanbadan bu hali butunlay o'chgani yo'q oz bo'lsada orasida qori bor ichkaridagi sandalga solaman agar xokandoz bilan qo'ymasdan sandalning ichiga bo'shatsaydim butunlay kul bo'lar edi endi xokandoz bilan qo'yganimning hikmatini anglagan bo'lsangiz kerak angladim dedim kula kula qori ishkamba daftar va havqandozni ichkar hovliga qo'yib chiqqandan keyin yo'lakchada turib qani tushinglar deb bizga ovoz berdi sarioybon lampani ko'tarib zina boshida turdi va biz uning yorug'ida zinadan tushdik qora ishkamba sarioybonga lampani o'sha yerga qo'yib o'chirishni buyurdi biz ko'chaga chiqdik qora ishkamba ham sarioybonni ergashtirib bizning orqamizdan chiqdi darvoza ichkarisidan beklandi biz hammamiz poyabzal poyabzalpurishlik saroyiga birga bordik u yerdan qoriishkanba bilan saroybon xo'ja mahmadiy parron tagiga qarab yo'naldilar biz kemuxtgaron tomonga qarab burildik hali ham yog'moqda bo'lgan qorning qalinligi to'piqqa yetgan edi kunlardan bir kun qoriishkanba buxoroning mag'oq masjidida bomdod namozini o'qib namozdan keyin bo'ladigan masnaviyxonlikni eshitdi so'ngra masjiddan chiqib eshik oldida supachaga o'tirib qandaydir duolarni o'qib tasbeh o'gira boshladi shu vaqtda oddiy dehqon kiyimida bir odam kelib qo'l qovushtirib unga salom bergandan keyin masjid eshigining boshqa bir supachasiga o'tirib qorishkanbaga qaray boshladi qorishkamba u odamni mag'uq masjidga nazar atagan va o'zini machitning nazrxol gumon qilgan bir dehqon deb o'yladi va undan ko'proq nazar undirish uchun bir necha daqiqa yana ham balandroq ovoz bilan duo o'qib tasbehnonalarni hisob chetida sharaqlatib o'tirgandan keyin qo'lini yuziga surtib uning salomiga javob qaytardi va unga xo'sh nazir niyozingiz bo'lsa chiqaring uka dedi mening nazir pazirim yo'q lekin sizdan qarz so'ramoqchiman dedi u dehqon qancha qarz olib qancha foyda bermoqchisiz va zarkafilingiz kim so'radi dehqondan qor ishkanba bilan dehqon gaplashayotgan chog'da mag'oq mashidi oldida do'kondorlardan attorlar kera boshladilar ular o'z do'konlarini ochishdan burun bularning nimalar to'g'risida gaplashayotganlariga qiziqib gaplashuvchilarning oldida to'planaverdilar pul muomalasini va umuman pul to'g'risidagi ishni hammadan yashirishni istagan ishkamba odamlar oldida o'zining boyagi so'roqlariga javob olishni o'zicha munosib ko'rib dehqonga turing men bilan yuring boshqa biror xilvatroq joyga borib gaplashamiz o'rnidan turdi va dehqonni ergashtirib shonataroshlik tor ko'chasidagi tahoratxonaga kirgizdi namoz vaqti bo'lmaganidan u yer tahorat oluvchilardan xoli va biror odamning kelib ketish ehtimoli ham yo'q edi shunday bo'lsa ham qori ishkanba ehtiyot yuzasidan tahorat eshigini ichkaridan zanjirladi va dehqon bilan bir supachaga o'tirib unga savollarni qayta boshdan berdi qancha pul qarz olib qancha foyda bermoqchisiz va zarkafilingiz kim qora amaki dedi dehqon avval siz mening dardimni eshiting u vaqtda men qancha pulga muhtojligim o'z öz o'zidan ma'lum bo'lib qoladi va qancha foyda berish kerakligim ham o'shanda aniqlanadi xayr gapiring men galasiyoga qarashli bo'lmaxuron qishloqlik yer suvli uy joyli dehqonman Sangsab qishlog'ining oqsoqoli arbob ro'zi o'z yeri yonidagi yerlarimni qo'lga kirgizish uchun ustimdan bir janjal chiqardi qishlog'imizning oqsoqoli arbob hamid ham unga yonbosdi o'n besh kunga qamalib chiqib keyin qozixona eshigiga qatna, qatnay qatnay bu janjal tugagan bo'lsa ham shu o'n besh kunda qozixonada bo'lgan besh yuz tanga xarajatni qozikalon mening bo'ynimga yukladi janjal ustida turgan qozikalon odami bu pulni har kunda besh tanga foyda bilan qozixona samovatchisidan qarz ko'tarib xarajatni to'lattirdi mana shu namozo bomdodda besh yuz tanga qarzim besh tanga bo'ldi agar peshon namozgacha topib berolmasam besh yuz o'ttiz tanga xuftongacha bera olmasam besh yuz qirq tanga ertaga qolsa besh yuz ellik tanga bo'ladi va shunday bo'laversa o'n besh kun o'tmasdan butun yer suvim va uy joyimdan ajralaman shuning uchun arzonroq foyda va uzoqroq muddat bilan hojatimni chiqararmikansiz deb oldingizga bo'yin egib keldim qor ishgan va bunday yog'lik o'lcha qanday bo'lib qishloq o'limsaxorlari changaliga tushmay menga kelibdi bu orada biror tuzoq yo'qmikan deb shubhalanib dehqondan so'radi qishlog'ingizda xolingizni biladigan haloligingizga ko'ngli to'ladigan biror savdoyi boy yoqmi yo'qmidiki siz ularga bormay menga keldingiz bor dedi dehqon mening boshimda o'sha janjalni qo'zg'agan arbob ro'za va unga yon bosgan arbob hamid qishloqning sudxo'r boylari lekin ularga qarzga bergan pullarning foydasiga qanoat qilmaydilar balki yer suvni garovga olib foyda ustiga foyda zamlab oz vaqtda meni yerdan mahrum qiladilar boya sizga aytganimday ularning bu janjalda maqsadlari yerimni qo'limdan tortib olishdir men ham dedi qorishkamba yeringizni garovga olmasdan turib sizga pul bera olmayman tuzuk dedi dehqon siz ham yerimni garovga olib qarz bersangiz lekin eshitishimcha siz qishloqqa chiqib yer suv egallab dehqonchilik qiladigan odam emas ekansiz shuning uchun qishlog'imizdan bir kishi agar shu kishidan qarz olsang yering o'z qo'lingda qoladi deb meni sizga yubordi hop dedi qor va rozilik ohangi oh bilan har yuz tanga uchun oyda qancha foyda berasiz besh tanga haligacha har yuz tanga uchun oyida ikki yarim tangadan ortiq foyda yuzin ko'rmagan ishkanba besh tangani işte, eshitib yuragi yorlar darajada shodlangan bo'lsa ham yana pul orttirish umidi bilan yo'q dedi har yuz tanga uchun oyda o'n tanga berasiz bu ishni qilaman bo'lmasa yeringizga ko'z tikkan o'sha qishloq sudxo'rlari oldiga boravering qishloq sutxo'rlari dedi dehqon jumladan arvob ro'zining o'zi ham mening yerlarimni garovga olish sharti bilan har yuz tanga uchun oyda o'n tanga taklif qildilar yerim qo'ldan ketadi deb bu taklifni qabul qilmadim sizni menga insofli sutxo'r besh tanga uchun oyiga ikki yarim tangaga rozi bo'ladigan sutxo'r deb darak berdilar shunday bo'lsa ham men insof qilib qishloq bo'ylari taklif qilgan bahozning yarmisini ammo o'sha shahar xalqidan olib turgan foydaning ikki baravarini taklif qildim agar bunga unamay o'sha qishloq sutxo'rlari talab qilganday oyda o'n tanga talab qilsangiz siz bilan ular orasida qanday farq qoladi natijada baribir mening yerim oz vaqtda qo'limdan ketadi chunki bu og'ir foydani to'lay olmayman siz darrov mening yerlarimni o'sha boylarga sottirib olasiz lekin o'shanda ham shart qilingan hamma foyda unmaydi bir ish qilingki na sih kuysin na kabob na mening yerlarim qo'ldan ketsin na siz shahar xalqidan oladigan foydaning ikki barabari bo'lgan foydadan mahrum qoling qoriishkanba o'zining manfaatiga muvofiq bo'lgan bu bo so'zga qarshi ayta oladigan javob bo'lmasa ham boshqa yo'l bilan foydani yana biroz orttirmoqchi bo'ldi hayr mayli boring baraka toping faqat mening namozxon pokiza odamligimni nazarga olib duolarimni umid qilib yuz tanga uchun oyida olti tanga foyda bering bir oyda bir tanga qayerga ketmaydi o'shanda ham siz uchun besh yuz tanga har oyda qozixona samovarchisiga beradiganingizga ko'ra yetti yuz yigirma tanga arzon tushadi xayr mayli boring siz ham baraka toping dedi peshin vaqti yaqinlashib qozi samovarchisiga beriladigan pulning yana besh tangaga ortishidan qo'rqqan dehqon unday bo'lsa pulni darrov bering men olib borib samovarchiga to'lay e qiziq gapirasizku dedi qorishkanba men sizni tanimasdan qanday sizga pul beraman avval borib yer suvingizni aniqlashim uni xatlashim kerak bundan siz biror inobatli yerli suvli zarkafil topishingiz kerak undan keyin men pul bera olaman ho'p dedi dehqon boring o'z ko'zingiz bilan yerlarimni ko'ring qo'shnilardan mening qanday odamligimni tekshiring lekin zarkafil top deb o'tirmang birinchidan zarkafil qarzdor pul bera olmaydigan vaqtda naqd pul chiqarib berish uchun kerak mening do'stlarim orasida unaqangi puldor odam topilmaydi ularning hammalari qo'l mehnatlari bilan kun ko'rib yurgan odamlar ikkinchidan zarkafil pul egasining ko'nglini to'ldirish uchun kerak men o'z yerlarimni sizga xat qilib berganimdan keyin agar men bu pulingizni bera olmasam siz darrov yerlarimni sottirasiz bu orada zarkafilning nima keragi bor xo'p deb qor <laughs> eshgan va bu shapga ham rozi bo'ldi endi yerlarimni tekshirish va vasiqa qilish uchun qachon borasiz shu ikki uch kun orasida Jonqor aka erta endin boring samovalchining gardanimdagi qarzi og'irlashib ketmasin deb dehqon o'rnidan qo'zg'aldi tez borish uchun harakat qilib ko'raman deb qor ishkanba ham o'rnidan turdi va tahoratxonadan chiqa turib dehqondan so'radi bo'lmaxo'ranga borsam sizni kim deb so'roqlay hamroh rafiq dedi dehqon va qor ishanbadan tezroq borishini yana bir bor yalinib so'ragandan keyin taroqchilik ko'chasidan o'tib rastadan chiqib ketdi besa katta rastaga chiqib kundalik ishlari orqasidan tushdi qori ishkanba hamroh rafyiq bilan qilgan suhbatining ertasiga erta bilan shaharga chiqib galosiyo tomonga qarab piyoda yo'lga tushdi piyoda yurishda semizligi qortning kattaligi azob bersa ham u iloji boricha yugurmoqda va terga botib nafasi qisilsa ham yo'rtib lo'killamoqda edi uning bu shoshilishdan maqsadi Galasiyodagi qozikalo noibi qishloqlarga chiqib ketmasdan burun borib noibxonadan topmoq va uning vositasi bilan hamroh rafiqning ahvolini tekshirmoq edi qori ishkanba galasiyoga yetishib, yeishib noibxonaga kirayotganda noyibni ot ustida uchratdi qori ishkanba kutganday qishloqlarga chiqayotir edi qori ishkanbaning kirib kelishini ko'rgan noyib otdan tushdida u bilan quchoqlashib ko'rishdi qori ishkanba bilan noyib ko'rishayotgan chog'da noibxonadagi mulozimlar saislar va otboqarlar qiqirlashib kulishdan o'zlarini tiya olmadilar chunki bularning ko'rinishi ikki odamning quchoqlashib ko'rishishdan ko'ra ko'proq yonma yon qo'yilgan ikki xumga o'xshar edi noib ham qor ishgan baday qorni katta va semiz bir odam edi noibning ishkanbadan farqi faqat boshi va yuzining kichikligida kam soqolligida edi boshi shu darajada kichkina ediki uzoqroqdan uni ko'rganlar g'alla to'ldirib og'zi bog'lanib qo'yilgan qanor bo'lsa kerak deb o'ylar edilar Haqiqatan ham uning yo'g'on gavdasi ustida kiyim bosh tutamlab bog'langan to'laqadonning og'ziga o'xshar edi bir birovlariga yopishganlari holda qo'llari bir birovlarining qo'ltiqlariga yetmagan bu beto'naqa ikki do'st o'z ahvollaridan o'zlarini ham kulgilari qistab ko'rishib bo'lgach qo'l ushlashib kula kula mehmonxonaga kirdilar noyib ovqat yeyishda ham qori ishkambaing o'zginasi edi bu to'g'rida uning farqi yolg'iz shu ediki qori ishkamba qornini o'z hujranishlari va qarzdorlar dasturxonlaridan to'ldirsa noyib o'ziga ishi tushgan qishloq boylarining yog'lik ziyofatlarini yeyish bilan birga kambag'al dehqonlarni talab ko'plagan qo'y qo'zi va so'qimlarni so'yib o'z uyida ham yer kambag'alroq odamlarni o'z dasturxoni boshiga yo'latmas ham o'zi va qori ishkambaga o'xshagan qorni kattalardan ziyofatini ayamasdi ham mehmonxonaga kirib o'tirishlari bilan o'q noyib o'z mahramini chaqirib dasturxon buyurdi hozircha dasturxon bilan birga bir tovuq go'sht keltir va darrov ikki tovuqni qovurishga buyur dedi da qori ishkambaga qarab so'radi qanday sabab bilan shahardagi javob muomalalaringizni tashlab qishloqqa chiqdingiz choy buyuring bir ikki piyola choy ichib ham hordig'imni chiqaray ham qorinni e, siz dasturxonga qo'yadigan taomlarni pishirish uchun tayyorlay biroz dam olganimdan keyin qishloqqa chiqishimning sababini aytib beraman bir tosh yo'lni piyoda bosib jonim halqomga kelayozdi e hali piyoda keldingizmi shunday vaqtlarda foydalanish uchun nega biror olov saqlamaysiz men tishi bor arrani uyimga u, ot yoki eshak saqlaymanmi dedi qor yuishgan bava mahram olib kirgan choy bilan dasturxonga ko'zi tushgan hamon gapdan to'xtadi dasturxon yozildi yaxna to'g'ralib o'rtaga qo'yildi va choy qo'yildi. qori ishkanba ovqatdan burun choy ichmoqchi bo'lsa ham yaxna go'shtni ko'rdiyu choydan kechib yaxna solingan tovuqning ustiga butun gavdasi bilan egildi uy egasi ham yog'lik parchalarini olib og'ziga tiqishda qolishmasdi qori ish kamba ovqat vaqtida gapirishga odat qilgan bo'lmasa ham uy egasining ovqat yeyishdan kunlashib bo'lsa kerak siz ham haligacha ovqat yemagan edingizmi deb so'radi yegan edim dedi noib lekin yolg'iz yeyilgan ovqatning mazasi bo'lmaydi va ishtaha xa ham yaxshi ochilmaydi ishtahangizni ochish uchun sizga vaqt kerak ekan nega o'z odamlaringizdan birortasini dasturxonga chaqirmadingiz doimiy hamtovog'im bor u mahramim u har mahal dasturxon boshida men bilan o'tiradi lekin u ovqatni juda oz yeydi chimxo'r ho'kiz ochlikdan o'ladi deganlariday chilp chilp qilib ovqatlanishi mening ishtahamni battaroq bog'ib qo'yadi dedi noib izoh berishga kirishdi chunonchi shu bugun erta bir dona qovurilgan tovuq bilan bir bo'lak yog'ralgan yaxnani dasturxonga keltirib qo'ydilar ham tovog'im bo'lgan mahramim bir burda non bilan bir ikki parcha yaxna go'shtdan ortiq yeya olmadi buni ko'rib mening ishtaham bo'g'ildi ko'ngil tilar tilamas zo'rg'a tovuqni yeb tugatdim ammo yaxnadan bir parchadan ortiq yeya olmadim qor ishganba o'z odatining aksi o'laroq ovqat vaqtida bir ikki og'iz gapirib u tovoqdan ovqat olishi bir muncha keyinga qolgan bo'lsa ham bunda ziyon ko'rmadi ovqat yeyishda dunyoda bir biridan raqib bo'lgan ham tovog'ini gapga solib qo'yib o'zi go'shtlarni berdi noyib o'z jimxo'rligini gapirib bo'lguncha yaxna tovog'i bo'shadi va uning o'rniga qip qizil qilib qovurilgan ikkita tovuq keltirildi bir oxirdan kunjara yeyotgan bir juft ho'kizday ikki do'st tovuq go'shti ustiga engashdilar endi uy egasi ham indamasdan yeyishga kirishdi u oling oling deydigan manziratga ham o'rin qoldirmay tovoqdan parchalarni ko'tarayotgan ham hamtovog'ini mehmondorlik nazokati uchun ora sira boshi va qo'li bilan oling degan ma'noni imlab qo'ysa ham biror og'iz gapirmasdi tovuqlar ham yeyilib bo'lib dasturxon yig'ishtirib olingandan keyin choy ichish navbat keldi va choy vaqtida qor berib, bölgen, sörədi, va o'zining qishloqqa chiqish sababini aytib berib noyib uning qo' ostida bo'lgan bo'lmaxoron qishlog'idagi hamroh rafiqning ahvolini so'radi va u bilan oldi berdi qilsam kuyib qolmasmikanman dedi yo'q kuymaysiz dedi noyib birinchidan o'ziga tinch bir dehqon besh tanob milk yeri bir toqa hukuzi va bir sigiri bor amir zamondagi buxoro istilohi bo'yicha milk yer deb podsholikka soliq bermaydigan yerni aytar edilar toqa dona og'a inisi yoki qo'lidan ish keladigan katta yog'li bo'lmasa ham o'zi ishchan odam bo'lganidan yerlarni gulbog'chaday obod qilgan va betanob o'n tanob balki undan ham ko'proq yerning hosilini oladi ikkinchidan u to'g'ri va kishi haqidan qo'rqadigan odam uchinchidan juda sodda sof dil va ishonuvchan bir kishi shuning uchun yomg'irdan qochib qorga tutilgan odamday qishloq suto'laridan qochib sizning tuzog'ingizga ilinibdi qor ishkanbal noibning bu gapidan zavqlanib kuldi va noib o'z so'zini davom ettirib dedi mana shunday mulkli asbob uskunali o'ziga tinch to'g'ri va soddadil dehqonda sizday odamning puli kuymaydigina emas balki u sizga gomish sigirday bir necha yil sut qaymoq bera oladi biroq uni yo'ldan ozdirib niyatidan qaytarsa nima qilaman u vaqtda dedi noyib qozi kalo muhri bilan muhrlatib sizga beriladigan parcha xat sizning qo'lingizda o'tkir pichoq vazifasini bajaradi va u pichoqni ish uning terisini shilib sizga topshiradigan qassob men bilaman demak hamroq rafiqqa pul qarz berishim maslahat maslahat dedi noib lekin u qishloqqa borib u yerning katta kichiklari orasida gaplashib vasiqa tayyorlashimiz kerak unday bo'lsa o'sha yerga boraylik boramiz deb noib otlarni tayyorlashga buyurdi noib bilan qor ishkanba xiron qishlog'iga yetib bordilar umrida biror marta bo'lsa ot minmagan qorishgan ishkanba ot ustida qiziq ko'rinar edi uning qavatma qavat kiygan choponlarining barlari ot ustiga yoyilib ketgan sallasi oldin tushib qosh ko'zini bosgan pechlari osilib har tomonga osilgan o'zi ikki qo'lab egar qo'shini mahkam tutgan noibning mulozimlaridan bo'lgan bir otliq u mingan otning yuganidan yetaklab borardi kulgi uchun bo'lsa kerak noyib uning umrida ot minmaganligini bila turib jo'rtaga sovutilmagan yosh va asu bir otga mingizgan edi u mingan ot o'z yonida o'zini yetaklab borayotgan otliqning otini tishlamoqchi bo'lib har zamonda bir unga og'iz solardi bir otning kishnashini eshitganda 2-3 kishnab unga javob beradi yoki sal narsadan hurkam bo'lib bir tomonga olib qochmoqchi bo'lardi yoki chiroq chiroqpoya bo'lib olib oyoqlarini osmonga ko'tarardi otning bunday harakatlarining har birida shirin qurg'ur qor eshgan va o'n öl marta o'lib o'n öl marta tirildi voy o'laman deb dod dedi ammo noib va uning odamlaridan kulgidan boshqa yordam ola olmadi o'zini otdan tashlamoqchi bo'ldi ammo tashlay olmadi agar otini yetaklab borayotgan yigitning chaqqonligi ustaligi bo'lmasa bo'lmasadi haqiqatdan ham u yiqilib o'lar hech bo'lmaganda boshi yorilib qo'l oyog'i singan bo'lardi bo'lmahoron qishlog'ining aholisi noyibni hech vaqt shu kungiday kulgi va qiyg'oz bilan qarshi olmagan edi ular har vaqt noyib qishloqlariga kirib kelganida boshimizga yana ne balolar keltirdi ekan deb qayg'uga tushardilar bu safar ham ularning yuraklari shu qayg'udan xoli bo'lmasada qor ishkanbani otga mindirib kelish manzarasi ularni kuldirmay qo'ymadi qishloqning katta kichigi keksa chollarigacha ko'chaga chopib chiqdi qishloqqa kirib kelgan maymonbozning tevaragiga yig'ilganday uning atrofini o'rab oldilar bu tasodifiy qarshi oluvchilarning oldilarida haqiqatni shodlik bilan qarshi oluvchi bo'lib qishloq oqsoqoli arbob hamid turar edi arbob hamid otda kelgan noib bilan va uning ishorasi bo'yicha qoriishkamba bilan ko'rishganidan keyin otdan tushib ularni boshlab borib o'z hovlisiga tushirdi noib va uning yo'ldoshlari shoh supa ustiga chiqib o'tirishlari hamon oqsoqolning odamlari bir semiz qo'zini keltirib supa oldida noibning ko'zi tushadigan joyda so'ydilar bu endi oqsoqolning noyibini qanday shodlik bilan qarshi olganining amaliy alomati edi dasturxon yozildi meva cheva tortildi qishloq kattalari ham noyib o'tirgan supaga kelib dasturxon boshiga o'tirdilar eski to'y faqirlar bo'lsa daraxtlarning tubiga devorning tagiga o'tirib noyib boshimizga yana qanday baloni olib keldi ekan deb bir birovlari bilan pichirlashmoqda edilar qor isabkorinishidan paydo bo'lgan kulgi va shodlikdan endi asar qolmagan edi xalq orasida hamroh rafiqni ko'rmagan noyib uning qayerdaligini oqsoqoldan so'radi u yavonda bug'doy yorayotgan bo'lsa kerak deb javob berdi oqsoqol yavon qirda dalada biror odam yuborib uni chaqirtirib keling dedi Noyib. oqsoqol pastda o'tirgan bir bolani chaqirib hamroq rafiqni aytib kelishga buyurganidan keyin unda nima ishingiz bor deb so'radi Noyibdan. Noyib oqsoqolning javobiga ishkanba bilan hamroq rafiq oralaridagi bo'lajak oldiberning xomcho'tini hikoya qilib bergandan keyin bugun sizlarning huzurlaringizda mana shu ishni uzil kesil hal qilib vasiqa tayyorlash uchun keldik dedi ko'p yaxshi xush kelibsizlar dedi oqsoqol oh, noib va qori ishkamba tomonga qarab qo'lini ko'kragiga qo'ydi da boshini hurmat bilan eggandan keyin gapini davom ettirdi lekin biror yer bog' yo hovli sotiladigan yoki garovga qo'yiladigan va qanday yo'l bilan bo'lsa bo'lsin boshqa biror odamning qo'liga o'tkaziladigan bo'lsa shariat yuzasidan hammadan burun u mulkni qo'shnisida bo'lgan mulklarning egalariga taklif qilish kerak agar bizga kerakmas desalar undan keyin chetdan kelgan odam mulkka qadam bosa oladi ammo yer oluvchi qora akam bo'lsalar bu savdoning ustida oqsoqollik qilib bizning vazifamizni yengillashtiradigan siz bo'lsangiz biz hech bir so'zsiz bunday ishni qutlaymiz qora akam bo'lsin yo boshqa shaharlik boy bo'lsin shahardan uzoq bo'lgan bu qishloqqa kelib dehqonchilik va mulkdorlik qila olmaydi o'zining ham hamqishloqlarini o'z ko'z oldida o'z yeriga ega qilib qo'yish alamiga chidayolmasligini chamalagan hamroh rafiqning o'zi bu ishni topgan hozircha uning yerini qori akamning nomlariga xatlaymiz bu qish beradigan qarzlari foyda tug'ib yerning arziydigan narxiga yaqinlashgandan keyin albatta uni sotirib o'z pullarini undiradilar u vaqtda bu yerni qo'shni bo'lgan mulk egasiga o'tkazishlarni boshqa biror kishiga berasizlarmi ixtiyor sizlarda har holda qora akamning qadamlari o'z qishloqlaringizga tegishidan siz va qishloqning boshqa kattalari ziyon ko'rmaysizlar bu kishi qo'llari uzun barakali odam dedi noib va oqsoqoldan so'radi hamroh rafiq yerlarning yonidagi yerlar egasi kim sangsabz qishlog'ining oqsoqoli arbob ro'zi deb javob berdi oqsoqol ana o'zlari ham kelib qoldilar supaning oldiga kelgan arbob ro'zini hurmatiga supadagilar o'rninlaridan turdilar u supaga chiqib noyib qori ishkanba va noyibning odamlari bilan ko'rishgandan keyin uy egasi arbob hamiddan yuqoriga o'tdi da bo'lmaxoron qushlog'ining kattalariga qarab ko'rganimiz ko'rishganimiz dedi arbob hamidning odamlari arbob ro'zi noyibga tortiq qilib keltirilgan bir qop qovunni hovuz bo'yiga terib qo'ydilar ustiga to'rtta qovurilgan tovuq qo'yilgan bir dasta moyli issiq patirni bo'lsa har joy har joyga tashlab va ikkita patir bilan tovuqni noyibning oldiga eltib qo'ydilar noyib tovuqlardan ikkitasini dasturxonning quyi tomoniga itarib qolgan ikkitasini o'zi bilan qori ishkanbaga yaqinroq joyga qo'ydi noibning tovuqlarning ikkitasini o'z oldidan uzoqlashtirganidan jahli chiqqan ishkamba achchiqlangan bir vaziyatda unga qaradi va shu qarash bilan go'yo undan bu yaramas ishining sababini so'raganday bo'ldi qori ishkanbaning bu qarashi ma'nosini to'liq tushungan noyib yuzini burishtirgani holda uning ko'ziga bir tikilib oldi go'yo shu tikilish bilan shahar xalqiga ko'ra to'qroq bo'lgan qishloq aholisi oldida bunday ochko'zlik ko'rsatish yaramasligini tushuntirmoqchi bo'ldi lekin qori ishgan va parchalab supadagilarning oldiga qo'yilgan ikki tovuqni qo'lga kiritishdan umidini uzgan bo'lsa ham ko'zini undan uzmas va qo'li o'z oldidagi tovuq go'shtini olib og'ziga solayotgan holda nazarini boshqa odamlar og'ziga kirayotgan tovuqlarning go'shtidan uzmasdi noib va qori ichganba oldilaridagi tovuq qovurmasi yeyilib tugaltilmasdanoq dasturxonga qo'zi qovurmasi keltirildi qo'zi qovurmasi tovoqlari bo'shayotgan chog'da tovoqdagi palovlarni keltirdilar supadagilar qorlari yorlar darajasiga yetguncha ovqatlanib turganda supadan naridagi daraxt va devor tublarida o'tirgan faqir fuqaroni hech bir kishi esga olmas edi noyibning maxsus chaqirig'i bilan kelgan va bu moyli ziyofatlar uning ustidan va uni talash munosabati bilan bilayotgan hamroh rafiqqa ham, ham hech kim qaramasdi u ham eski to'ylar qatorida bir daraxt tubida pisib o'tirar edi nihoyat bo'shagan tovoqlarni yig'ishtirdilar sarqit ovqatlar haligi faqirlarga berilib dasturxon tovuqlar oldiga qo'yildi chaynalgan suyaklar itga tashlandi qovunlar to'ylatilgan barkashlar qator qo'yildi qovun yeyilib bo'lgandan keyin uning qirilgan qirilmagan pichoqlari ham sadaqa qilindi oxiri oh, qori ishkanba tomonidan o'qilgan uh, bir duo bilan dasturxonga fotiha berildi noyib qori ishkanba bilan hamroh rafiq oralarida bogan kelishuvni hikoya qildi hamroh rafiq yerlarga shafiylik davosida bo'lgan arbob ro'zning ruxsatini olgandan keyin arbob hamidga qarab shafiylik shariat bo'yicha birovning yeri yoki uy joyi sotiladigan bo'lsa birinchi xaridorlik huquqi qo'shniga berilar qo'shni olmasa boshqalar olaberardilar Hamroq rafiqni bu yerga chaqiring oqsoqol dedi oqsoqolning imlab chaqirishi bilan Hamroq rafiq supaga chiqib kattalarga salom bergandan keyin bir burchakka pisib o'tirdi noyib unga qarab qora ichgan va muhtojlikka tushgan odamlarga xayrixohligidan lekin uni tanimagani uchun uning bu ishdan shubhada bo'lganidan bu to'g'rida o'zi uning ko'nglini to'ldirib Hamroq rafiq yaxshi odam deb ta'rif qilib o'zi boshlab uni bu yerga olib kelganini gapirgandan keyin shu ishni bitkazsak menga yaxshigina xizmat ona berasanda dedi hamroh rafiq uning bu xizmatlari muqobiliga qulluq deganday qilib qo'lini ko'ksiga qo'yib boshini egdi bular o'zaro kelishganlari juda yaxshi dedi arbob hamid bizku bu savdo ustida yo'q edik siz aytib bering noyib eshon qishloqning katta kichigi bularning orasida qanday muomala bo'layotganini işte eshitsinlar noyib hamroh rafiq huzurida u bilan qora ishgan va oralarida bo'lgan kelishuv shartlarini foydaning miqdorini va 5 ta beshtanob yerni xat qilib berishni yana bir hikoya qilgandan keyin bizning vazifamiz mana shu shartlarga binoan shar'iy vasiqa qilib muhrona kotibona xizmatona va shirinkoma olishdir dedi va o'z juzgiridan qog'oz va qalamdonidan qalam chiqarib hamroq rafiqqa qarab so'radi juzgiri charmdan tikilgan papka qancha pul qarz olmoqchisan bilmasam dedi hamroq rafiq samovarchidan 500 tanga qarzim bor kunlik foydasi bilan 550 tanga bo'ladi ya'ni 550 tanga qarz olmoqchimisan deb so'radi noib ha xatni muhrlatib qora akaga berib u kishidan pul olganinggacha samovarchining foydasi yana 25 tanga ortib undan qarzing 575 tanga bo'ladi shu mablag'ni olsang bo'ladimi bo'ladi boshqa xarajatlar uchun naqd puling bormi hamroh rafiq yana qanday xarajatlar ekan deb biroz o'ylab turib yo'q biror qora pulim ham yo'q degandan keyin yana qanday xarajat bo'ladi deb so'radi ey sen dunyodan butunlay xabarsiz ekansan-ku?" degandan keyin noib unga xarajatlarni sanay boshladi axir sening ishing ustiga qadam ranjida qilib Lalada to'qqiz non olib kelgan oqsoqol arbob ro'ziga 25 tanga qadam haqi bermaysanmi bu bilan senga bo'lgan pul tappa taxt 600 tanga bo'ladi shuncha ziyofatlar qilgan va o'lik bajaratgan o'z qishlog'ingning oqsoqoli arbob hamidga qirq tanga bermaysanmi janobi shariatpanoh qoziqalonga muhrona menga kotibona va mulozimlarga xizmatona hammasi ichida qilib ellik tanga bermaysanmi arbob hamid noibning so'zini bilib bu oz hech bo'lmaganda qozixona xarajati uchun yuz tanga berish kerak dedi yuz tanga berish kerak lekin biz shu 50 tangaga qanoat qilamiz qolgani uchun duo qilsin dedi noib va o'z gapini davom qildirdi mana shu oz oz hisoblangan xarajatlarni samovarchiga to'laydigan pulga zam qilsang hammasi bo'lib senga 700 tanga kerak bo'ladi noib hamroh rafiqqa kerak bo'ladigan pulning miqdorini aniqlagandan keyin ishkambaga qarab dedi siz mana shu 700 tangani naqd berasiz buning bir yillik foydasini hisob ustiga zam qilib o'sha mablag'ga hamroh rafiqning 5 beshtanu yerini sizning nomingizga shar'iy xat qilamiz bir yil o'tgandan keyin agar hamroh rafiq foyda bilan tani pulini sizga taxlab to'lasa sizlarning oralaringiz ochiq bo'ladi agar yolg'iz foydasini to'lasa shu xatning hukmi 2 yilga ham cho'ziladi va uchinchi yilda ham gap shunday qachonki hamroh rafiq foydani vaqtida to'lamasa yoki umuman to'lovdan bosh tortsa uni quvib yuborib yerni butunlay egallab yoki yerni sotib o'z pulingizni undirishga haqingiz bor ho'p dedi qoreshkamba yetti yuz tanganing bir yillik foydasini jamlagandan keyin qancha bo'ladi qancha bo'lishini siz mendan yaxshiroq bilasiz degan holda noyib yozish chizishga kirishdi va hisoblab bo'lgandan keyin yetti yuz tanga har yuz tanga oyida olti tangadan bir yilda besh yuz to'rt tanga tug'ar va agar buni tani pulga zam qilsak bir ming ikki yuz to'rt tanga bo'lar ekan dedi bu hisobingizda men ko'p zarar tortaman dedi qori ishkanba qanday zarar va, oyda, de Teori, de, deb so'radi ajablanib noyib va davom etdi axir kelishuvlar har yuz tangaga oyda olti tangadan emasmi to'g'ri olti tangadan deb javob berdi qori ishkanba bu hisob yuzasidan yetti yuz tanganing foydasi olti oyda qirq ikki tanga bo'lmaydimi shunday axir o'n ikki qirq ikki besh yuz to'rt tanga bo'lmaydimi bo'ladi unday bo'lsa bu hisobda qanday zarar yoki aldov bor dedi noyib g'olibona bir qarash bilan bu yerda boshqa bir nozik nuqta borki uni bu kabi kunda shunday hisoblar bilan boshni qotirib yurganlardan boshqa odamning tushunishlari qiyin dedi qoriishkamba kulimsirab unday bo'lsa bizga ham o'sha nozik nuqtani tushuntiring dedi noyib avvalgi jiddiy ohang va o'z qilgan hisobiga butunlay ishongan vaziyatda mana bunday deb izoh berishga kirishdi qori ishkamba men shahar xalqiga qarz bersam foydasini oyma oy olaman va har oy foydadan undirgan pullarimni birovni hojatini chiqarish uchun qarzga berib undan ham foyda olaman ammo hamroh rafiq ukamga beradigan pulimning foydasini bir yil o'tgandan keyin oladigan bo'lsam mening foydadan oladigan pullarim uning qo'lida bekor yotgan bo'ladi bu men uchun katta zarar xo'p foydalaringizning foydasi bir yilda qancha bo'ladi deb so'radi de noyib bo'shashib masalan dedi qorishkanva bir necha daqiqa barmoqlarini buqib ochib turgandan keyin kasrlarni hisobga olmay dehqonlar tushunadigan qilib aytsak bir oyda onadigan 42 tanga 11 oyda yil oxirigacha har 100 tanga 6 oyda yuzasidan 27,5 tangaga foyda tug'adi ikkinchi oydagi 42 tanga 10 oyda 25 tanga foyda tug'adi va hokazo agar bularning hammasini yil oxirida hisoblasak bir etak pul bo'ladi Xo'p, endi tushundim dedi noib tamoman qanoatlangan holda lekin buning umumiy xulosasini men chiqara olmayman o'zingiz hisoblab bering jonim bilan degan holda qori ishkanba noyibning oldidagi qalam qog'ozini hisoblay boshladi va biroz yozib chizgandan keyin bir yilda 700 tanga foydasining foydasi o'zimcha aytganda naverasi 165 tanga bo'ladi dedi demak bu mablag'ni avvalgi bir ming ikki yuz to'rt tangaga zam qilsak dedi noyib hamroh rafiqning qora amakimdan bir ming uch yuz oltmish to'qqiz tanga qarzdor bo'lishi kerak bo'ladi shunday emasmi qori aka shunday ku ya dedi qoriishkamba lekin bunaqa hisoblarda kasrlarni ko'p hisobga olib o'tirmaydilar shuning uchun dehqonlar tushunadigan qilib to'ppa to'g'ri bir ming to'rt yuz tanga yozing qo'ying haligacha natijasini kutib jim turgan hamroh rafiq bu gapni eshitishi bilan tutun chiqarib kuyib turgan o'tning birdan alangalanganiday o'rindan irg'ib turib uyimni kuydirmoqchi bo'lsanglar o't qo'yib birdan yondiringlar yerimni ham sotib bo'lib olinglar o'zimni qishloqdan quvib yuboringlar bular bilan ham ko'ngillaringiz tinchimasa o'zimni tutib olib amir zindoriga qamatinglar yoki doga o'stiringlar ammo o'z ixtiyorim bilan bunday savdoga rozi bo'la olmayman dedi majlisdagilar hamroh rafiqning bu qilig'iga pixirlashib kulib bo'lgandan keyin hamid unga qarab "Hamro, uka okay, rozi bo'lmasang mayli dedi yuking koningni buzmasdan joyingga o'tir va mening gaplarimga javob ber hamroh rafiq o'tirdi oqsoqol undan so'radi shu balolarni sening boshinga men keltirdimmi hamroh rafiq bu savolga javob bermagach oqsoqol so'zini davom ettirdi sen arbob ro'za akamning yetimlari to'ramurod bilan bahoddingami boshqa mi bording ikki kundan keyin sen sog' salomat kelding ammo undan darak bo'lmadi arbob sendan so'raganlarida sen men ishlayman unga nima bo'lgan mendan ajralib allaqaysi tomonga ketdi deb mujmal javob berding lekin do'st dushman orqa oldingda to'ramurodni hamroh rafiq o'ldirgan deb gap tarqatdilar buni eshitgan hokimlar javobgarlikka tortdilar shukurki tekshirishdan sen oqlanib chiqding bo'lmasa seni o'ldirardilar yoki o'n ming tanga xum pulini berarding lekin sening boshingga tushgan janjalga bo'lgan xarajatni men yoki arbob ro'za akam yo bo'lmasa boshqa birov berarmidi mana o'shanday katta balodan sen besh yuz tanga bilan qutulding bu yergacha loaqal boshqa biror kishini bu ishda gunohkor qila olmaysan bundan buyoni bo'lsa o'zing qilgan ish hamroh rafiq bu gaplarni eshitmaganday bo'lib yerga qarab o'tirar edi arbob o'zidan keyin noyob gapga kirishdi hamroh menga qara qora akani senga men topib berdim berdimmi deb so'radi hamroh rafiq javob bermagach noyib de'qurib menga qarab gapimga javob ber deyapman dedi yo'q dedi ko'zini yerdan uzmasdan hamroh rafiq kim topib berdi? O'zim, qori akaning oshnalari bo'lgan domla imomim darak bergan va buning o'zi borib topgan dedi arbob hamid domla imom qayerda deb so'radi qoriishkanva oqsoqoldan bu ishga aralashgani uchun koyib edik achchig'lanibdimi uyalibmi machitni tashlab qayoqqadir ketgan domla imomingizni ham aqli yo'q ekanda shunday tuhmatchining ishiga aralashibdi de. degandan keyin noyib yana hamruh rafiqdan so'radi har yuz tangaga oyda 6 tanga foyda ber deb men senga dalolat qildimmi yo'q bu kungi majlisda bo'lsa men senga yon yonbosdim qora aka bilan talashdim shunday bo'lsa ham sen meni o'zingga zulm qilgan qatorda sanaysan noibdan keyin qora qorishkan va gap boshladi hamro uka dedi u yumshuq ohang va kulimsirab turgan vaziyatda men seni kelib topmadim sen meni axtarib bording boshqalar sendan talab qilgan 10 tanga o'rniga men olti tangaga rozi bo'ldim tezroq borib ishni bitkazing deb o'zing yalinding yolvording keyin men keldim xo'sh bu ishda mening qanday gunohim bor hamroh rafiqdan hech bir sado chiqmagach ba yana davom qildi ehtimol senga mening foydaga foydam zam qilganim yoqmagandir agar shunday bo'lsa yetti yuz tanga uchun har oy boshida qirq ikki tanga naqd pul olib borib menga beraverganing bilan sen yilda yana 165 tanga to'lashdan qutilasan. mehnatkash dehqon har oy boshida naqd pul topa olmaydi, dedi hamroh rafiq dehqonning qo'liga pul har yil yig'im terimdan keyin kiradi unday bo'lsa bu savdoning bahridan o't mendan xafa bo'lma men jo'nayman deb ishkamba joyidan qo'zg'ola boshladi lekin hamroh rafiq bu savdoning bahridan o'tolmasdi kunda yigirma besh tanga tug'ayotgan samovarchining 500 yuz tangasi tegirmontoshiday uning boshida aylanmoqda shuning uchun u qori ishkanba bilan kelishuv fikriga tushib kechirasiz qora amaki deb yumshashib so'zga kirishdi ketish uchun o'rnidan qo'zg'algan qori ishkamba go'yo uning so'zini eshitmoqchi bo'lib o'riga o'tirdi hamroh davom qildi men boshimga tushgan bu bo og'ir kunlarning hammasini taqdirimdan ko'raman lekin u qadar og'ir yukning ustiga sizning tomondan hech bir sababsiz bahonasiz qo'shilgan o'ttiz bir tangani men dard ustiga chiqqon deyman hech bo'lmasa shu o'ttiz bir tanga siz uchun arzimas bir narsadir ammo men kabi botqoqqa botgan ka odam uchun juda og'ir bir yuk u o'ttiz bir tanga ham sababsiz emas edi dedi qorishkanba biroz jiddiyat bilan faqat uning sababini bu yerda aytishni munosib ko'rmagan edim qanday sababi bor ekan so'radi hamroh rafiq ajablanib men dedi qorishkanba shahar xalqining birisiga agar yetti yuz yoki ming qarz bersam qarzdor pulimning foydasini oyma oy o'z vaqtida to'lash bilan birga kunda kun oralab meni ziyofat ham qilib turadi sen mendan bir ming yuz tanga qarzdor bo'la turib hech bo'lmaganda bir yilda o'ttiz bir tanga ziyofat puli bermaysanmi ammo siz bu gapni menga bir birovimiz bilan kelishgan vaqtimizda aytmagan edingiz hamroh rafiqning bu gapiga javob topolmay shoshib qolgan qora ishkanbaning yordamiga arbob hamid yetib kelib so'zga kirishdi xayr qora aka gap ziyofat ostida qolgan bo'lsa oson dehqon odamning ziyofati non choy qovun tarvuz meva cheva bo'ladi siz hamruh ukamning hojatini chiqaring u har safar shaharga borganda qovun tarvuz yoki boshqa xil mevalardan olib borib sizni yoqlab turadi oqsoqolning bu bitimiga hamroh rafiq bosh qimirlatish bilan rozilik alomatini ko'rsatganidek ham rozilik o'rnida iljayib qo'ydi bu holni ko'rgan noyib qalam qog'ozni qo'lga olib aftidan kelishgandir sizlar chog'i endi qarzdorlik mablag'ini 1369 tanga yozaymi deb qoriishkanbaga qaradi Mayli maylikuya dedi qorishkanba lekin 1369 tanga degan gapni aytish juda qiyin odamning tiliga og'ir keladi 1370 tanga yozsangiz aytishga biroz oson bo'lardi hamro ukam ham bir tanganing sarbozoriga bormasin agar ko'zi qiymasa men uchun olib boradigan qovundan ga kamroq olib borsin majlisdagilar qori ishkanbaning bu gapiga piqillashib kulib yubordilar kutmagan vaqtda bunday og'ir qarz ostida qolgan hamroq rafiq qayg'u tog'i ostida qolganday ezilgan bo'lsa-da, u ham qori ishkanbaning bu darajaga yetgan ochko'zlikka eljayishdan o'zini to'xtata olmadi noyib vasiqani yozib bo'lgandan keyin hamroq rafiqdan so'radi besh tanob mulk yeringni qori ismatilla janoblariga 1370 tanga badalga shar'iy bay bilan sotdingmi sotdim puli tegdimi hali pulini olganim yo'q-ku. hozir sen oldim deb ixror qil shar'iy tomoni to'g'ri bo'lsin vasiqani shariat janoblariga muhrlatib qora akaga topshirgan vaqtda u kishi pulini oqsoqol ok huzurida senga beradilar ho'p oldim dedi hamroh rafiq shu bilan hamroh rafiq qo'liga biror pul kirmay va bundan buyon ham kirmasligi aniq bo'lgan holda qora ishkambadan bir ming ming tanga qarzdor bo'lib yerdan ajraldi va o'zi shu kundan boshlab unga qul bo'lib qoldi majlisdagilar tarqalishga hozirlandilar supadagi kattalar joylaridan turib hovliga chiqdilar va mehmonlarni uzatish uchun yo'lning bir tomonida qatorlandilar daraxt va devorlar ostida o'tirganlar ham ko'chaning boshqa bir tomonida sar tortdilar noyib supadan tushib otga mindi uning ko'rsatishi bilan qori ishkanbani ham kelishda mingani chars otga ko'tarib mindirdilar bir otliq u otning yuganidan tutdi ot o'ynamoqda qor ishgan voy o'ldim deb dodlamoqda edi noib dudasi shunday tantana bilan darvozadan chiqayotganda omma orasidan bir kishi yugurib kelib noibga hamroh akamning shuncha xonavayron bo'lishiga sabab bo'lgan yo'qolgan to'ramurod keldi dedi noib bu gapga uncha e'tibor bermagan bo'lsa ham hamma keldi keldi hamroh qutuldi deb vag'illashib shodlik ko'rsata boshladi oradan ko'p vaqt o'tmay to'ramurod hammaning ko'ziga ko'rindi u odamlar bilan bir bir ko'rishib so'rashib kelmoqda edi ammo hamroh rafiq uning bunday sekin yurishiga yo'l bermadi tez bo'l men bilan birga yur noyib eshonga o'zingning o'ldirilmaganligingni seni yo'qolishingda mening xabarsizligimni ayt deb uning qo'lidan tutib ot ustidagi noyib oldiga olib keldi va unga qarab ana bundan o'zingiz gap so'rab ko'ring dedi noyib istar istamas to'ramuroddan sen qayoqqa yo'qolib ketgan eding deb so'radi men dedi to'ramurod amakim arvob ro'zning eshiklarida besh yil ishladim eski kiyim va mo'g'irlagan nondan boshqa narsani ko'rmadim bundan uch hafta burun azizobod qishlog'iga tushgan singlimning beto bo'lib yotganini eshitdim va issiqqina bir ikki bozori non olib borish va agar kerak bo'lib qolsa eshon tabib va folbinga berish uchun og'a amakimdan besh tanga so'radim bermadilar u kishining bu ishlari nafsimga juda ham tegdi bundan buyon u kishining eshigiga oyoq bosmayman deb chiqib ketdim hamroh rafiq bahoddinga borayotgan ekanlar u kishi bilan yo'lga tushdim lekin bahoviddinga borganimizdan keyin oqsoqol kolu eshitib qolib orqamdan odam yubormasinlar deb borishimni hamroh akamga ham aytmay sekingina qochdim singlimning qishlog'ida hamroh akamni to'ramurodni o'ldirgan deb qamoqqa tiqqanlarini eshitgan bo'lsam ham singlimning kasali og'irlashgandan o'z vaqtida kela olmadim. axir bechora singlim o'ldi to'ramurod keyingi jumlani aytganda ko'zidan mildirab oqa boshlagan yosh tomchilarini yengi bilan artgandan keyin yana o'z gapini davom ettirdi uning o'ligini ko'mib xudoyu mudoyisini o'tkazganimdan keyin bu tomonga shoshildim to'ramurod o'z sesini tugatgan hamon arbob ro'za noyibga yaqinlashib arzim bor taqsir dedi gapiring bu bolaning to'ramurodni ko'rsatib ota onasini men ko'mdim bunga 200 tanga sarf bo'ldi o'zini boqib o'stirdim bunga ham taxminan 200 tanga xarj bo'lgandir qo'lidan ish keladigan bo'lib menga ishlab o'z qarzini to'laydigan vaqti kelganda mendan qochdi va bu gunohni sizning oldingizda o'z tili bilan iqror qildi shariat panoh janoblarining noiblari bo'lgan siz janobdan bu bolani qamoqqa olib boshqa yetim esirlarga ibrat bo'lar darajada tanbeh berishingizni boshi devorga tegib yalinib yolvorgandan keyin mening qo'limga topshirishingizni so'rayman noib abror rozining gapiga durust deb javob bergandan keyin o'z odamlardan biriga qarab bu bolani bog'la dedi noibning odami qo'lini orqasiga bog'layotganda to'ramurod pisand qilmay kular edi tanida joni bor har bir kishini yig'latadigan bu ahvolga nega kulasan hamroh rafiq to'ramuroddan so'radi men bu kun 30 yashar bir odam bo'lganimda arbobrzning eshigiga kelganimda 20 yashar yigit edim lekin taqdir meni soqol mo'ylovsiz ko'sa yaratgan arbob bola deganday noyib eshon ham bola deyaotirlar boylar zo'ravonlar bechora odamning molini yerini tortib olib kuch quvvati mehnatidan foydalanish bilan qanoatlanmay lozim ko'rsalar uning yoshini ham o'g'irlab oladilar men ana shu ahvolga kulaman dedi to'ramurod ona sening og'zingdan ketgan emas ku sen o'zingni qanday 30 yashar yotirsan, dedi qorishkamba ikki odam guvohlik bersa shariat bo'yicha bu odamni o'ldirtira oladi deydilar sening bolaligingga ikki odamgina emas uch mo'rtabar zot guvohlik berdi sen jimgina o'zingni bola deb keta ber, deb dedi oyoq yalanglardan biri pichin qilib u odamning gapiga xalq pixirlab kulib yubordi ko'vaysama ahmoq degach noyib haliga oyoq yalangga qarab otini sura boshladi noyibni kuzatish uni qarshi olishda shovqin so'ron bo'lmadi bu gal qori ishkambaning ustidagi vaziyati ham odamlarni kuldirmadi xalq qo'li orqasiga bog'lanib noib dudasining oldida olib boriayotgan to'ramurodning ahvolidan qattiq qayg'uga tushgan edi va odatiy o'zaro guringlashib arbob ro'zini qarg'ab qarg'abnbni so'kmoqda edilar bir kuni qori ishkamba buxoroning choyfurishlik rastasidan o'tib hovlisiga ketayotganda ko'mir bozorining tor ko'chasiga kirganda ot eshak bog'lanadigan saisdan qora amaki amaki degan tovush eshitdi avval biror kishi boshqa biror qorini chaqirayotgandir deb unga e'tibor bermasdan o'tib ketmoqchi bo'ldi lekin sokin takrorlangan bu chaqiriq tovushi qulog'iga tanish eshitilganday yo'lidan qaytib darvozasi oldiga kelib saroyning ichiga qaradi chaqiruvchi otini saroyvonga saroyvongahirayotgan arbob ro'za edi arbob o'zi saroybonga otni boshqa otlardan uzoqroq bog'la urishib bir balo qilmasin deb tayinlagandan keyin kelib saroy darvozasi oldida turgan qori ishkamba bilan salomlashib ko'rishdi arbob o'zi qori ishkambadan hol ahvol so'raganidan keyin mening sizga bir zarur ishim bor edi shu kun qishloqdan siz bilan uchrashish uchun kelgan edim u kishini qayerdan toparkanman deb o'ylab turganimda de, o'zingizga ko'zim tushib qoldi xudo ishimni o'ng keltirdi dedi yaxshi dedi husirni yo'qlagan uni ko'rar deganlar ayiqni yo'qlasang tayoqni qo'lingga ol ham deganlar dedi arbob ro'zi kulib holda ko'p ovora bo'lib yurmasdan sizniucdim lekin mening hovlimda otbog'larlik va mehmon tunarlik joyi yo'q dedi ishkamba arbob ro'zi aytgan maqoldan kulgisini to'xtatgandan keyin mayli dedi arbob ro'zi agar kechga qolsam otimga joy topib bergan saroybon o'zimga ham joy topib berar xo'p ishingizni gapiring men sizdan besh olti tanga qarz so'ramoqchiman jim dedi va arbobning og'zidan tanga qarz degan gapni eshitgach bunday joyda bunaqa gapni gapirish munosib emas unday bo'lsa biror samovarxonaga boraylik dedi samovarxonada ham gapirib bo'lmaydi unda do'st bor dushman bor odamlarni tanib va ularga ishonib bo'lmaydi xo'p qayerda o'tirib gaplashamiz men bilan birga yuring biror xil vaqt joy topaman deb qori ishkamba oldin tushdi va orqasidan ergashgan arbob o'zini boshlab borib yanada torroq bir ko'chaga kirdi qori ishkamba borayotib o'z ko'nglida bu odamni men ko'p katta boy deb o'ylagan edim qanday bo'lib qarz olishga muhtoj bo'ldi yoki meni biror tuzoqqa tushirmoqchimi deb o'ylardi ikki yo'ldosh jim borayotib bir dolon usti yopiq yo'lakka yetishdi u yo'lakning oxirida birgina xona bo'lib uning ham eshigi tashqi tomondan qulflangan edi undan narida ko'chaning boshi berk bo'lib biror o'tkinchining kelish ketish ehtimoli yo'q edi ana shu yer juda soz deb qorishganbay yo'lakning taksinchiga o'tirdi da arbob o'zini ham yoniga o'tqazib endi gapiring dedi men sizdan besh olti tanga qarz so'rab kelgan edim ko'p yaxshi qancha kerak ming tanga bu pul kimga kerak o'zimga siz hamroh rafiqqa pul qarz berib uning dardini o'z nomingizga xat qildirgan edingiz qanday voqea yuz berdiki o'zingiz pulga muhtoj bo'lib qoldingiz u yoqlarni tekshirib o'tirmang qora aka agar menga ishonsangiz men so'ragan pulni berasiz men olib borib u pulni xoh o'zimning biror dardimga darmon qilay xoh biror hovuz yoki ko'lga tashlay u meni ishim siz mendan oy boshida foyda olishni va va'da boshidagi tani pulingizni to'lashni biling dedi arbob biroz achchig'i kelgandek bo'lib durust go'ya dedi qori ishkanbayumshoqlik bilan mening qishloqqa qadam bosishimni yoqtirmagan bir odam o'zi kelib meni qishloqqa qarab tursa men shubhalanib tekshirishga haqliman bu gapingiz to'g'ri dedi arbob avvalgi shashtidan tushib haqiqatan ham sizning hamroh qarz berganingizni yoqtirmagan edim chunki mening o'zimga edingiz edingizso'ngv bir yuz yuz berdi men siz bilan kelishib birlashmoqchi bo'ldim qanday bir kun bozordan saroyda qoldirib kelganim haligi otni olib keldim uyda boshqa uloqcha yaxshi bir otim ham bor edi lekin u chimxi'r edi yemni yaxshi yemas edi yemning yarmisini qoldirardi men bu ikki ot qiziqib yemni yaxshiroq yesin deb ikkalasini bir biroviga yaqin yerga bog'ladim lekin ular bir biroviga qiziqib yemni yaxshiroq yeyish o'rniga bir birov bilan tepishib tishlasha boshladi natijada har ikkalasining ham yeyilmay qoldi yoki juda oz yeyildi bagishlang arbob dedi qorishkamba men sizning bu uzun hikoyangizning ma'nosini tushuna olmadim boshim og'riy boshladi qisqa qilib biz ikkalamizning oramizdagi munosabatga daxldor joyini aytib bering hammasi ham bizga daxldor hozir tugataman degandan keyin arbob hikoyasini davom ettirdi otlar ikki kunni mana shunaqa tepishish urishish bilan o'tkazdilar yemdan har ikkisi ham goyoki butunlay mahrum bo'lib qoldilar lekin uchinchi kun kelishibdilar oxurni yalaganday qilib yemni yebdilar undan keyin har qancha ko'p yem bersa ham to'ymaganday tugataverdilar xopbukning bizga daxli yeri qayda deb qori ichkanba o'z suhbatdoshining so'zini yana bildi mana shunday deb arbob yana gapira boshladi bizning qishloqlarda pulga muhtoj dehqonlar juda ko'p mening o'zim yolg'iz o'z sarmoyam bilan ularni qanoatlantirib ularning hammasidan foydalana olmayman oldimdagi taom ortib qoladi siz kabi shahar kishisi ham qishloq bilan ko'p oldi berdi qila olmaydi chunki qishloq past balandini bilmaydi qishloqqa chiqib sutxo'rlik havosiga tushib o'z pulini ko'mib qaytgan bir necha shaharliklarni ko'rganman qishloq xalqidan foydalanish uchun qishloq bo'lishi kerak tuya go'shti uchun it tishi kerak deydilar agar it tishiga berning tishi ham qo'shilsa tuya go'shti juda ham pokiza qilib osonlik bilan yeyiladi demak siz mendan pul qarz olib boshqalarga tarqatasiz shundaymi albatta shunday xat sizning nomingizdan bo'ladimi yo o'sha haqiqiy qarzdorning nomidan sizga berilgan xat albatta mening nomimdan bo'ladi va siz bergan pul uchun sizga men vaj aytaman xo'p har yuz tangaga oyda necha tanga foyda berasiz uch tanga yo'q dedi qoreshkamba men o'zingizning ko'zingiz oldida hamroh rafiqqa har yuz tangaga oyida olti tangadan qo'ydim siz undan ozroq bering ha yuz tanga uchun oyida besh tanga bering bunaqa gaplaringizni borib hamroh rafiqday odamlarga ayting mening ikki oyog'im hali bir etiket tiqilgan emas dedi arbob ro'zi siz shahar xalqiga har yuz tangani oyda ikki yarim tangadan foydaga qo'yayotirsiz men buni juda yaxshi bilaman shunday bo'lsa ham sizga har yuz tanga uchun oyda uch tanga bermoqchiman deb turdi va o'zini qilib ko'rsatib bu qattiqli osh ichasiz tilamasangiz qaytarasiz dedi bunday ishtahani keltiruvchi qattiqli oshdan mahrum qolish qo'rqinchi bilan ishkamba arbobga qayoqqa ketyapsiz o'tiring axir ishni bitkazaylik dedi bilmasam unamaganday bo'lib ko'rindingiz kech bo'lmasdan qishloqqa qaytay deb turgan edim dedi arbob va istamaganday bo'lib qaytib o'z o'rniga o'tirdi xo'p xatni qachon berasiz siz rozi bo'lsangiz ertaning o'zidayoq xatni tayyorlab muhrlatib olib kelaman qancha yerni xat qilasiz ikki tanob ikkitaob to'rttanob yerni xatga solsangiz yaxshiroq bo'lardi agar mendan ko'nglingiz to'lgan bo'lsa shu ikki tanob yerni xat qilganim bilan pulni bering gapni ko'p cho'zib o'tirmang mening bir tanov yerimni ikki ming tangaga oladilar men hamroh rafiqa emasman deb arbob arazlanib o'rnidan turmoqchi bo'ldi qor ishkanba uning tizzasidan bosib o'tqazdi xayr mayli boring xatni tayyorlang dedi lekin ziyofat to'g'risida ham bir o'ylab ko'rishingiz kerak ziyofat, ziyofat kılsa, men uchun juda yengil narsa dedi arbob shahar xalqi sizni bir tovoq bilan ziyofat qilsa men borganingizda qo'y men bunday uzoq yo'lga qanday qilib piyoda boraman ot yuboraman ot minishga qo'rqaman arava yuboraman bu durust dedi qora ishkanba endi bir birimiz bilan butunlay kelishdik shekilli xo'p kech bo'lmasdan men jo'nay deb arbob o'rnidan turdi qo'ri ishkanba ham o'rnidan turdi o'z do'stini saroy oldigacha kuzatib bormoqchi bo'ldi u bilan birga yo'lga tushgach tayinladi biz kelishdik ish bitdi endi aytib beringchi bu pulni kimga berasiz bu to'g'rida sizning ishingiz bo'lmasin boya aytganimdek siz har oy boshida ming tanga uchun o'ttiz tanga foyda olishingizni biling uzumini yeginu bog'ini surishtirma deganlar xo'p kimga berishingizni so'ramayman ammo o'sha o'shadamni har yuz tanga uchun oyda necha tangadan foyda berishga unatdingiz hali bu botiyorida biror kishi bilan uzil kesil bir qarorga kelgan emasman har holda siz uchun quruq xizmat qilmayman har yuz tanga uchun oyda to'rt tanga berarlar bes tanga berarlar o'n tanga hech bo'lmaganda sakkiz tanga olarsiz dedi qoreshkamba qori aka dedi arbob jiddiy ohangda ot bo'ling it bo'lmang otlar o'zaro kelishganidan yengillashganidan keyin u ko'p yedi men oz yedim deb qayg'urib o'tirmaydi birisi yem bersa ikkinchisi uning bo'ynini o'pib qashib turadi ammo itlar qancha inoq bersalar ham ko'zlariga biror suyak ko'ringan hamon darrov do'stlikni unutib bir birlari bilan olishadilar talashadilar va urishadilar men shundayina so'ra edim da bo'lmasa qancha foyda olganingiz bilan mening nima ishim bor har qancha foyda o'zingizga nasib qilsin dedi vaziyatni ikki do'st jim ketaverdilar va saroy oldiga xayr xo'shlashib ajraldilar kuz fasli qishloqlarda yig'im terim ishi qizg'in ketayotgan edi de. har bir dehqon qor yog'ish va qirov tushishidan burun o'z hosilini yig'ib terib olishga harakat qilmoqda hatto qishloqlarda yig'im terim ishini tugatib tuyoqli mollarni dalaga haydamoqda edilar faqat sangsabs bilan bo'lmaxo'ron qishloqlari yovon yav dala to'la hosil bo'lgani holda yig'im terim ishida oz kishi ishlar edi xalqning ko'pchiligi bo'lsa arbob ro'zi darvozasi oldida birovning janozasiga kelganday qayg'uli bir vaziyatda o'tirar edi ammo arbob ro'zi hovlisida biror kishi o'lgan emas u yerda yig'i sig'i ovozi ham eshitilmas edi aksincha u yerda odatda to'yxonalarda bo'ladigan shodlik kolgu ashula qiziq tovushlari eshitilar edi haqiqatda arbob ro'zi hovlisida to'y bo'layotgan bo'lmasa ham to'y deyishga arziydigan bir katta ziyofat barpo bo'lgan edi bu ziyofatdagi mehmonlarning ulug'i qori eshkanba bilan qozikaloning galosiyodagi noibi bo'lib ularning atrofida to'planganlar ularning sharofati bilan ziyofatga chaqirilganlar va sangsabz va o qishloqlarining kattalari edilar mehmonlar yeyishib ichishib o'ynashib kulishib bo'lgandan keyin noib uy egasiga qarab kech bo'lib qoldi endi ishni boshlaymizmi deb so'radi ixtiyor sizda boshngz boshlang deb arbob ro'zi o'rnidan turdi va mehmonxonaning tokchasida turgan sandiqchani ochib undan bir kichkina tugunchani olib noibning oldiga qo'ydi noyib tugunchadan bir qog'oz olib ko'zdan kechirdi da bu vasiqalarga daxldor ishlarning hammasini shu kun ko'ramizmi deb arbobdan so'radi hammasini shu kun bir yo'qlik qilish kerak bo'lmasa ertagacha bularning ham bu yerda qolish ehtimoli bor lekin Muhsin bilan nazarning nomlaridan yozilgan vasiqalarni anavi bir chekkaga qo'ying boshqalarning ishlarini bitkazgandan keyin ularni chaqirib so'raysiz bo'lmasa ular murofa vaqtida past baland gapirib boshqalarning ham buzilishlariga sababchi bo'ladilar murofa sud majlisi noib vasiqalarni bir bir ko'zdan kechirayotganda qishloq kattalaridan biri arbob hamidga qarab mohsunku ko'p vaqtdan beri men arbobning pulini foydasi bilan to'laganman deb ochiqdan ochiq oçuk muttahamlik qilib yuribdi nazarni nima jin urdi uku yoshgina bechoragina bi bir odam ko'rinadi deb odamni odam buzadi suv deganlar uni ham shu muhsin buzgan dedi hamid va izoh berishga kirishdi muhsin rivoyat maqsar orqasidan yugurib o'zi uchun yo'l topgan mana shu yo'lni nazarga ham o'rgatgan ammo biz bu ig'vogarlarni eshitib ishni tezlab yubordik nazar o'z qo'lga biror dasta kirgizish uchun fursat topolmaydi shunday bo'lsa ham men pul topaman men arbobga na pul to'layman na unga yer beraman deb yuribdi o'ta muttahamlik dedi ziyofatdan <laughs> tishida qolgan go'sht maydalarini kovlab chiqarayotgan haligi katta odam noib muhsin bilan nazarning nomlaridan yozilgan vasiqalarni ajratib qo'ygandan keyin boshqa vasiqalarni qo'lida tutib turib bulardan qaysilarining ishlarini avval ko'ramiz deb so'radi arbob ro'zidan avval shodmonning ishini ko'ring dedi va qori ishkambaga qarab sizdan pul olib qarz berganlarimning eng avvalgisi shu deb go'yoki hammadan burun uning ishini ko'rdirishining sababini anglatdi noyib o'z qo'lidagi vasiqalaridan birini ajratib o'z odamiga shodmonni olib kel dedi va arbob ro'ziga qarab keyingi uch yil orasida topgan davlat va hashamatingizning bosh bulog'i bo'lgan shodmonni hammadan burun quritar ekansiz deb kuldi de. noyibning odami arbobning xizmatchilaridan bo'yracha olib kelib supaning ustiga mehmonxonaning noyib o'tirgan yuqori eshikning ro'parasiga yoydi va shodmonni chaqirish uchun supadan tushib ketdi u ko'chada arbob ro'zining darvozasi oldida o'tirgan odamlar orasida shodmonni imlab chaqirib shariat bo'yrasi ustiga o'tkazayotganida noyib o'z oldida o'tirgan arbob ro'ziga qarab siz ham chiqing shariat bo'yrasi ustida javoblaringiz bilan baqamda o'tiring dedi hali shundaymi men ham chiqaymi degan holda arbob o'rnidan turdi albatta dedi noib shariat yuzasidan kim bersa bo'lsin murofa vaqtida javobgar da'vogar bilan baqamda lozim. arbob shariatning bu qoidasini va uni ijro qilayotgan noibni mazxara qilganday kulimsirab mehmonxonadan chiqdi va shodmonning yoniga borib o'tirdi. noib qo'ldagi vasiqaga qarab shodmon yusuf o'g'li kim deb so'radi men taqsir dedi shodmon sen bundan 3 yil burun arbob ro'zidan 1000 tanga qarz olib ekansan to'g'rimi shu ming tanga badalga to'rttanob yeringni shariy bay bilan xat qilib bergan ekansan to'g'rimi to'g'ri shu to'rttanob yerni o'zing arbobdan har oyda sakson tangadan ijaraga olgan ekansan to'g'rimi to'g'ri noyibning keyingi savoli va shodmonning javobini eshitgan qoreshkamba ilonday bir to'lg'anib oldi va o'z ko'nglida sen har bir yuz tanga uchun oyda uch tanga olganing holda bu noinsof arbob mening pulimning ustidan har yuz tanga uchun beshfoyda olgan ekan dedi va arbobning o'zining haqida jar qilganini uning yuziga darhol urmoqchi bo'lib bo'ynini eshik tomonga cho'zdi lekin arbobning o'zi bilan kelishganda aka ot bo'ling it bo'lmang degan gapi esiga kelib o'zini kuch bilan to'xtatdi va davom qildi yana shu vasiqa yozilganda sen agar arbob searbobpuini talab qilsa darhol to'layman agar talab qilgan vaqtida yerning ijara pulini yoki tani pulini to'lay olmasam shu to'rt tanob ar yerni arbobga topshirishga majburman deb iqror qilgan ekansan to'g'rimi to'g'ri hozir arbob o'z pulini yerning keyingi bir yillik ijara puli bilan birga undirib berishni mendan so'rab arz qildi o'sha pullarni to'lashing kerak taqsir dedi shodmon men shu uch yillik qarzdorlik muddatimda arbobning pullarini o'z vaqtida to'lab keldim bundan boshqa arbobning dehqonchilik ishlarida o'z ho'kizim eshagim va ketmon hamda o'rog'im bilan yordam berib turdim o'zim ham shu yil qutuladigan yilim deb o'ylagan edim lekin pullarni tayyorlab berish uchun arbob amakimdan o'n besh kun muhlat so'rayman hali aytib o'tganim xolis xizmatlarimni nazarga olib menga besh kun muhlat berarlar deb umid qilaman nima qilasiz arbob o'n besh kun muhlat berasizmi deb arbob ro'zidan so'radi yo'q dedi arbob bir kun ham muhlat bermayman hozir pulimni bersangiz bering bo'lmasa yerini menga topshirsin xo'p deb noib shodmonga qarab gapga kirishdi modomiki o'n besh kundan keyin pulini to'lamoqchi ekansan hozir to'la qo'y janjalni cho'zib nima qilasan hozir naqd pulim yo'q o'n besh kundan keyin qayerdan pul topasan bundan uch yil burun arbobdan qarzdor bo'lgan kunlarimda shu qarzni to'lash niyati bilan o'sha to'rt tanob yerning bir tanobiga ro'yon ekib edim ro'yon ildizdan qizil bo'yoq yasaladigan o'simlik mana shu ro'yonni qazib olaman agar xudo bersa undan ming yuz tangalik hosil chiqadi bundan tashqari tano berilmagan paxtam bor sen birovning qarzini to'lash niyatida bo'lsang nega bu kungacha o'ha paxtani terib teribbermgdeb noib shodmonning so'zini o'ldi men paxta ochila boshlashi bilanoq terib sotib arbobga topshirmoqchi bo'lgan edim ammo bu kishining o'zlari paxtani bebaraka qilma qarab tur hammasi ochilsa birdan o'lchab baholab o'zimga berasan paxta ko'tarib bozorga borib ovora bo'lib keragi yo'q dedilar shuning uchun paxta shu kungacha terilmay qoldi ustida tika turgan arbob hamid ro'ziga xitob qilib shodmonga eshittirib aytdi keling arbob aka o'n besh kunlik gap ekan muxlat bering yuzga chidagan yuz biriga ham chidar deganlar uch yil chidagan odamo' yo'q endi bir kun bir soat hatto bir daqiqa ham chidamayman hozir shu vaqtning o'zida shu shariat poyrasi ustida qozikolvon o'rninlarida o'tirgan noib eshonning huzurlarida pulimni bir yillik foydasi bilan to'lasin nima deysan deb noib yana so'radi shodmondan hozir bera olmayman o'n besh kundan keyin to'layman bo'lmasa o'sha to'rttanob yerni arbobga topshirishing kerak yerlarni topshirish uchun ham o'n besh kunlik muhlat kerak dedi shodmon nega yerni ham biror narsani sotib tayyorlaganingdan keyin topshirasanmi dedi masxaralab axir yerni topshirish uchun uning ichida yetilgan hosillarni yig'ishtirib olish kerak emasmi siz nima deysiz dedi noib arbobga qarab arbob rad alomati bilan bosh chayqagandan keyin noib eshon yana bir marta o'sha qo'lingizdagi xatga qarang qani unda yer topshirilgan vaqtda uning ichidagi hosillar yig'ishtirib olinadi degan gap yozilganmi dedi noib qo'lidagi vasifaga ko'z tashlab olib yo'q bunday gap yozilmagan dedi unday e bo'lsa shu soatning o'zidayoq yerni menga ichidagi bilan topshirishing kerak dedi arbob shodmonga qarab arbobning bu talabiga siz nima deysiz deganday de qilib shodmon noibga qaradi arbobning gaplari shariatga muvofiq dedi noib agar yerning ichida omoch tish ketmon va shular kabi u yoq bu yoqqa ko'chiriladigan asboblaring bo'lsa yig'ishtirib olasan ammo yerdan o'sgan va haligacha yerdan ajratib olinmagan paxta ro'yon va jo'xori kabi ekinlarni yer bilan arbobga topshirasan dedi shodmon jiddiylashib bunday haqsizlik insofsizlik talonchilikka men bo'ysunmayman nima deding dedi noib o'rnidan bir ko'tarilib o'tirib jahli chiqqan holatda haqsizlik insofsizlik va talonchilik deb mening hukmimni aytasanmi shariat hukmiga aytasanmi yoki arbobning talablarini aytasanmi kimning bersa bersin haqsizlik insofsizlik va vatalncik dedi shodmon avvalgi gapini ta'kidlab to'g'ri haqsizlik insofsizlik va talonchilik degan ovoz ko'chadan kirib devor ustida tomoshabin bo'lib turgan dehqonlarning og'izlaridan ham chiqdi bular kim deb noyib o'z shodmonni yoqlab ovoz bergan odamlar to'dasini ko'rsatib bular ham arbobdan qarzdor bo'lib bugun ishlari ko'riladigan odamlar urib chiqaringlar bularni o'z navbatlari yetgandan keyin kelib javob beradilar boshqalarning ishi ustida qilinglar deb bularni hech kim chaqirgan emas dedi noyib o'z boz noyib odamlari u dehqonlarning o'zlariga hujum qilishlaridan qo'rqdilar shuning uchun ularni urmatlar so'kmatlar va turtmadilar faqat yumshoq gaplar bilan tushirib darvozadan chiqarib yubordilar tomoshabin dehqonlar tomoshabinqon tushirilgandan keyin noyib shodmonga qarab sen xoh bo'ysun xoh bo'ysunma yerdagi hosillari bilan birga arbobniki e bo'ldi ammo sen shariatni qozikalon noibi bo'lgan meni va yurtning mo'tabar odamlaridan arbobni suykaning uchun gunohkor sanalib qamoqqa olinasan dedi va o'z odamlariga qarab buni vaqtincha arbobning otxonalariga qamab qo'yinglar kechqurun qaytishda işte, olib borib xat yozib shariat panoh ixtiyoriga yuboraman dedi noibning odamlari shodmonni shariat bo'yrasi ustidan tushirib arbobning otxonasiga qamadilar va navbat boshqa javobgarlarga keldi shodmonning boshiga kelgan balo va falokatdan ibrat olgan boshqa qarzdorlar arbobning talabi va noibning hukmiga ko'p qarshi turmadilar va u bilan talashib tortishib o'tirishni foydasiz balki o'zlari uchun zararli balkicib arbobning nomiga xatlangan yerlardagi terilmagan paxtalari o'rilmagan tarqonoqlari qayrilmagan jo'xorlari qazib olinmagan sabzi piyoz sho'lg'om lavlagi va royon kabi hosillar bilan birga topshirdilar endi navbat muhsin bilan nazarning ishiga kelgan edi noyib o'z odamlariga muhsin bilan nazarni olib kel deb buyruq berdi noibning odami nazar bilan muhsinni olib kelib arbobning ishorati bo'yicha muhsinni shariat bo'yrasi ustiga əsə o'tqazdi va uning yoniga arbob ro'zi ham joylashdi noyib vasiqaga qarab muhsindan sen bundan ikki yil burun arbob ro'zidan bir ming besh yuz tanga olib shu mablag' badaliga olti tanob yeringni shar'iy bay bilan sotib edingmi deb so'radi bir ming besh yuz tanga badaliga arbobga olti tanob yerimni shar'iy bay bilan sotib edim va yerni o'z ijaramga olib ijara pulini to'lab kelgan edim lekin bundan bir oy burun arbobning tani pullari ham berib yerni butunlay bu kishining qo'lidan qutqazdim javob berdi tani pulini to'lagan bo'lsang nega yerning vasiqasini arbobning qo'llaridan olmading deb yana savol berdi noib pulni kechalab berib edim arbob erta kunduzi kuni vasiqani topib beraman deb meni ishontirgandilar men ham bu kishiga ishonib ketdim ertasi kelib bu kishidan vasiqani so'raganimda pulni olganlaridan munkir bo'ldilar va sen niyatingni uzding sendan ko'nglim cho'chidi endi yo pulimni topib ber yoinga yerni topshir deb meni qiynay boshladilar munkir bo'ldilar tan olmadilar pulni berganingga guvohing bormi qorong'i kechada pulni topshirdim xudodan boshqa guvohim yo'q degan holda muhsin o'z qo'yin cho'ntagidan bir xat chiqarib murofa ustida tikka turgan noibning odamiga uzatdi u odam xatni muhsinning qo'lidan olib noibga berdi noib u xatni boshdan oxirigcha ko'zdan kechirgandan keyin arbob ro'ziga qarab bu rivoyat maqsardaf maqsari bu maqsari bilan muhsin sizga qarshi arbobning pulini berib edim ammo vasiqam uning qo'lida qolgan o'sha vasiqam berilsin deb qozidan talab qilgan va bu talabning shariatga muvofiqligi to'g'irilab mahrning bir chekkasiga rivoyat yozib buxoroning bir juda mo'tabar muftiylari o'z muhrlarini bosganlar dedi va o'z gapini davom qildirib arbobdan siz buning davosiga nima deysiz darvoqe u sizning pulingizni berganmi vasiqasi sizning qo'lingizda qolganmi deb so'radi o'limdan xabarim bor bunday ishdan xabarim yo'q deb javob berdi arbob noyib muhsinga qarab shu davoingni isbot qilish uchun qasam ichasanmi deb so'radi isbotdan ojizman arbob ro'zi qasam ichsin men uning pulini ikkinchi marta to'lab yoki yerni topshiraman dedi bu janjal kelajak jumagacha mavquf tursin nazarni o'tqaz dedi noyib o'z odamga mavquf to'xtatib qo'yilgan muhsin bo'yra ustidan turdi va nazar o'tirdi noyib uning vasiqasiga qarab sen arbob ro'zidan bir ming ikki yuz tanga qarz olib besh tanob beringni unga shariat bay bilan sotib edingmi deb so'radi ha deb iqror bildi nazar xo'p dedi noib hozir arbob o'z pullarini qaytarib berishingni yoki o'sha tanob yerni topshirishingni talab qiladilar sen nima deb javob berasan men pul ham bermayman yerimni ham bermayman dedi nazar uzil kesil qilib sababi so'radi noyib chunki men arbobning tani pulini butunlay va foydasini orttirib to'laganman murofa ustida pulning foydasi dema chunki shariat yuzasidan durust bo'lmaydi yerning ijara pulini de deb noib nazarga tanbih qilgandan keyin xo'sh sen muhsin kabi qorong'i kechada yolg'iz o'zing guvohsiz berdingmi deb piching qilib so'radi yo'q men qorong'i kechada emas kunduz kuni guvohsiz emas balki bo'lmaxoron qishlog'ining Ar oqsoqoli arbob hamidning oldida berdim dedi nazar siz nima deysiz deb so'radi noyib arbob hamiddan men dedi arbob hamid nazarning arbobga nazar. ar bir ming to'rt yuz qirq tangani besh tanob yerni bir yillik ijara puli deb berganini bilaman boshqasidan xabarim yo'q dedi o'tgan qishda dedi nazar boshi ustida tikka turgan arbob hamidga qarab bunga bir bog'beda ikki tanga bo'lgan vaqtda mening ikki yuz bog' bedamni arbobga olib borib berib pulini kuzda hisoblaymiz demaganmidingiz xo'p bersang ham ikki yuz tanga bu bilan sen arbobga 1640 tanga to'lagan bo'lsang arbobning sening bo'yningda yana 1000 tangalar qoladi dedi hamid yo'q mening pulim ortadi dedi nazar kulimsirab qanday qilib deb so'radi noib mening eshitishimga qaraganda arbob menga bergan 1200 tangani shaharlik foydaxo'r qorni katta qoridan har yuziga oyda 3 tanga foyda bermoqchi bo'lib olgan bu hisobga 1200 tanganing yillik foydasi 372 yuz yetmish tanga bo'ladi bu Bo pulni tani puliga qo'ysak 1570 ming besh yuz yetmish tanga bo'ladi holbuki men arbob ro'ziga guvohligi bo'yicha 1640 ming olti tanga to'laganman demak mening 68 sakkiz tangam arbobga ortiq ketgan hamyoningni kengroq tikib qo'y mendan 68 tangani qaytarib olasan dedi arbob ro'zi piching qilib muttahamlik dedi noyib o'z öz o'ziga va nazarga qarab gapni cho'zib o'tirma hozir shariat bo'yrasi ustida arbob ro'ziga ming tanga berasanmi yo besh tanob yerni topshirasanmi deb so'radi arbob ro'zidan qarzim yo'q yerimni ham hech bir kishiga bermayman olib borib qamab qo'y bu muttahamni dedi noyib o'z odamiga muttahamsizlar o'g'li degan holda nazar arbob ro'zining otxonasiga sudraldi sizlar ham shariatingizga ham kishining ko'ngli ishonmay qoldi dedi bo'yradan turib mehmonxonaga kirgan arbob ro'zi noyibga qarab qaniqani nega so'radi noib siz doim dedi arbob o'zi menga shariat bizning qo'limizda uni har vaqt sizning foydangizga ishlataman der edingiz bugun butunlay muhsinning foydasiga ishlatib yubordingizku durust men shariat bizning qo'limizda deb edim ammo mening qo'limda degan emasman dedi noib mendan boshqa ham shariat peshvolari bor ular muftiylar ular muhsinga yo'l topib berganlar albatta ular bu yo'lni unga arzonga sotmaganlar ular ham shariat ustidan non yeyish kerak agar men ular yozib bergan rivoyatni yirtib tashlasam ular meni o'ldirmasdan qo'ymaydilar demak juma kuni bo'ladigan murofada ham men uchun biror yo'l yo'qda dedi umidsizlik bilan bor dedi noib agar qasam ichsangiz ishni siz yutasiz men qasam ichmayman nega holbuki boshqa vaqtlarda kerak bo'lmagan joylarda kunda necha marta qasam ichasiz-ku? u boshqa gap dedi arbob agar men shariat be'rasi ustida qasam ichsam qasam urgan deb hamma mendan qochadi men bir yo'l yo'riq bilamanki dedi qoriishkamba u yo'lga qarshi na muftilar rivoyat mahsar qilib bera oladilar va na sizga qasam ichishga to'g'ri keladi o'sha yo'lni menga ko'rsating dedi arbob o'zi quvongan holda qorishkambaga men bu yo'l bilan borib bu muttaham muhsindan o'chimni olay muhsinning ishini endi yutqazdingiz lekin agar bundan buyon dehqonlar bilan qiladigan muomalalaringizda meni o'zingizga teng sherik qilsangiz u yo'lni sizga o'rgataman mayli teng sherik qilaman aytingchi u qanday yo'l qozixona vasiqasi o'rnida veksel dedi qorishkanba va ketmoqchi bo'lib o'rnidan turdi bu kungi majlis shu bilan tugadi murofa voqeasidan o'n 12 kun o'tgandan keyin buxoro ko'chalarining birida ishkanba gangib yurgan muhsinga duch kelib biror qalin oshonasini ko'rganday u bilan ko'rishdi va undan arbob rozi bilan bo'lgan keyingi murofasining natijasini so'radi nima bo'lar edi unga qasam ichishga tayyor keldi u bundan bosh tortdi noyib eshon pulini to'lagan deb hisoblab yerni mening foydamga hukm qildi dedi yaxshi bo'libdi dedi qori va quvongan ohang bilan va arbob rozidan istihola qila boshladi u kuygur meni ham aldagan ekan o'zining ham eshitgandirsan o'sha senga qarz bergan bir ming besh yuz tangani har yuz tangasiga oyda uch tangadan mendan ko'targan edi eshitishimcha senga yetti tangadan foydaga qo'ygan yetti tangadan qo'ysa go'rga edi dedi muhson menga har yuz tangaga oyda to'qqiz tangadan qo'yib edi obbo xudo bexabar ey dedi qorishkamba xo'p boblading da necha tanga harjlading deb so'radi 4 muftiyga 200 yuz tangadan sakkiz tanga berdim noibga ham biror narsa albatta moylamagan arava yurmaydi deganlardek 200 yuz tanga bilan u kishining tomog'ini ham moyladim demak 1000 tanga bilan 1500 besh yuz tangalik davodan qutulibsanda juda soz gap pulda emas gap yerni arbobning qo'liga o'tishdan saqlab qolishda edi bo'lmasa 1000 tanganing şey o'zi ham hozir 1500 besh yuz tangaga yozdi e qanday qanday deb so'radi ishgan va afsuslanganday u ming tangani menga meni muftiylar bilan tanishtirib ishimni tayyorlab bergan bir kishi bir oyda to'lashim sharti bilan kunda o'n tangadan foydaga topib bergan edi tunov kuni bir oy to'ldi ming tanga ming uch yuz tanga bo'ldi lekin hali men pul topolmay ovora yuribman voy noinsof ey bu odam arbob o'zidan ham battarroq chiqibdiku to'g'ri menga kelsang bo'lmasmidi men arzon foyda bilan senga qarz berar edim qaydan bilay siz arbob ro'zi bilan juda inoqlashib ketgan edingiz unga zarar bo'lgan pulni siz topib bermasiz deb o'yladim avvali shuki sudxo'r sudxo'r bilan inoqlashmaydi ular bir biriga itu mushukdek dushman bo'ladi ikkinchisi shuki arbobning mendan har yuzi 3 tangadan olgan pulni boshqalarga 8 tangadan 10 tangadan foydaga qo'yganini bilib undan juda ham ranjidim u xudo bexabar ham xa, mening haqqimga ham kambag'al dehqonlar haqqiga insofsizlik qilgan menga ko'nglingiz ishonib qarz bermoqchi bo'lsangiz hali ham vaqti o'tgan emas agar otalik qilsangiz men yaqin kun o'n tanga to'lanadigan og'ir foydadan qutilar edim mayli dedi qorishkambi hozir senga necha tanga kerak shu kunning o'zida qarzim haligi odamdan bir ming uch yuz o'n tanga bo'ldi siz pulni necha kundan keyin bersangiz har kun o'n tangadan pulga qo'shiladi hisobga to'g'ri bo'lsin 1400 tanga kerakdi, ortganini yana biror dardingga da'vo qilarsan xo'p mayli foydasini qanchadan qanaqa qilasiz har 100 tangasi sen uchun oyda 5 tangadan arbobdan olgan narxingdan 4 barobar arzonroq o'zingiz arbobga bergan narxingiz bilan oyda 3 tangadan bermaysizmi yo'q dedi qorieshkamba hali ham shu ishni arbobni xafa qilish uchun qilayotirman bo'lmasa men hamroh rafiqqa har yuzi 6 tangadan qo'yib edim hamroh rafiqning nomini eshitgan muhsin uning voqeasini eslab kaya qayg'uga cho'mib qoldi chunki qori ishkanbaning necha yillab hamroh rafiqdan foyda yeganini u to'lay olmay kasod bo'lgandan keyin uning yerini arbob ro'ziga sotirib olganini bilar edi shunday bo'lsa ham uning qori ishkambadan qarz olishdan boshqa chorasi yo'q edi shuning uchun biroz o'ylanib turgandan keyin xayr mayli qancha yerni qancha muhlatga xat qilib keltiray deb so'radi menga qozixonada yoziladigan vasiqang ham kerak emas yering ham kerak emas muhsin qorishkambaning bu gapidan ayniqsa yering ham kerak emas degan gapidan qancha quvongan bo'lsa shuncha ajablanib so'radi yerni xatlash kerak bo'lmasa bu mening yer to'g'risida qo'rqib bezonglab turgan yuragimni tinchlantiradigan sizning unutilmas bir yaxshiligingiz bo'ladi ammo xat kerakemas deganingiz boisi nimada menga pulingizni hech bir hujjatsiz berasizmi senga rahmim kelgandan hujjatsiz ham beraveraman lekin hozir butunlay hujjatsiz emas qozixona vasiqasi o'rnida veksel degan ruscha hujjat bilan beraman dedi ishkamba va muhsinning ruscha hujjat nomini eshitib shubhalanib ikkilanib turganini sezgandan so'zini izohlashga kiritdi yering arbob ro'ziday nuqul yerga ko'z tikkan kishiga kerak menga yer kerakmas aksincha qishloqqa chiqib dehqonchilik qila olmayman ammo veksel mening uchun kerak nega deb so'radi muhsin shubhali ohang bilan chunki men boshqalar bilan oldi berdi qilmoqchiman agar 100 ming tangalik qog'oz vasiqasini bankka olib borsam bir pulga ham olmaydi ammo kim bilsa bi'lsin biror kishi qo'l qoyu qo'ygan vekselni olib borsam uning ustidan menga qarz beradi dedi qorishkanba muhsin beradigan vekselni misolga olib so'zini davom qildi masalan sen menga ikki ming tangalik veksel bersang men uni olib borib bankka qo'yib uning ustidan 1000 tanga qarz olib yana biror dardimga davo qila olaman xo'p qachon kelay deb so'radi muhsin ko'ngli biroz tinchlangan vaziyatda ertaga vaqtliroq kel dedi qorishganba vekselga qo'l qo'yish uchun xat savoding bormi deb so'radi yo'q mayli zarari yo'q notariusning oldiga boramiz biror xat savodli odam sening iltimosing bilan qo'l qo'yadi qori ishkanba muhsin bilan gaplashib kelishilganining ertasiga uning o'zi bilan kogonga olib bordi kogonda undan sen mening pulimni qachon to'lamoqchisan deb so'radi yanagi yi yig'im terimda bir yildan keyin degin ha bir yildan keyin bera olaman unday e bo'lsa bir ming to'rt yuz tanganing bir yillik foydasini hisoblab tanani qo'shamiz qanchaki bo'lsa o'shanga yarasha veksel berasan mayli hisoblab qo'shing qorishkanba bir ming to'rt yuz tanganing foydasini har yuzi bir oyda besh tangadan hisoblab sakkiz yuz qirq tanga chiqardi va buni 1400 ming tangaga qo'shsak 2240 tanga bo'ladi dedi demak shu mablag'ga yarasha veksel berishim kerak bo'larkanda bundan ko'proq mablag'ga veksel berishim kerak bo'ladi nega chunki notariusning xarji bor veksel qog'ozini sotib olish kerak sening iltimosing bilan qo'l qo'yadigan odamga biror narsa choy puli deb berish kerak bularga qancha xarj bo'ladi taxminan 160 tanga hammasi qancha bo'ladi ikki ming to'rt yuz so'mga dedi qoriishkamba va buxoro tangasini rusiya so'miga aylantirib uch yuz oltmish so'mlik veksel olishimiz kerak bo'lar ekan deb bankka ketdi qori ishkamba vekselni olib chiqqandan keyin bir xat savodli odamni topib muhsin bilan uchovlashib notariusning oldiga kirdilar u yerda u odam muhsinning iltimosi bo'yicha tarixsiz oq ok vekselga qo'l qo'yib berdi qori ishkamba xonadan chiqib muhsinga pul berdi muhsinni qishloqqa kuzatayotib mana bu veksel degan narsa juda tashvishli hujjat men bu hujjat sizlarning qishlog'ingizga pulga muhtoj bo'lgan hamma dehqonlarni ularning yeriga ko'z tikkan arbob ro'zi kabi odamlarning qo'llaridan qutqazaman kimki pulga muhtoj bo'lsa mening oldimga boshlab bering, dedi xo'p dedi muhsin va o'z jo'nadi muhsin qoriishkambaga veksel bergandan 2 oy o'tgandan keyin sangsabs qishlog'ida arbob ro'zning hovlisida uncha katta bo'lmagan bir yig'in barpo bar, bo bo'lgan edi yig'inda ko'p vaqtdan beri bu hovliga kelib ketib yurganlardan noyib uning odamlari va ishkamba bo'lsa ham bo'lmaxorn va sangsab qishloqlarining kattalari yo'q edi lekin ularning o'rinlariga bundan burun bu hovlida ko'rinmagan bu yerga sira sira kelib ketmagan ikki kishi ko'rinar edi bu odamlardan birisining ust kiyimi va boshidagi sallasi amaldorlarnikiday bo'lsa ham kiyimi ruslarnikiday kostyum edi u birisi bo'lsa tamoman yevropacha kiyingan edi bu kungi ziyofatda dasturxon usti burungilarday turli ovqatlar qovurilgan tovuqlar qaynatilgan qazlar qobulli palovlar bilan to'la bo'lsa ham bu ikki odamning oldida bu dasturxon ustida bundan burun ko'rilmagan ikki tovuq ovqat turar edi tovuqlardan birida kartoshka bilan qovurilgan kotlet bo'lib ikkinchisi jarkob bilan to'la edi bu ikki odam ovqatni boshqalarday bir tovoqda birgalashib qo'l bilan yemay oldilariga kichkina tovoqchaga katta tovoqdan suzib olib pichoq bilan kesib vilka bilan yemoqda edilar bu ikki odamning oldida ikki ryumka bilan ikki shisha ichkilik ham bor edi u odamlardan sala cho'pon kiygani shishalardan birisining qo'liga olib shishaning qorniga yopishtirilgan qog'ozga qarab o'z öz o'zicha konyak dedi cho'zib konyak nima deb so'radi qorishkamba u odamdan konyakmi dori dedi u odam ayniqsa siz kabi keksaygan va ko'proq ovqat yeyishni sevgan odam uchun birdan bir dori u odam shishani ochdi va oldidagi ikki ryomkaga quygandan keyin sizga ham bir piyola quyib beraymi qori aka deb qori ishkambadan so'radi yo'q mening ishtaham işte uchun unaqa dorilar kerakemas agar ruxsat bersangiz oldiniga g'alati kaboblarga sherik bo'layin dedi qori ishkamba lekin u odamning marhamat qiling deb ruxsat berishini kutmasdan ikki tovoqdagi jargov va koketlarning yarmidan ko'prog'ini olib o'z oldidagi palov tovog'i ustiga bosdi va undan keyin hech kimga qaramay va hech kimning gapiga javob bermasdan pishillab yeya boshladi ovqat va qovun tarvuzlar yeyilgandan keyin dasturxonni yig'ishtirib olib choy keltirdilar va choy ichilayotganda noyib yevropacha kiyingan odamga qarab ishga kirishmaysizmi deb so'radi kirishamiz javobgarlarni chaqiringlar dedi u odam noib o'z odamga muhsan safarali po'lot va temirlarni chaqirib kel deb buyurdi ichidan yevropacha kiyinib ustidan chopon kiyib boshiga salla o'ragan odam portfelini ochib uning ichidagi o'nlarcha vekseldan bir nechtasini ajratib tizzasiga qo'ydi noibning odami chaqirilganlarni supaga olib chiqib noyib o'tirgan eshikka tiyor qilganda portfelli kishi noyibning odamiga qarab bu yer qozixona emas bularni mehmonxonaning ichkarisiga bizning oldimizga olib kiring dedi javobgarlar mehmonxonaga kirib o'tirganlaridan keyin portfeliodam bir vekselni qo'liga olib muhsin kim deb so'radi men sen qora ismatullodan uch yuz so'm qarz olib veksel bergan ekansan Qora o'z pullarini talab qilganlar mana o'sha pulni to'lashing kerak men dedi Muhsin. qora amakimdan 1400 buxoro tangasiga teng bo'lgan 200 so'm qog'oz aqchani naqd olganman qolgan 150 yuz bersa, pulning 1 yillik foydasi va veksel berish xarajati hisoblangan edi gapni ko'p cho'zib o'tirma dedi portfelli odam bu yer qozixona emas 360 yuz so'm pulni hozir berasanmi yo'qmi bitta javob ber ha yo' yo'q 1 yil va'da bilan olib ustiga 1 yillik foydasi ham qilingan qarzimni qanday qilib 2 oy o'tar o'tmas to'layman dedi muhsin vekselga qo'l qo'yib bergan vaqtingda dedi portfelli odam unga muddat yozilmagan ekan qarz berib oq veksel olgan odam veksel qo'yil qo'yilgan kundayoq o'z pulini talab qilib undirishga haqqi bor hali ham qori aka senga rahmdilik qilib ikki oy kutganlar axir men ikki oyda bir yillik foydani to'laymanmi dedi muhsin uning bizga daxli yo'q biz shu uch yuz oltmish so'mni shu kundayoq undirishimizni bilamiz zakon shu bu qanday bedodlik qanday insofsizlik noyib yep. muhsinning so'zini bilib og'zingni yum sen otpodshoh hazratlarining zakonlarini insofsizlik deyayotgan bo'layotirsanmi bu qozixona emaski pora berib muftiylardan rivoyat olib qarz beruvchiga qasam bersa bu oq oqpodshoning zakonlari bu zakon muftiylarning rivoyati u yoqda tursin toshni kesadi dedi arbob ro'zi xo'p uch yuz oltmish so'm pulni hozir berasanmi yo'qmi deb portfelli odam so'radi men bunday tuhmat bilan bo'ynimga yuklangan pulni bera olmayman vaqtni o'tkazmay torgni boshlash kerak dedi yevropacha kiyingan odam portfelli odamga qarab torg bormi oshuvchi savdosi yana biroz sabr qilinglar men bunga tushuntiray deb noyib muqsinga qarab gapga kirishdi sen bergan veksellarni qori aka bankka qo'yib ustidan pul olgan qori olgan pul va'dasi yetganda bank veksellarni notariusga yuborgan notarius undirish uchun kobondagi sudyaga yuborgan sudya yo pulni undirib bering yoki qarzdorning mol mulkini sotib bunga to'lating deb qozi o'z ijrochisini yuborgan qozi janoblari veksellar va ishlar bo'yicha o'z tilmochlari bo'lgan bu ukamni portfeli odamni ko'rsatib bu yerga yuborgan endi 360 yuz so'mni naqd qilib berish agar buning uddasidan chiqmasang mol mulking borma savdosi bilan sotilishga ko'nib jim boshqa ilojing yo'q men bunday savdoga ko'na olmayman ko'nsang ko'nmasang bo'ladigani shu dedi Tilmoch va boshqa qarzdorlarning ishi ustiga o'tdi safarali po'lot va temirlar bilan ham muhsin bilan bo'lganday ularning ham mulklarini borma oshucha savdosi bilan sotib qor ishkanbaning qarzini undirishga qaror berdilar undirish kunidan bir hafta burun bir ming tanga naqd pul qarz olib qarz bilib, qoy urib, ki, u pulning yillik foydasi bilan birga ikki ming yuz tanga qarzdor bo'lib oq vekselga qo'l qo'yib bergan temirning shovqin suroni osmonga ko'tarildi sen kabi vahshiylarga zakon bilan emas vaxshiylarcha muomala qilish kerak tilmoch temirni urib qamashga buyurgandan keyin hammalari borma oshu savdosi uchun dalaga yer boshiga chiqdilar borma oshi savdosi bo'ladigan joyga ko'p odam to'plangan bo'lsa ham savdoga oz odam qatnashdi va tanoba ikki ming ikki ming besh yuz tanga turadigan yerlar uch yuz to'rt yuz tangalik baho bilan arbob ro'zi qo'liga o'tdi savdo tugab qarzdorlarning yerlari arbob ro'zi qo'liga va u yerlarning pullari ishkambaning cho'ntagiga kirib bo'lgandan keyin tilmoch noyibga qarab hargo'sh qishlog'iga borib u yerdagi ishlarimizni saranjon qilganimizdan keyin qaytishda yana arbobnikiga kiramiz ungacha sizlar o'zaro hisoblarni aniqlab qo'yinglar dedi va o'zi sud ijrochisi bilan birga faytonga minib hargo'sh qishlog'iga jo'nadi xo'sh dedi qorish va arbobga qarab uning mehmonxonasiga kirib o'tirganlardan keyin endi o'zaro hisobni aniqlang men tezroq shaharga qaytay kun kechikib qoldi men bilan sizning qanday aniqlanmasdan qolgan o'zaro hisobimiz bor dedi ajablanib siz o'z pulingizni 1 yillik foydasi bilan temirdan bo'lsa 2 yillik foydasi bilan to'lab undirdingiz men bo'lsam ko'p vaqtdan beri ko'z tikib yurgan yerlarni qo'lga kirgizdim noma amom salom. o'rtada bo'lishi lozim bo'lgan boshqa xarajatlarni ham men ko'taray yana nima deysiz yana qanday boshqa xarajatlar bor deb so'radi qoriish kamba o'zini bilmaslikka solib xo'p ziyofatni hisobga olmaylik lekin o'z odamlari bilan birga necha kundan beri bizning ishimiz ustida ovora bo'lib yurgan noyib eshonga tuzukroq hadya berishimiz kerak emasmi arbobning bu gapini noib bosh qimirlatib tasdiqladi qora ishkanba ham noibning oldida bu gapga qarshi chiqishga botina botinolmadi va arbob o'z gapini davom ettirdi bundan boshqa tilmoch bilan sud ijrochisiga ham aroq puli berish kerak bo'ladi bu yerda ichgan konyaklari kifoya qilmaydimi so'radi qori ishkanba yo'q kifoya qilmaydi dedi noib shuning uchun biz qaytishda işte kiramiz dedi bu gapning ma'nosi biz uchun pul tayyorlab qo'yinglar deyishdan boshqa narsa emasdir siz ularning gaplarining ma'nosini yaxshi tushunar ekansiz dedi qoriishkanba albatta dedi noyib bo'rilar tilini bo'rilar tushunadi demaganlarmi xo'p bularga ham ming tanga ketdi deng qolgani nima bo'ladi deb so'radi qoriishkanba yana qanday qolgani bor dedi arbob hech narsani bilmaydigan bo'lib ajablanib axir siz mening vekselbozligim natijasida dedi qoriishkanba o'ttiz ming tangaga arziydigan yerlarni o'n ikki ming tanga sarflab qo'lga kirgizdingiz mana shu sizning qo'lingizda ortiqcha qolgan o'n ming tanga nima bo'ladi deyman u mening halol haqqim, dedi arbob sira unday emas dedi qor eshkamba siz vaqtida meni o'zingizga teng sherik qilib vekseldan unga foydaning yarmisini menga bermoqchi bo'lgan emasmidingiz o'sha o'zingiz aytgancha muomlada ot bering, it bo'lmang qori akaning gaplari to'g'ri o'n ming tangadan xarajatlarni chiqarib qolganini ikkiga bo'lib ikkalangiz olishlaringiz kerak deb noyib bu it bo'layozgan ikki odam oralarini kelishtirdi yoz vaqti qovun pishig'i chog'lari edi she'rkorlik bir dehqonning o'g'li bizning hamsaboqlarimizdan bir necha sheriklarini o'z qishlog'iga qovun sayliga chiqardi chaqirilganlardan biri men edim biz chaqirilganlar o'zaro kelishib sho'rko'lga piyoda borishni lekin kunning issig'ida azob tortmaslik uchun tong vaqti buxoro shahar darvozasi ochilgan vaqtda yo'lga tushishga ahd qildik lekin va'dalashgan kunimizdan bir kun burun mening oyog'imga rishta chiqib shishib ketdi qishloqqa piyoda borolmaydigan bo'ldim rishta buxoroga xos kasallik edi bu bilan og'rigan odamning badanida belidan pastda ersimon qurt paydo bo'lardi hozir bu kasallik yo'qolib ketgan ammo ular meni qoldirib ketmasliklari va men uchun qayerdan bo'lsa bürse bo'lsin biror arava topajaklarini aytdilar ha va'dalashgan kundan kien, bir kun keyin yo'lga chiqishga qaror berdilar ammo ot aravaning topilishi juda qiyin bo'ldi sheriklarim hop harakatlardan keyin zo'rg'a bir ot va bir eski arava topdilar chorabzal topilmadi shu sababdan tirkish va bo'yinchasiz otning gardaniga bir eski choponni o'rab aravaga qo'shib mening turar joyim vikaldosh madrasasining oldiga olib keldilar va mening hujramdan bir ko'rpa yostiq chiqarib aravaga solgach o'zimni ham suyab olib chiqib otga ingizdilar men kasalxonaga olib borlayotgan bemorday ko'rpa ustiga cho'zilib yotib suyandim boshqalar ham aravaga o'tadilar sheriklarimizdan biri aravakashlik qildi lekin uning ko'cha muyulishlarida va oldindan ot eshaklar chiqqan vaqtlarda ot aravani eplab boshqara olmaganidan bu ishda işte sira tajribasi yo'qligi bilinib turardi sheriklar unga bu ishni eplay olmagani uchun gap otib tursalar ham hech birisi aravakashlikni uning qo'lidan tortib olishga botina olmas edi biz yuz balo va uqubat bilan shaharning tor ko'chalaridan o'tib samarqand darvozasi orqali shahardan chiqdik bizning aravakashimiz shahardan chiqqandan keyin shahar qal'asi bo'ylab o'ng qo'lga burildi chap tomonimiz amir sarbozlari mashq qiladigan keng maydon edi arava maydonning sharqi janubiy burchagiga yetganda aravakashimiz otni chap qo'lga burib she'rko'lga boradigan yo'lga tushdi endi o'ng tomonimizda amirning dulkusho chorvog'ining devori cho'zilib borar va chap tomonimizda haligi maydon bo'lib maydonga borayotgan yo'l orasida keng va chuqur zovur bo'lib ichi suv bilan to'la edi bu bir necha daqiqalik yo'lda tajribasi ancha oshgan aravakashimiz mutaxassis aravakashlarda ot ustida ashula aytishga kirishdi va ashula tovushini eshitib dulkusho cho'rvog'ining devordan qarayotgan bir bog'bon qiziga ko'zi tushgach ashulasini yana avjlantirdi hatto u qizga xitoban oh voy ham deya boshladi qiz bu yuzsizlarcha gap otishlardan achchiqlanibmi yoki chog'lanibmi qo'lidagi olmani aravakashni chog'lab otdi va o'zi devor ortiga yashirindi aravakash otning yuganini egarning qoshiga tashlab o'ziga otilgan olmani ilib da qiz o'zini yashirgan tomonga qaytarib otib yana ashula boshladi olma raxshilab otdim dodey tegdimi sizga olma tekkan joyingizni ko'rsating bizga xoh ko'rsating xoh ko'rsatmang ixtiyor sizda biz hammamiz qul bo'lganmiz olmaday yuzga bizning aravakash ashulasining ikkinchi bandini hali boshlaganicha yo'q ediki o'z mayliga qo'yilgan ot chap tomonga burilib aravaning chap g'ildiragi zovur tomonga og'di oyog'im og'riyotgani uchun men o'zimga ehtiyot bo'lib turganimdan g'ildirak siljigan xamon jon achchig'idan o'rnimdan irg'ib turib o'zimni zovurning narigi tomoniga otdim ammo boshqa yo'ldoshlarim ot arava hamda aravakash zovurga ag'anab ketdilar aravaning chap g'ildiragi yoni bilan suvga botdi va gupchakning uchi zovurning yoniga tiralgandan tikka bo'lib qoldi aravaning shotisi orasida bo'lgan ot chap yoni bilan ag'anagani holda zovurning o'ng qirg'og'ini tepib tirnamoqda aravakash bo'lsa goh o'zini goh otni va goh bu ishga sabab bo'lgan qizni so'kmoqda va boshqa yo'ldoshlar butun kiyimlari bilan suvga sho'ng'ib chiqib nima qilishlarini bilmay hayron hayron qarab turar edilar shu vaqtda shahar tomondan bir sarboz kelib qoldi bu sarboz bizga yaqin kelgach birdaniga etigini yechdi shim va boshqa sarbozlik kiyimlarini yecharekan pichoqlaringiz bormi deb so'radi bizning aravakash mag'rurona ohang bilan bor degan holda qishloqda qovun sevyib yemoq uchun beliga taqib olgan pichog'ini qinidan sug'urib sarbozga uzatdi sarboz zovurga tushib aravakashning qo'lidan pichoqni oldi u bilan otning bo'yniga bo'yincha o'rnida o'rab bog'langan eski choponni otni arava qishganda tirkish va qorinbog'iga ishlatilgan arqonni kesdi da aravaning chotisini ko'tarib turib otning o'rnidan turishi uchun yo'l ochdi aravadan chiqarilib uning ostidan qutilgan ot bir ikki talpingandan keyin o'rnidan turdi va aravakash uni yuganidan yetaklab zovurdan chiqardi otni qutqazgan sarboz boshqalarning yordamlari bilan aravani sudrab uni ham yo'lga chiqardi kesilgan bo'yincha va arqonni bir birlariga tugib va ulab otni aravaga bog'lab berdi yo'ldoshlar mening ho'l bo'lgan ko'rpa yostig'imni siqib aravaga tashladilar aravakash otga mindi sarbozlik kiyimlarini kiyib yo'lga tushayotgan qutqazuvchimizga men qayoqqa borayotirsiz uka okay? dedim u mening bu gapimni masxaralaganday tirjayib shambay qozi kalon qishlog'iga dedi va tirjayishda davom etdi siz yuradigan joyning yo'li biz borayotgan joyning ustida o'tar ekan biz ham o'sha yoqqa borayotirmiz aravaga chiqib oling dedi u aravaga chiqib joylashib o'tirgandan keyin menga qarab yana tirjaydi men uning bunday sababsiz tirjayishidan shubhalanib nega menga qarab kulo uka deb so'radim u xaxolab kuldida men sizning ukangiz bo'larlik yoshda bo'lmasam kerak necha yoshdasiz deb so'radi men uning bu gapidan hushyorlanib uning to'rqiga diqqat bilan qaradim unda soqol mo'ylovdan asar ham yo'q edi bu ko'rinishga qarab unga juda ko'pi bilan 19-20 yosh berishim mumkin edi lekin yuzi burishgan qovoqlari biroz solqa bo'lgan va ko'zlari yoshlarnikiday uncha charaqlab turmasdi men qaydan bilay aftingizga qarab sizni yosh gumon qildim o'zim 20 yoshdaman dedim men 40 yoshimni to'ldirib 41 birinchiga qadam bosdim dedi sarboz o'sha aytish ohangi bilan davom qildi albatta sizning aftimga qarab meni yosh qilishingizdan ajablanishim durust emas lekin sizning meni uka deganingizga bir vaqtlar 30 yasharlik vaqtlarimda xo'jayinimning menga xizmat haqqi bermaslik uchun bola degani va qora ishkamba nomli shaharlik bir sutxorning menga hali ona suting og'zingdan ketmagan deb uni yo'qlagani esimga tushib kulgim qistadi men qora ishkamba haqida biror yangi ma'lumot olmoqchi bo'lib xo'jayiningiz shaharlikmi yoki qishloqlikmi deb so'radim qishloqdan sangboz qishlog'idan arbob ro'zi degan sutxo'r edi unday Öğr bo'lsa shaharlik bo'lgan qora ishkamba bilan uning qanday aloqasi bor edi dedim o'g'ri o'g'rini qorong'ida topadi deganlariday bu ikki sutxo'r bir birovi bilan topishgan va ikkovlashib bo'lmaxo'ron va sangsabz qishloqlardagi mehnatkash dehqonlarning uylarini kuydirgan edilar deb u qora ishkambaning haligi qishloqlar bilan qanday aloqa bo'lganini va arbob ro'zi bilan qanday topishganini birma bir hikoya qilib berdi men undan qor ishgan va shu kunlarda ham o'sha qishloqlarda oldi berdi qiladimi deb so'radim yo'q dedi u bir voqea yuz berib shu sababdan qor ishgan va u qishloqlarda oldi berdi qilish nari tursin u tomonlarga qadam bosmaydigan bo'lib ketdi hatto u qishloqlarga bordi keldi qilishdan ham qo'rqib qoldi qanday voqea yuz berdi vekseylar bilan odamlarni qarzdor qilib ularning yerlarini bosib olganlaridan bir oy o'tgandan keyin bir qorong'u kechada arbob o'zining hovlisini o'g'ri bosdi uni o'ldirib uyini taladilar va xotin bolalarni ko'chaga haydab chiqarib hovliga o't qo'ydilar mana shu voqeadan keyin odamlar bu ishni muqarrariy o'g'rilar emas balki nohaq yo'l bilan yerlarni bosib olingan dehqonlar o'ch üç olish uchun qilganlar degan ovoza tarqatdilar shuning uchun arbob o'zining sherigi bo'lgan qoriishkamba ham cho'chib qoldi arbob ro'zining hovlisini o'g'ri bosganda siz uning xizmatida edingizmi so'radim yo'q dedi u va o'zining arbob ro'zida besh yil ishlaganini oxirida haq bermay ishlashga rozi qilish uchun arbob uni qamatganini hikoya qilib berdi qamoqdan qanday qutuldingiz deb so'radim men meni qozi qamoqxonasida qancha qiynagan bo'lsalar ham arbobga ishlashni qabul qilmadim undan keyin meni mirshab qamoqxonasiga yubordilar unda ham meni ko'p qiynadilar lekin men arbobning xizmatini bo'ynimga olmadim Koyub, agar pul bersang seni qo'yib yuboramiz dedilar mirchab odamlar lekin men pul topib bera olmadim. oxiri meni qarindoshi sarbozlikdan qochib uning o'rniga o'zi sarboz bo'lishga yoki odam olib berishga majbur bo'lgan bir kishiga sarbozlik uchun sotdilar va pulni olib yedilar shu bilan sarboz bo'lib qoldim arbob o'g'rilar tomonidan o'ldirilgan vaqtda ham men sarboz edim sarboz bilan suhbatim shu yerga kelganda katta yo'ldan ajralib sho'rgul tog'iga boradigan yo'lning boshiga yetishdik sarboz aravadan tushdi men undan otingiz nima aka bilib olsak zarar qilmas deb so'radim to'ramurod dedi u va xayrxushlab shanba oqoi kalon tomonga qarab ketdi bizning aravakash otning jilovini sho'rgul tomonga qarab burdi men bora bora qorishkambaning tarjimai xolidan butunlay xabardor bo'ldim u uncha atoqli bo'lmagan bir mullaning oilasida tug'ilib unga otasi ismatullo deb ism qo'ygan ekan ismatullo besh yashar bo'lganda otasi uni avval maktabga bergan keyin u chalasavod bo'lgach qorixonaga bergan ekan ismatullo necha yillar qorixonaga qatnab quronni yodlagandan keyin otasi va qo'shnilari uni qori ismat deya boshladilar bu orada uning ota onasi o'lib unga bir hovlicha bu va buxoroning servaqf madrasalaridan ikki hujra meros qoldi qor ismat hujralardan keladigan vaqf pulini ham xatmi qur'onlardan undiriladigan pullarni o'z mahallasidagi kambag'allarga va sarmoyaga muhtoj mayda do'kondorlarga foydaga qo'ya boshladi bundan boshqa yana bir daromad yo'lini topdi mahallasidagi yosh bolalarni to'plab ularni qimor o'ynashga o'rgatdi ularga oshiqlar qartalar topib beradigan bo'ldi bolalar bir necha vaqt pulsiz keyin pul bilan o'ynaydigan bo'lishdi shu bilan qimorni o'zlariga kasb qilib oldilar qori ismatning qimordan kirimi ham shu vaqtdan boshlandi oshiqlarning chikka pukkasini olchisini bo'ylab keltirib qimorboz bolalarga sotdi hali ochilmagan qartalarni qo'ynida saqlab o'yin vaqtida qartalar dog'lanib taniladigan bo'lib qolsa qartalarni bolalarga tana xariddan to'rt barovar ortiq pulladi bulardan boshqa uning o'zi qimor o'yiniga qatnashmay tomoshabin bo'lib o'tirib yutganlardan cho'tal oldi cho'tal oshiq va qarta sotishdan to'plagan pullarni yutqizib pulsiz qolgan bolalarga birga ikki sharti bilan bir ikki kunga qarz berib daromaddan tug'dira boshladi qori ismat bu daromadlardan bir pulini ham yemay kunduzlar hujrasida turgan mullavachchalarning oshlaridan kechalari odat bo'yicha to'yqin bo'ladigan qimorboz bolalarning dasturxonlaridan qornini to'yg'izib yurdi orismatning qimorboz bolalar bilan oshnaligini ko'pga chizilmay tezda oralari buzildi bir kuni kechasi o'yin juda qizib avval oqshomdan boshlab sahargacha davom etgan bolalar orasida yutish yutqizish ko'p bo'ldi ko'p bolalar bir necha bor yutib bir necha bor yutqizdilar o'yinning adog'ida bolalar bir birovlari bilan sen ko'p yutding men yutqizdim deb bahslashib oxirida bu bahsni yechish uchun har qaysilari pullarni hisoblab ko'rmoqchi bo'ldilar sening avval oqshom qancha puling bor edi o'n tanga Hozircha 5 tanga mening avval oqshom 5 tangam bor edi hozir 3 tangam qolibdi mening 3 tangam bor edi uni yutqizdim undan boshqa qora akamdan 5 tangani olib uni ham yutqizdim bu umumiy hisobdan ma'lum bo'ldiki bolalar o'yin oxirida qolgan pullarning hammasini bir joyga to'plaganda avval oqshom hammalarining cho'ntaklarida bo'lgan pullarning yarmiga baravar keldi buning ustiga ba'zi bolalarning qora ismatdan qarzdor bo'lib qolganlari ortiqcha bolalar ajabo bu pullar osmonga uchdimi yerga kirdimi deb o'ylay boshladilar bunday hisob va tekshirishlarning natijasidan qo'rqqan qor eshgan va har qimorxonadan hammadan keyin chiqish odatining aksicha xayr bo'lmasa men ketay sizlarning bahslaringiz cho'zildi deb o'rnidan turib hammadan burun ketarmon bo'lganda cho'ntagidagi tangalar jiringlab bundan bolalarning birisi ilhom olib ey qori akam chet elga olgan pullarni hisobga olmabmizku dedi to'g'ri dedi boshqa bir bola keyin qori ismatga qarab o'tiring qori aka cho'talga olgan pullaringizni chiqarib sanang qani u bilan bizning hozirgi pulimiz avvali oqshomdagi pulimiz bilan baravar keladimi dedi qori ismat bu talabning javobiga cho'pon etagini mahkam o'rab olib yo'q men pulimni chiqarib sanamayman va biror kishiga ko'rsatmayman ham dedi biz sizning pulingizni olmaymiz faqat pulimizning cho'g'ini hisoblab ko'raylik qo'rqmang chiqaring sanang dedi haligi bola yumshoqlik bilan Yoq yoq dedi. zarda qilib ketmoqchi bo'lib zardaqilab turdi. Hali shundaymi? deb haligi bola o'tirgan yeridan uning oyoqlarini tutib o'zi tomonga tortdi qor yiqilgan hamon cho'ntagini buta orasiga tiqib hadiksiragan tiaganday qol boshini oyoq ichiga tortib yum yumaloq berib yotib oldi bolalar uning ustiga yopirilib cho'ntagidagi pullarni chiqarmoqchi bo'ldilar lekin u yosh bolalar o'ynayotgan katta to'pday har tomonga yumalab cho'ntagini qo'yib yubormadi uringlar dedi bolalardan biri va qo'lini baland ko'tarib uning yalang'och badaniga bir musht urgan edi qoriga ta'sir qilmadi yu lekin u bolaning voy voylab alamidan hali to'xtab tur seni nima qilaman deb yugurgancha borib qimor o'ynaganda kerak bo'ladigan pishiq g'ishtni tokchadan ko'tarib olib qorining boshiga urdi bu zarba bilan uning boshi yorilib obdastaning jumragidan oqayotgan suvday qon oqa boshladi bir fasldan keyin qori sullayib qolgach bolalar uning cho'ntagidagi pullarni olib qochdilar qori yarasining qoni to'xtagandan keyin biror soat yotib hushiga kelgach o'rnidan turib devorga suyana suyana uyiga ketdi qori ismat uchun soch oldirish haqini ozroq berishga bahona bo'lgan boshidagi tiksiz dog' mana shu qimorboz bolalar majlisining uning umrining oxirigacha qolgan bir yodgorlik edi lekin qori ishganba tarjimai holining shu nuqtasini o'zidan so'rab tashih va tasdiq qildirganimdan keyin unga sizning boshingizda u majlisdan shunday dog' qolganda o'sha kecha cho'tal pul qo'lingizdan ketgani sababli yuragingizda ham tuzalmas dog' qolgandir deb savol bergan edim u mening savolimga yo'q yuragimdagi dog' allaqachonlar tuzaldi qo'ldan ketgan pullar sartaroshdan boshimdagi dog' uchun saqlab qolganim soch oldirish pulidan bolalari bilan unda degan edi qori ismat chetal pulidan va qimor majlisining hissasidan mahrum bo'lganidan keyin butun himmatini ko'cha sutxo'rlariga quron sotishga qarzdorlarning va hujrada turadiganlarning oshlarini yeyishga sarf qiladigan bo'ldi u biroz ulg'ayib puli ham ko'paygandan keyin puli ba'zan kuyadigan mayda sutxo'rlikni tashlab savdogarlar va katta do'kondorlar bilan oldi berdi qilishga kirishdi katta savdogarlarda uning puli go'yoki sira kuymagan unday odamlar sinadigan bo'lganlarida ham boshqa qarzdorlardan yashirin yana biror kun qora aka bizga kerak bo'lib qoladi deb uning pulini batamom to'laganlar tö va undan keyin singanliklarni e'lon qilib boshqa bo'lgan qarzlarni qo'llaridagi narsalarning rasamatiga qarab so'miga o'n tiyindan yoki yigirma tiyindan berar edilar qori ismat yoshligida singan ikki katta boyda puli kuydi lekin u biror narsa xarajat qilmay to'y bermay ularning qizlarini xotin qilib oldi va u xotinlarni o'sha kuygan pul badaliga kelgan deb o'zini yupatar edi uning xushbaxtligidan u xotinlar chevar hunarmand chiqib qori ismat ularning uylariga bir pul xarj qilmagandek ularning kiyim va ovqatlariga ham biror pul xarj qilmasdi ular do'ppi tikib o'z tirikchiliklarini o'tkazar edilar men qora ishkanba bilan endigina tanisha boshlaganimda uning 75 besh ming tillaga baravar keladigan besh yuz ming buxoro tangasi bor edi deb edilar u vaqtlarda qarzga pul oladigan savdogarlardan ortib qolgan pulini banklarga qo'yardi bir hodisa yuz berib shundan keyin uning banklarga ishonchi yo'qolayozdi buxoroda kontora ochgan banklardan biri азиатski bank edi ishkanba ham o'z pulini o'sha bankka qo'yardi bu bankning binosi quyi bazzozlik atalib buxoro passajining janub tomonidan o'tadigan rastadan passajga chiqadigan zinaning ro'parasidagi tor ko'chada edi passaj tomli rasta usti yopilgan ichida bazozlik, rezavor furushlik do'konlari bo'lgan bozor bu tor ko'cha yangiligi rastadan boshlanib sarrafon hammomining oldidan o'tib bir necha egri bugra tor ko'chalarga bo'linib yahudiylar mahallasi sig'on atalgan xalvat bir mahalla bilan shaharning sallohxona darvozasidan chiqib ketardi bir kun bankning ichidagi butun muomalachilar chiqib rasta tomondan o'n o'n ikki yevropacha kiyimlar kiygan noma'lum odamlar kelib devorga orqalarini berib bankning oldida qator turdilar ulardan qator boshidagi odam bankning ichkariga kirmoqchi bo'ldi so'qchi bir necha bor bank yopiq deb xabar bersa ham u o'zini eshitmaganlikka solib yana eshikni itara boshladi soqchi bu qar odamning qilig'idan zerikib eshikning bir tavaqasini yarim ochib unga soat ikki bo'ldi bank allaqachon yopildi dedi noma'lum odam so'qchi so'zi tugatishini kutmay yana eshitmaganday bo'lib yarim eshikni ochib kirib bir qo'li bilan so'qchining miltig'ini tutdi ikkinchi qo'li bilan uning ko'kragiga to'pponcha tirab jim tur ovozingni chiqarma degan buyruq berdi bu buyruq bilan soqchi jim bo'lib noma'lum odamning kirishiga yo'l berganidan haligacha devorga soya berib turgan boshqa noma'lum odamlar ham birinchi noma'lum odamning orqasidan bosib kirdilar noma'lum odamlar bankning eshigini ichkaridan yopib soqchini yerga yotqizib uning oyog'idan mahkam bog'lab og'ziga latta tiqdilar ulardan biri soqchining kiyimini kiyib miltig'ini qo'liga tutib uning o'rnida qorovul bo'lib turdi va boshqalari to'pponchalarni yalang'ochlab bankning amaliyotxonasiga kirib u yerdagi xodimlarga ovozingizni chiqarmay qo'llaringizni ko'taringlar degan buyruq berdilar xodimlar ixtiyorsiz qo'llarini ko'tarib jim turdilar ba'zi birlarida qo'l ko'tarishga ham mador qolmay qotib qoldilar noma'lum odamlar bank xodimlarini bir burchakka to'plab ko'z va og'izlarini oyoqlarini bog'lagandan keyin yotqizib ularning ustlariga o'zlaridan bir nechta kishi qorovul qilib qolganlari ishga kirishdilar telefon simlarini uzdilar kassirlardan sandiqlarning kalitlarini olib ular ichidagi naqd pul va boshqa qimmatli narsalarni oldilar va bankning pul soladigan qopchalariga joyladilar va bu qopchalarni biz qopchiqqa tiqib ko'tardilar noma'lum odamlar bank xodimlarining ustiga ikki qurolli kishini qopqonga qo'yganlaridan keyin qopchalarni ko'tarib eshik oldiga keldilar u yerdagi soqchi o'rnida qorovul turgan noma'lum kishi eshikni ochib o'z yo'ldoshlarini uzatdi o'tkinchilarni shubhaga solmaslik uchun qorovul qo'lda yarog'i bilan o'g'rilarni oldiga solib ketaverdi biror soatdan keyin yuqori va quyidagi qorovullar bankning eshigini o'z qulfi bilan tashqaridan qulflab tor tko'chalarga tushib ketdilar bank xodimlari qorovullar bankdan chiqib ketgandan bir muddat yana jim yotgandan keyin o'zlarini yechishga urinib avval birovi tishi bilan o'zi bog'langan ipni chaynab so'ngra bir birlarini yechib derazadan turib o'g'ribosdi tutinglar deb baqira boshladilar ikki daqiqada bank tevaragi odam bilan to'ldi bu orada qozikalom va qushbegining odamlari mirshabning o'zi butun dastasi bilan yetib keldi mirshab chilangar usta bank eshigining qulfini sindirib ichkariga kirgach bank xodimlaridan o'g'rilarning nishonlarini so'rab olgach keyin ularni tutmoq uchun har tomonda qidirib ko'rgan bo'lsa ham o'g'rilardan biror darak topolmadilar lekin ular o'zlariga va mirshabga yangidan dardman manbai tayyor qilmoqchi bo'lib ko'pgina bechora kishilarni shubhali odam deb mirshabxonaga qamadilar qushbegi shahar tashqarisini qidirib tutmoq uchun amirning kavkaz deb atalgan bir dasta otliq askarini yubordi bu askarlar to'dachilarga bo'linib har tomonga ot choptirib miltiq otaverdilar bulardan bir to'dasi shaharning shimoli sharqida shahardan 16 olti kilometr keladigan she'rko'l degan ko'lning bo'yida bankning pul soladigan qopchalarini bo'sh holda topdilar uning alomatlaridan o'g'rilarning o'sha tomonga ketganlarini gumon qilib askarlarning asosiy qismi o'sha tomonga yo'nalgan bo'lsa bir ham biror o'g'rini uchrata olmadi faqat askarlarning kichkina bir to'dasi shaharning janubida murg'ak stansiyasida yaqin bir yerda shubhali notanish 3 kishiga duch kelib ularni tutmoqchi bo'lganda ular askarlarga g'alab miltiq va to'pponchalardan o'q ota boshladilar bir necha daqiqalik otishuv natijasida askarlardan biri o'lib qolganlari u shubhali odamlarni qo'lga kirgizishdan voz kechib qaytib ketdilar qisqasi 2 kunlik yelib yugurish natijasida o'g'rilardan biror kishi ham tutilmadi ularning kim ekanliklarini ham biror odam bilmadi bu hodisadan keyin buxoro shahridagi bank kontoralari markaziy va asosiy kassalarni kogonga ko'chirdilar kundalik muomalalari uchun kerak bo'ladigan mablag'ni har kun erta kogondan buxoroga kazaklar soqchiligi ostida keltiradigan va ish vaqti tugagandan so'ng kontorada qolgan va to'plangan pulni yana kogonga olib boradigan bo'ldilar shu hodisadan keyin qori ishkanbani endi puling kuydi deb qo'rqitdilar va uning o'zi ham pulning o'nishiga uncha umid qilmasdi shuning uchun uning avzui buzilib aqldan o'zi yozgan edi ammo oradan ikki uch kun o'tib bank yangidan ochilib ish iş boshlanganda ishkanbaning talabi bilan darrov uning pullarini qaytardi va foizlarini ham to'ladi bu bilan u yana bankka ishonib va o'sha soatning o'zida yo'q pulini yana topshirdi undan keyin qo'lga tushgan pullarni tezlik bilan eltib, bankka topshiradigan bo'ldi ammo bankda ish tugagandan keyin yoki kechalari qo'liga pul tushsa va pullarni oladigan xususiy talabgorlar bo'lmasa u tashvishda qolar edi bir tomondan u pul bankning kontorasi ochilguncha bekor yotadi ikkinchi tomondan pulni o'g'irlatish xavfli o'g'irlardan qo'rqib u pulni o'z uyiga iltib qo'yaolmasdi uni shunday bir joyga qo'yish kerak ediki uni o'zidan boshqa biror kishi bilmasin oisambaning fazilatlaridan biri shu ediki u har kimdan shubha qilardi o'ylovchi hamma odamlar uning orqasidan poylab yuradilar va fursat topib go'yo pullarini o'marib ketmoqda fikrida shuning uchun u hech kimdan xotirjam emas hech kimga ishonmas edi uning ko'ngli yolg'iz hikoyamizda bir marta zikr etib o'tilgan kavkaz saroy saroybonidangina xotirjam edi bir kuni kavkazning saroyboni darvoza ichkarisidagi supachada o'tirar ekan va oldidan o'tdi uning ahvolidan yaxshigina xabardor bo'lgan saroybon qiziqchilik qilib cho'ntagidan o'n tiyinlik tanga chiqarib yo'lakka tashladi va o'tib ketgan qori ishkambani chaqirib amaki yo'lakda bir tanga ko'rinadi sizdan tushgan bo'lmasin", dedi qori ishkamba seskanib yo'ldan qaytdi va qo'lini yon cho'ntagiga tiqib voy she'rim qursin cho'ntagim tichilgan ekan undan tangalar tushib ketibdi dedi va saroybonga yaqinlashdi. qani qani o'sha sen ko'rgan tanga deb so'radi undan saroybon o'zi tashlagan tangani ko'rsatdi qor ishgan bay yo'qolgan biror muhim narsasini topgan odamdek yugurib borib saroybon ko'rsatgan tangani yerdan ola solib shoshilgancha tangani tichilgan deb ko'rsatgan haliga cho'ntagiga solib saroybonga minnatdorchilik bildira ketdi ilohi baraka topgaysan aka okay? sening sharofating bilan yo'qolgan bir tangam topildi agar sening o'rningda boshqa biror kishi bo'lsaydi, menga xabar bermayin u tangani olib chintagiga solardi shu zamonda ham odamlarning haqidan parhez qiladigan kishi topilar ekan ilohi biring o'n o'ning yuz yuzing ming bo'lay shu voqeadan keyin saroybonga qori ishkanbaning e'tiqodi oshib kechqurunlari biror joydan pul olib keltirmoqchi bo'lganda u saroybonni o'zi bilan birga olib boradigan bo'ldi shu bahonada saroybon ham uning pul yashirib qo'yadigan joyini bilib oldi qori ishkanba kavkaz saroyboniga e'timodi oshganidan bir necha yil o'tgandan keyin bir hodisa yuz berdiki uning u saroybon haqidagi ishonchi kul bo'lib ko'kka sovurildi bir kun men buxoroning Sesuv degan usti yopiq rastasidan o'tib borardim rasta orqali kavkaz saroyi tomiga tutashib ketgan bir saroychaning darvozasi oldida bir talay odamlar to'planib turganini ko'rdim nima gap ekan deb yig'in orasidan o'tib saroycha darvozasiga yaqinlashdim u saroy saroyboni qo'lida bir tayoq tutib turib odamlarni saroychaga kirgazmasdi saroychaning mirshabning odamlari qozi qozikolon va qushbekining bozorlarda yurgan tergovchilari ko'rinardilar ular bir birlari bilan qizg'in qizg'in gaplashmoqda edilar oralarida qori ishkanba bo'lib u erining o'ligi ustida yig'layotgan xotinday har tomonga tashlanib uyim kuydi uyim kuydi voy uyginam kuydi deb baqirib yig'lamoqda edi surishtirib ko'rsam o'sha kecha qori ishkanbaning o'sha saroychadagi hujrasining tagidan teshib sandig'ini sindirib yashirib qo'ygan pullarni olib ketganlar qori ishkambaning aytishicha o'sha kecha u yerda har o'n donasi yetti misqol keladigan kumushdan buxoro sharifda zarb qilingan o'n ming tangani yashirib qo'ygan ekan ammo mablag' peterburgda zarb qilingan imperator oltini bilan hisob qilinsa bir ming besh yuz so'm oltinga baravar kelar ekan mirshab odamlari bilan tergovchilar teshilgan joydan iz olib borganlarida iz yusuf saroyining tomigacha borib u yerdagi saroy ichidan tomga chiqadigan zinapoya boshida yo'qolgan tekshirganlarda ma'lum bo'ldiki u zinapoyaning ichiga doimiy qulf bo'lib kaliti saroybonda turar ekan bu dalillar bilan mirshab odamlari tergovchilar va tomoshabinlar bu hodisadan kavkaz saroybonining xabari bor uning o'zi bu ishni qilgan bo'lmasa ham qiladiganlarni uyushtirib boshchilik qilgan deb hukm qildilar qori ishkamba mirshab odamlari va tergovchilar topgan dalilga yana bir dalil qo'shib aytar edi bu hujrada mening pul qo'yishimni kavkaz saroybonidan boshqa odam bilmas edi ayniqsa bu kecha o'n ming tangani men unga ko'tartirib u bilan birga keltirib yashirgan edim birinchi tekshirish bitganidan keyin qori ishkamba sochlarini yulib yuzlarini tirnab dod deb borib qozikalon qushbeka va mirshabdan mulozim yasovul va navkarlar olib kavkaz saroybonning boshiga keltirdi va uni mahkamaga sudramoqchi bo'ldi saroybon hech bir qonunni buzmay kulimsirab turib hukumat odamlarini saroyda joylashgan kavkazskiy merkuriy shirkatining direktori oldiga olib bordi direktor hukumat odamlarining so'zlarini eshitgandan keyin ularga aytdi birinchidan shuki mening saroybonim o'g'ri emas shuning uchun men bu saroyni shuncha mol bilan uning qo'liga topshirib qo'yganman ikkinchidan mening saroybonim Rossiya va buxoro hukumatining bir rus tavbasini mahkamaga tortishga haqqi yo'q sizlar borib qozikalon va Qushbek janoblariga mendan salom aytib u janoblarga men aytgan gaplarni tushuntiringlar saroybon buxoroning yerlik xalqidan edi bu hodisa ustidan ma'lum bo'ldiki buxoroning ba'zi bir yerlik xalqidan shunday hodisalarda o'zini himoya qildirish uchun tabasi bo'lib olgan ekan qori ishkambaning 10 ming tangasi kavkazskiy Merkuri direktorining bir pufi bilan ko'kka sovurilib ketgandan keyin u ko'chalarda voy voylab yurar duch kelgan odamni yerdan to'xtatib yuzinchi marta bo'lsa ham bu hodisani unga hikoya qilar va saroybon qozikalon qushbegi va direktorni qarg'ar eng oxirida o'zini nega u saroybonga ishondim nega o'zimga sirdosh qildim deb so'kardi odam degan pul to'g'risida yotlargagina emas o'ziga ham ishonmaslik kerak der edi va bundan buyon o'zimga ham ishonmayman deb o'ziga o'zi so'z berardi uning bunday so'zlarini eshitib turgan ba'zi bir kishilar ogini qaroqchi urgan ekan zarari yo'q deb o'rtangan yuragiga tuz sepib ketardi oradan ko'p vaqt o'tmay qora ishkambaning boshiga yana bir qora kun tushdi shu saroybon tomonidan yegan zarbaning alamini unutdi buxoroning xo'jayevlar oilasidan bo'lgan bir katta savdogarning o'zan to'la vakolat bo'lgan mirza abdulla degan kassiri bor edi shu mirza abdulla qora savdogarlar pulga juda muhtoj bo'lgan bir paytda ya'ni qorako'l terisi mavsumida ishkanbani chaqirib xo'jayinining nomidan o'n besh ming so'm so'radi bu mablag'ni 2 oy ishlatib oyda ikki ming tangadan 2 oy uchun to'rt ming tanga foyda va'da qilib mablag'ning o'zi va foydasi uchun 2 oylik muddatli veksel bermoqchi bo'ldi qori va bu taklifni eshitib quvonganidan terisiga sig'maydigan darajada xursand bo'lib ketdi tezroq pulni keltirib bu muomalani amalga oshirmoq uchun bankka qarab yugurdi duch kelgan odamlarga qaramadi ularning salomlariga javob ham qaytarmadi do'kondorlar oldidagi tayyor non choylarga ham ko'z tashlamadi Quvonchdan ko'kragi torayib nafasi qisilgan bo'lsa ham yugurganidan bankka bordi u yerdan pulni olib yana avvalgi tezligi bilan qaytib marzaning oldiga keldi va unga nafasi qisla qisla qori ishkamba bu darajada quvonch va shoshilishga haqli edi chunki u bu mablag' uchun besh tengadan ikki oyda oladigan foizini bankdan bir yilda olardi mirzo abdulla u pulni ko'rsa to'qson olti ming tanga ekan bu kamku dedi nega ikki oylik foydasi bilan yuz ming tanga bo'ladi da siz rosa yuz ming tanga besh ming so'mlik veksel bergansiz ish tamom yo'q dedi mirzo abdulla cho'zib siz meni alday olmaysiz men sizga 100 tanga uchun 2 oyda 2000 tanga foyda va'da qildim shuning uchun 2 oylik foiz qo'shib 104000 tangalik muddat veksel tayyorlab qo'ydim Mirza o'z so'zini isbot qilmoq uchun tayyorlagan veksellarni ko'rsatib yana davom qildi ammo siz 96000 tanga uchun oyda 2000 tanga foyda olmoqchi bo'lsangiz bu o'yiningiz menga o'tmaydi siz bunday o'yinni pulga muhtoj bo'lgan biror kambag'alga qiling agar men qilgan taklifga rozi bo'lmasangiz pulingizni olib boring agar rozi bersangiz, 4000 ming tanga beringda vekselni oling qori <laughs> ishkanba bu taklifga rozigina emas balki bunga jondan tolib edi shuning uchun avvalgi tezligidan ham tezroq borib 4000 tanga keltirdi va uni ham Mirzaning stoliga qo'yib ana buni ham sana boling, vekselni bering dedi Mirza taajjub bilan qoriga qarab turib bu qanday pul siz qanday veksel talab qilayotirsiz men tushunmadim-ku", dedi hazil qilmang hozir qiziqchilik vaqti emas yugurganimdan nafasim og'zimga tiqilib o'la yozdim bir choy buyuringki ichib nafasimni rostlay hozir ichib ko'p choy buyurish choy ichish va sizni laqillatish uchun fursatim yo'q boring keting qoramak unday bo'lsa vekselimni bering men ketay qanday veksel bu pulingizni no oling mening xo'jayinim uchun bugun pul kerak emas bugun men qarzga pul ham olmayman veksel ham bermayman xo'p unday bo'lsa haligi to'qson olti ming tangani bering men uni olib borib bank yopilmasdan burun topshiray qanday to'qson olti ming tanga tush ko'rayotirsizmi yoki jinni minni bo'lganmisiz axir haligina to'qson olti ming tangani sanab olmadingizmi va yana to'rt ming keltirsangiz 104 to'rt ming tangalik veksel beraman demadingizmi hazil qilmang aka, vaqtim yo'q deyapman-ku. boring keting men o'z ishimni qilay o'zingiz hozir hazil qilayotirsiz lekin bu ishingiz hozir ham bo'lsa yuragimni yora yozdi tezroq vekselni bering yoki pulimni qaytaring Yetar yeshu so qadar jinnilik qori tezroq chiqib keting mening zarur ishim bor jinnilarning joyi savdo savdoxonalarda emas xo'sha o'boni eshong uyida deb o'rindan turdi va qori ishkambani eshik tomonga itardi xo'sha o'boniy buxoroda jinnilarni yoqiydigan ishonning laqabi qori ishkamba voy uyim kuydi deb dod deganicha o'yinchog'i tortib olingan bolalarday xo'ngrab yig'lay boshladi Mirza o'z xizmatchilarini chaqirib ularga bu jinnini chiqarib haydanglar deb buyurdi xizmatchilar qor ishkanbani chiqarmoqchi bo'lganda u ovozning boricha dodlab yerga ag'anib mening jonim shu yerda men qanday ketaman jonsiz jasad yura oladimi deya shovqin suron soldi xizmatchilar haqiqatan bu bechora jinni bo'lgan ekan deb o'likni sudraganday uning oyog'idan tutib sudrab mirzo o'tirgan kantoradangina emas saroyning darvozasidan ham chiqarib ko'chaga haydagach saroybonga bundan buyon uni saroyga kirishga qo'yma dedilar qori ishkanba egasi uydan quvib yuziga eshigini yopgan itday qayta qayta saroyga kirmoqchi bo'lib eshikka tarmashib dod faryod solgan bo'lsa ham har doim saroybon uni mushukni otganday qilib irg'itib tashlardi qori ishkanba saroyga qayta kira olishdan umidini uzgandan keyin salasini bo'yniga soldi voy dodi bu qanday zulm musulmonlik shu tun yo'qolgan ekan ey deb amir arkiga o'rtaga qarab yugurdi uni bu holda ko'rganlar jinni bo'lganiga hech shubha qilmasdilar u orqasidan ko'p tomoshabinlar ergashtirib ark darvozasiga yetdi bu voqea yuz bergan vaqtda amir russiyada bo'lib ark xonasida qozikalon bilan Qushbegi baqamda o'tirib shahar va mamlakatni idora qilar edilar qorishkamba ularning oldiga borib o'zini yerga tashlab ularga voqeani hikoya qildi mirzo abdullaga jazo tariqasida undan to'qson ming tangani undirib berishlarini so'radi mening bolam va boshqa merosxo'rlarim yo'q faqat ikki xotinim borki agar ular men o'lguncha tirik qolsalar mol mulkimdan to'rtdan bir meros oladilar qolgan narsalarning hammasi janobi oliylarniki bo'ladi hatto agar sizlar munosib ko'rsangizlar xotinlarimni ham darhol taloq qilaman u holda o'lgandan keyin mol mulkimning hammasi janobi oliyniki bo'ladi shariat hokimlari va janobi oliyning noiblari bo'lgan siz janoblar mana shu hollarni nazarga olib mening pulimni janobi oliyning o'z pullari hisoblab mirzadan undirib berib mening duoyimni olinglar ammo hokimlar qori ishkanbani bu holda ko'rib uning bunday arzi dodiga kulibgina qo'ydilar mirzo abdulla xo'jayinning obro'si amir hukumati oldida ishkanbaning obro'sidan bir necha marta ortiq bo'lgani sababli uning iltimosiga quloq solinmadi sizning janjalingiz bir so'raydigan oddiy janjallardan emas sizning karvonboshilaringiz bor oqsoqollaringiz bor va har bir oldi berdilaringizni ularning huzurlarida veksel bilan qilasizlar siz veksel ko'rsatmay karvonboshi bilan oqsoqol guvohlik bermay turib biz nega bir obro'li odamni bosh og'riq qilamiz dedilar xolos qori ishkamba yana shovqin solib jinnilik qilganda uni yasovullar urib urib ark darvozasidan tushirib quvdilar undan keyin qor ishkamba butunlay jinnilashdi u kechalarda yugurib dod solar bo'lar bo'lmasa o'ziga duch kelgan odamni to'xtatib boshidan o'tgan bu voqeani unga hikoya qilar va undan maslahat so'rardi ba'zi hazilvandiroq eshituvchilar uni yupatgan bo'lib iflos suv botqoqda yaxshi deganlar aslida sizning pulingiz murdor edi bir murdor joyga ketgan ekan xafa bo'lmang der edilar obiganda ba xandaq degan tojikcha maqolga o'xshatma qor ishkamba bunday yupatish iş eshitganda bir alami o'nbolar jarohatli badani sepilganday dodder unday yupatuvchini so'kar va boshqa rahmdilroq biror odam bilan dardlashuv uchun yana yugurardi tomoshabinlar undan kulardilar o'sha mahalda qor ishkamba bir kuni yo'lda menga duch keldi va yo'limni to'sib boshiga tushgan musibatni menga hikoya qilib berib mendan maslahat so'radi men uning sarguzashdi jumladan qozikalon va qushbekiga borib arz qilganini ularning qanday mulk berganlarini ipidan egnasigacha bilib olgan bo'lsam ham o'zimni bilmaslikka solib dard alamini oxirigacha eshitib ahvoliga afsuslanib maslahat tariqasida dedim bunday katta voqea va og'ir musibat to'g'risida menday kichkina odam qanday maslahat bera oladi siz borib hokimlardan kattalardan maslahat va yordam so'rang iloha kattalarning uyi kuysin kattalarning bolalari o'lsin kattalar bir burdonoga zo'r bo'lsinlar deb kattalarni so'kib qarg'ab qozi kalon bilan qushbekining o'ziga qilgan muomalalarini yana bir, bir bilip, bor aytib berdi shu vaqtda qor bu holatidan bibi dahboshi degan bir jinna xotinning voqeasi esimga tushdi registon va kappon tomonlarida o'tib ketadigan kattagina ko'cha bor bu ko'chaning shimolida shahar ro'd bo'lib uning shimolida masjida hoja jomesi bor mana shu jome bilan ro'd orasida bu uning ustidan misqoli deb ataladigan qimmatbaho yo'lak bor ediki amr zamonida unda tilanchilar yurar edilar shu tilanchilar va mayiblar orasida Bibi Dahbosha laqabli bir jinni xotin paydo bo'ldi bolalar har bir jinniga o'chakishganlariday bebi daxboshiga ham o'chakishib qolgan edilar kunlardan bir kun men haligi jomening g'arbiy janubiy burchagiga yaqin yerda ustidagi tosh ko'prikda oftobda isinib o'tirardim bolalar Bibi daxboshi tevaragiga to'plandilar uning boshidagi ro'molni olib suvga otdilar paranjisini olib qochdilar bolalar hujumi joniga tekkan bebidaxboshi bu kattalarni ko'rgach arzdorga kirib ularga yalinib yolvorib dedi boshlaringizdan o'rgilay kattalar bolalaringizni o'linglar shu shumtakalar qo'lidan qutqaringlar kattalar sherlik bibi dahbosh jim turmasdan bolalarni qarg'ardi etagini tosh kesaklar bilan to'ldirib ularni urmoqchi bo'lib quvardi to'g'ri kelganini tutib olib urardi bolalar ko'paytlar bosh yalang oyoq yalang boshi ularning orasida qamaldi u bir necha bolani tosh va kesak bilan urmoqchi bo'lib quvsa boshqa bir necha bola orqasidan yetib kelib kiyimidan tutib tortardi u yiqilardi va o'rnidan turib yana hujumga o'tardi bu jinnining ayniqsa u xotin bo'lsa arzdodini eshitishini emas hatto ularga qayrilib qarashni ham kattalar shavqat va hashamatlariga kelishmasdilar shuning uchun jinni xotinning nolishini eshitmaganday bo'lib avvalgiday viqor bilan gaplasha gaplasha sekin sekin qadam bosib o'tib ketaverdilar kattalarning gapga quloq solmaganlari hatto o'z tomoniga qiyo boqmaganlari uchun bibi dahboshi bolalar o'rniga kattalarni qarg'ay boshladi ilohi pul va molingiz o'g'irilarga qaroqchilarga nasib bo'lsin kattalar bibi dagboshining o'shanda yalinib yovorishlariga quloq solmagan va uning arzdodini eshitmaganday bo'lgan kattalar uning bu qadar qarg'ashlarini ham eshitmaganday bo'la olmasdilar chunki ular o'zlarini eshitmaganlikka solsalar ham boshqa o'tkinchilar eshitayotgan va ko'rayotganlarki bu jinni xotin shaharning kattalarini qanday masxara qilmoqda shoxi va ipakli choponlarga qaramasdan ularni tuproqqa bulg'ab balchiqqa belamoqda shuning ila baravar ular bir jinni xotinni nima qila olardilar qo'llaridan kelgan ish yolg'iz shugina bo'ldiki kattalik va ulug'likni bir tomonga qo'yib shoxi astarli uzun keng ipakli cho'ponlariga o'ralib olib jinni quvgan bolalarday qocha boshladilar va jonlari boricha yugurdilarki toki tezroq u ko'chadan uzoqlashsinlar toki jinni xotin so'kayotganini odamlar ko'ra olmasinlar lekin shu hodisadan keyin bibi dahboshi kattalarni so'kib qarg'ashni o'ziga vazifa qilib oldi bibidah boshi o'lgunicha yolg'iz haligi kattalargina emas shaharning boshqa kattalari ham bu ko'chadan o'ta olmaydigan bo'ldilar qor ichgan ba mirza abdulladan yegan zarbasidan bir necha oy o'tgandan keyin asliga qayta boshladi endi ko'chalarda jinnalarcha qiyg'os solmasdi endi har kimga duch kelsa mo'tadil vaziyatda mirza abdulla voqeasini unga hikoya qilib bergandan keyin sovuqinlik bilan der edi har nima bo'lsa ham o'tdi ketdi odam bolasining boshiga har qanday og'ir musibat kelsa ham o'tadi u jinnilik holatini o'tkazgan edi ammo badanining go'sht va yog'i avvalgi holatiga kelmadi basharasi burishib ketgan tusi ham kulga o'xshab oqchil bo'lgan va soqoli oqara boshlagan edi birinchi jahon urushi boshlandi boshqa savdogarlar xannotlar va sutxo'rlar qatorida qora ishkanbaning ishi ham o'ngidan keldi va pulining bozori qizib ketdi xannotlar olib sotar foydaxo'r

jallob va hannodlar bugun bir narsani sotib olsalar ertasi kuni uni ikki bahosiga sotardilar shuning uchun ular o'z sarmoyalaridan keladigan foydadan qanoatlanmay sudxo'rlar orqasidan yugurar va qancha foiz to'lab berlsa ham qarzga pul va u pul bilan bozorbop va kamchil narsalarni xarid qilib omborga tiqardilar bunday vaqtlarda hannodlarning cho'ntak va ko'zlarini to'ldira oladigan serpul sudxo'r qorish kanba edi albatta u bunday oldi berdidan o'zining cho'ntak va kassasini ham yaxshigina to'ldirardi urushning ikkinchi yilida qorishkanbaning yuzi mirza abdulla voqeasidan ilgarigiday qizardi jussasi to'lishdi qorni qorniavvalgidan ham katta bo'lib ketdi puli 2 milliondan oshdi Shunday ham ham u U Abdulla hali unutmagandi. kunda necha marta mirza abdullani so'kar qarg'ardi urushning uchinchi yili bo'lgan 1916 yilda mehnatkashlar shu darajada talandiki kundalik ovqat uchun bir borda qotgan non topishlari amri mahol bo'lib qoldi buning muqobiliga xannotlar shu qadar serpul va sermol bo'lib ketdilarki mollarni saqlash uchun joy va pullarga sotib olish uchun mol topolmasdilar moskvachi savdogarlar bo'lsa oltin va brilliantlar bilan o'ynardilar bunday sharoitda xannot va savdogarlar sutxo'rdan qarz olishga muhtoj bo'lmasdilar shuning uchun urushning uchinchi yillari qorisabaing bozori susaydi. u hamma pullarni banklarga qo'yishga va oz foizga qanoat qilishga majbur bo'ldi 2 million puldan bank hisobida ham katta foiz unardi lekin bu ishkambaning ko'zini to'ydira olmasdi uning pula qancha ko'paygan bo'lsa foydaga tikilgan ko'zi ham o'shancha kengaygandi uning ko'ngli unday katta mablag' uchun ilgargidek yilda 25-30% foyda olishni tilardi lekin bu unga muyassar bo'lmasdi uning o'z so'zi bilan aytganda u pullarni sel olib ketgan edi buning ustiga u bir ming to'qqiz yuz o'n oltinchi yili o'zining yeydigan ovqatini ham tejay boshlagan edi chunki qarz olishga muhtoj bo'lmagan boylar va xanotlar uni o'z dasturxonlari boshiga yo'latmasdilar uning pulini ishlatadigan banklar bo'lsa kunda soat o'nga unga to'ygancha choy ichirar va boshqa narsa bermasdi urushning uchinchi yilida u o'z hujrasida turadigan mullabachchalarning oshlariga ba'zan to'g'ri keladigan to'ylar va xudoyilarga mozor boshlarda uchraydigan chalpak bo'g'irsoqlarga qanoat qilishga majbur bo'lgandi shuning uchun u etidan tushaverdi tusi ham biroz sarg'aydi oriqlaganining sababini so'raganlarga men avvallar har kecha kunduzda necha bor qaziq qo'zi kabob palov chalov manti chuchvaralar kabi ovqatlar yerdim endi u mehmondo'st xonadonlardan baraka uchdi qo'y qoramonlar ham ovqatlari kamaysa oriqlaydilar nima men ulardan kammi der edi pulingiz ko'p ancha qarab ham qoldingiz nega o'z pulingizga o'z uyingizda ko'ngil tusaydigan lazzatli taomlar pishirib yemaysiz deganlarga o'sha vaqtlarda buxoro shoirlaridan birining sutxo'rlar shaniga aytgan bir baytini eslatib agar shisha toshni atala tishni sindira olsa sutxo'r ham o'z uyida o'z puliga non sindira olardi deb javob berardi keyin bankka minnatdorchilik bildirib ketardi xudoyo xayrini bersin Yaxshi ham bank bor ekan kunda tushlik choy vaqtida yetib borsam u yerdagilar mendan choy bilan qandni ayamaydilar stakanga istaganimcha qand solib choy icha beraman qancha ko'p ichsam direktorga malol kelmaydi hatto uning vaqti vaqtichog bo'lib kuladi buxoro hazilmandlari ham qori ishkanbai oz davricha o'rinsiz hazillar bilan uni ishdan chiqara bu hazilmandlar qori ishkanbaning o'z pullarini qaysi bankka qo'yganini eshitsalar ulardan biri jonkuyarlik vaziyatida oldiga kelib qulog'iga aytar edi qoram aka eshitdingizmi соединенный bankning ishi chappasiga ketibdi uning mablag'i german askarlarining qo'liga tushgan erta sinada deydilar harqalay o'z ishingizga ehtiyot bo'ling qorish kamba bu xabarni eshitib darro соединенный bankka qarab yugurar undan pulni olib rus азиатский bankka topshirardi albatta qori ishkanbaning o'z pulini соединенный bankdan olib rosta bankka topshirgani hazilmandlardan maxfiy qolmasdi ulardan boshqa biri esa yana ishkanbaning oldiga kelib dunoku yo'ldoshi соединенный bank haqida aytgan gaplarni rosa kiтайски bank haqida ham aytardi yana sherin qurg'ur qori ishkanba o'z pulini u bankdan olib boshqa biror bankka topshirishga majbur bo'lardi uning do'stlari pulingizni podsholik bankiga qo'ying imperator davlati omon ekan pulingiz ham omonda bo'ladi deb maslahat bersalar ham unamasdi podsholik banki boshqa banklarga qaraganda foizni oz beradi der edi kunda pul qo'yib ertasiga ba'zi vaqt o'sha kunning o'zidayoq qaytarib olishdan bank bezor bo'lib uning pulini qabul qilmaydigan bo'ldilar undan keyin u o'z pulini podsho bankiga topshirishga majbur bo'ldi oradan ko'p vaqt o'tmayin podsholik banki to'g'risida ham sinish bankrot ovozlarini chiqara boshladilar har vaqt gazetalarda imperator askarlarining mag'lubiyati xabari yozilsa hazilmandlar u xabarni ikki uch barobarga oshirib qori ishkanbaga yetkazardilar podsholik bankidan ko'z quloq bo'lishga mabodo sinib qolsa uning qon yutib topgan pullari kuyib qolishi mumkin deb maslahat berardilar ammo u qanday ehtiyot qila olardi agar bank sinsa uning ham qanday qan iloji bor pulni bo'lsa o'g'irlar xavfidan uyga yo saroyga qo'yish mumkin emas xorishgan va bora bora hazilmandlarning hazilini birini o'ng qilib orttirib aytishliklarini sezdi ilgarilar gazeta o'qiladigan joylardan qochadigan bo'lsa ham endi to'g'ri xabarlarni bilib olish uchun gazetaxonlardan urush xabarlarini so'raydigan bo'ldi gazetaxonlarning og'zaki aytib beradigan xabarlaridan ham shubhada qoldi shuning uchun gazetani birovga yoqitirib eshitib o'zi muhokama qiladigan bo'ldi bora bora gazetalarda mag'lubiyat xabarlari shu qadar ko'paydiki uning vahimaga tushishi uchun hazilmandlarning xabarlarini ottirib aytishlariga va xizlarga hech bir ehtiyoj qolmadi qattiq vahimaga tushgan qor va o'z muhokamasi bilan hech narsa chiqara olmay podsholik bankining direktori oldiga borib maslahat so'radi gazetalarda juda yomon xabarlar chiqayot xudo ko'rsatmasin agar imperator hazratlariga yomon ko'z tegib qolsa bank nima bo'ladi biz nima qilamiz turkcha tatarcha va umuman musulmoncha gazetalar dedi direktor imperator hazratlariga dushmandirlar shuning uchun imperator askarlari to'g'risida yolg'on xabar bosib tarqatadilar ruscha gazetalardan ham ba'zilari inqilobchilarning gazetalari bo'lib ular ham u oliyjanob haqlarda til tekizib yozadilar siz unaqa gazetalarning gapiga ishonmang har kun erta bilan mening oldimga keling men imperator hazratlariga sodiq bo'lgan gazetalarni o'qib rost xabarlarni sizga aytib turaman inqilobchilar kim deb so'radi va o'zga notanish odamlarga adovat ohangi bilan inqilobchilar podshoh kerakmas podshohsiz hukumat quramiz deb yurgan niyatli odamlar eh dedi de qoriishkamba quti o'chib imperator bekor qilinsa mening pulim nima bo'ladi qo'rqmang dedi direktor yupatish ohangi bilan imperator hazratlariga hech narsa bo'lmaydi qorishkanbay direktorning keyingi so'zi bilan biroz tinchlangan bo'lsa ham bankning salomatligiga va bu vosita bilan o'z pulining salomat qolishiga sabab bo'lgan imperatorni bekor qilish niyatida yurgan inqilobchilardan bir qo'rqinch his qilmoqda boshladi shu suhbatdan keyin qorishkamba bu kunda tushlik choydan ilgariroq direktorning oldiga kirar direktor inobatli gazetalarni yo'qib unga eshittirar va rostxabarlarni tarjima qilib berar edi qorishkamba bunday xushxabarlarni eshitgach inshaolloh imperatori azam hazratlariga hech bir ziyon zahmat yo'q dushmanlarning ko'zlari ko'r bo'lsin tillari kesilsin deb bankning bufetiga o'tar stakan sig'dira olganicha qand joylab choy qo'yib ichar va tinch ko'ngil bilan ko'chaga chiqib direktordan eshitgan gaplarni birini o'ng qilib odamlarga aytar edi fevral inqilobi bo'ldi qorishgan va qo'rqadigan hodisa bir haqiqat bo'lib uning boshiga tushdi podshoh taxtdan quvildi u taajjub bilan o'zining imperator haqida qilgan duolarining besamar qolganini o'z ko'zi bilan ko'rdi podshohning taxtdan ag'darilganini endi bankning direktori ham inkor qilmasdi lekin u endi qor ishkanbani yupatib turmasdi imperatori azam hazratlari bekor bo'lgan bo'lsalar ham zarari yo'q hukumat boshida o'tirgan odamlarning hammalari bizning banklarning kattalaridir ular bankning sinishiga va siz kabi bankirlarning sodiq kishilari bo'lgan odamlarning pullari kuyishiga yo'l qo'ymaydilar ajab emas nikolay hazratlarining o'rinlariga u kishining amakilari velikiy knyazni podshoh ko'tarsalar derdi lekin qoriishkamba endi bunday yupatishlar bilan uncha tinchiy olmasdi chunki u ko'p vaqtdan beri qo'rqitib kelgan inqilobchilar deb atalgan odamlarning bu ishlarni qilayotganlarini kunda necha bor ishonchli odamlardan eshitardi oyoq yalang mushuklar yer egalarining yerlarini hovli va dehqonchilik asboblarini bosib olayotirlar zavod fabrikalarida ishchilar o'z qo'mitalarini tashkil qilib xo'jayinni mensimay boshlaganlarini eshitardi ular bir kun zavodlar sizniki emas bizniki deb xo'jayinlarni quvib yuborsalara shunday bo'lgandan keyin der edi qorishkanba o'ziga o'zi naqd pul bilan to'lib toshgan banklarni puldorlar qo'lida qoldirarmikanlar agar banklarni ham bosib olsalar boshqa pullar qatorida mening pullarim ham qo'limdan ketadi endi nima qilish kerak va o'ziga o'zi bergan bu keyingi savolga javob topolmay qon yutardi u o'g'rilar xavfidan pullarni uyida yoki saroyda saqlay olmasdi boshqa odamlar undan qarzga pul so'ramasdilar agar pullarni eltib amir hukumatiga omonat topshirsa u ochiqdan ochiq oçuk pulini yeb ketar edi bunday holatda bolta kelguncha kunda dam olar deb o'z pullarini banka qo'yishdan boshqa chorasi yo'q edi orishkanba bir 1917 yilning kuzida bolsheviklar hukumatini o'z qo'liga olgan emish degan xabarni eshitdi u bu xabarni eshitgach bolsheviklar kim deb o'yladi de. ilgari u bu nomni eshitmagan edi u bank direktoridan qandaydir knyaz degan kishini ajab emaski podshoh qilib ko'tarsalar deb eshitgan edi de. lekin bu u nomga o'xshamas edi yoyinki qarligi sababli u direktor aytgan nomni unutganmi bu o'sha nomning o'zimi u bu nomning va u bu gapning taktubini bilib olmoqchi bo'lib bankka jo'nadi maqsadi dunyoda yagona rostgoy bo'lgan direktorni ko'rib undan so'rash edi ammo bu bankka yetib borguncha soat uchdan oshgan bank yopilgan uning xodimlari direktor bilan birga kassalarni ko'tarib kogonga jo'nagan edilar u bankning eshigi oldida yolg'iz bankning tilmochiga duch keldi tilmoch ham portfel ko'tarib o'z uyiga ketayotar edi tilmoch buxoro shudqorlaridan biri edi shuning uchun ishkamba undan gap so'rashni istamadi bu shum rost yolg'on gaplarni gapirib ko'nglimni qora qilib qo'yar deb o'yladi ammo biroz o'ylab turgandan keyin yomon aytmaguncha yaxshi kelmas deganlar dedi o'ziga o'zi u yomon gaplarni aytaversin zarar yo'q xudodan u yomonlarni yaxshiga aylantirishni so'rayman Qora ishkanba shu qarorga kelgach keyin tilmochdan rossiya hukumatining boshiga gə, bolsheviklar kelgan deydilar bu xabar rostmi yo yolg'onmi deb so'radi rost javob berdi tilmoch qor ishkanba quvonch bilan yana so'radi bu direktoringiz ehtimol podshoh bo'lsa degan o'sha vel yoki vek yoyinki velka knyaz sabr qolgur ismi ismdan chiqaribman emasmikan yo'q dedi tilmoch cho'zib bolsheviklar knyazlarning oyog'ini osmondan keltirdilar qori ishkamba bu gapni eshitishi bilan Xo'p, <laughs> hazilni bir fasl bir tomonga qo'yib turib rostini ayting bolshevik necha oylardan beri bosh ko'tarib dunyoni bezovta qilgan nikolay hazratlariday ulug' va kuchli podshohni taxtdan tushirgan inqilobchilardan yaxshiroq emasmi va u bizdek yemay ichmay rost aytib yolg'on aytib besh o'n pul to'plaganlarning holiga rahm qilmasmikan deb so'radi seskanib ketib tilmoch biroz o'ylab turgach gapga kirishdi siz bu kungacha qo'rqib yurgan inqilobchilarning ishlari ishining boshlang'ich edi fursatdan foydalangan siz kabi odamlar avvalgiday 3 million pulni bankka qo'yib 150-250 so'm foiz olib ishlamay netmay qorlarni qachib yuradilar ba'zi bir tekinxo'rlar bugun bir narsani bir so'mga olib ertaga 10 so'mga mehnatkashlarning qo'llarini ichishni davom ettiradilar endi hukumat bolsheviklarning rahbarligi ostida ishchi dehqon qo'liga o'tdi endi siz kabi tekinxo'rlarning kuni bitta o'tgan kunlarni tushingizda ko'rasiz qor baning rangi qutdi uchdi. a'zoyi badani titray boshladi o'zini tuta olmay orqasi bilan devorga suyanib biroz jim turgach o'zini yupatish yo'li bilan dedi xayr mening bo'lim kassasida bo'lgan sizning bank hozircha sog' tinchku ildizi bo'lgan daraxtdan meva umid qilish mumkin deganlar hali boshimga kelmagan o'limdan bu qadar qo'rqib kunda necha marta o'lib nega o'zimni buncha azoblay sizning daraxtingizning ildizi suvda emas dedi tilmoch qora ishganba yuragini yorarlik bir ohang bilan petrograd moskva va boshqa katta shaharlardagi banklarni qo'lga oldilar fabrika zavodlarini oldilar konlarni oldilar butun mamlakatdagi poyezdlarni oldilar daryolardagi paroxodlarni oldilar butun mamlakatdagi dehqonchilik asboblari bilan birga o'zi ishlovchi dehqonlarniki deb dekret chiqardilar bu holda sizning daraxtingizning ildizi qanday qilib suvda bo'ladi ildizingiz suvda emas o'tda ildizingiz yonmoqda balki yonib kul bo'ldi uy poydevoridan buzilayotir ammo siz tomi hali tuzuk deb o'zingizni yupatmoqchisiz qor ishkanba o'zicha tilmoch navbatdagi hazillarni boshladi u hali kelmagan ajal bilan meni o'ldirmoqchi bo'lmasa balshvik nomli bir kishining chiqib shu qadar ish qila olishi mumkinmi deb o'ylaydi u shunday mulohazalar bilan g'azablanib tilmochga dedi yo'qol ko'zimdan ilohi tilginang kesilsin qarab tur erta seni nima qilaman direktorga aytib seni bank xizmatidan quvllatmasam odam emasman tilmoch kula kula kulao'yogketdi qorishkanba devorga suyab qo'yilgan jonsiz haykal bo'lib qoldi endi bu yerda turish foydasiz direktor kassasini ko'tarib kogonga ketgan shu mulohazalar bilan qorishgan ham o'z uyiga yo'naldi u yo'lda shoshilib qadam tashlar yana bir shutqoriga duch kelib undan ham jon oluvchi shum xabarni eshitib hali kelmagan ajal bilan o'lish va jonidan ham azizroq pullardan ajralishdan qo'rqardi qor ishkanba shu kecha hech uxlay olmadi tong qorong'isi bilan turib tahorat olib xotinlari xatni quron qilgan kundan beri qo'liga olmagan qur'onni tokchadan olib bir oyat o'qib imperator muazzam haqiga duo qildi qaytadan taxtga kelishini tiladi tong ota boshladi qor ishganba uyidan chiqib kundalik odati bo'yicha mag'uq masjidiga bordi unda bomdod namozini jamoat bilan o'qidi lekin u odatni buzib namozdan keyin u yerda bo'ladigan masnaviyxonlik majlisida qolmadi va namozni o'qib bo'lgach masjiddan chiqib to'g'ri buxoro passajida bo'lgan podshohlik bankining binosi oldiga borib u yerdagi tosh va sement bilan yasalgan supachada o'tirdi hali bankning ochilishiga 2 soat vaqt bor <laughs> edi shunday bo'lsa ham qori ishkamba tezroq direktorni ko'rib undan xabarlarni aniq anglab olmoqchi va imperator davlatiga dushman bo'lgan shum xabar tilmochini chaqib bankdan quvdirmoqchi bo'lib kuta boshladi soat sakkiz bo'ldi ammo kogondan biror kishi kelmadi to'qqiz bo'ldi hali ham bank xodimlaridan darak yo'q soat o'n bo'ldi hech gap yo'q hatto kunda erta bilan kelib bank ichini supurib sidiruvchi xizmatchilar ham shu vaqtgacha kelmadi qor ishganbaning yuragi siqila boshladi u qancha vaqtdan beri go'shti qochib suyaklariga yopishib qolgan ko'ksini shishib borayotganday sezardi uning boshiga ko'kragim shishib yorilar va u yerdan yurak va o'pkalarim chiqib yerga to'kilar degan xayol kelib yorilishdan saqlab qolmoqchi bo'lib ikki qo'li bilan ko'kragini bosdi lekin u yerning shishi bosilmas edi balki tobora qabarib ko'tarilmoqda edi soat o'n bir bo'ldi lekin hech kishi kelmadi endi u o'ziga o'zi aytardi o'sha shum tilmoch kelsa ham mayli edi yolg'on bo'lsin hazil bo'lsin har nima bo'lsa bo' biror gap aytardi bunday ichiga o't tushgan somonday tutaganimdan ko'ra yong'inda qolgan kerosinday alangalanib yonib yo'q bo'lish yaxshiroq baxtga qarshi tilmoch ham kelmadi qori ishkanba yuragi tartibsiz urardi goho harakatdan qolayozish darajasida susayib ketardi uning nafas olish yo'li tobora torayardi bir vaqt shu darajaga yetdiki u yerga yiqildi u nafas yo'lini biroz kengaytirish umidi bilan tikka turdi lekin boshi aylanib ko'z oldi qorong'ilashdi u devorga suyanib o'zini yiqilishdan zo'rg'a saqlab qoldi cho'zib cho'zib bir ikki og'ir nafas oldi nafas yo'li biroz kengaydi u qo'yni cho'ntagidagi soatini chiqarib qaradi soat o'n ikkiga yaqinlashgan edi u o'z soatiga ishongisi kelmadi ehtimol soatim buzilib ilgari ketgan bo'lsa deb yupatdi va bu taxminni tasdiqlattirish uchun bir yo'lovchidan so'radi soat necha bo'ldi ekan u odam yurashni sekinlashtirib soatiga qarab soat 12" deb o'z yo'liga keta ketaverdi qori ishkambaning ko'ngliga o'ziga yoqqan yana bir ehtimol keldi direktor balki kasal bo'lgandir yoki otiga biror ofat ekan yoyinki fotoni singandir shuning uchun bank bugun ochilmagandir ho'p dedi qori ishkamba o'ziga o'zi mening har bir umidimga qarshi soati 2 bo'lganligi direktor va bank xodimlarining shu vaqtgacha kelmaganliklari haqiqat peshin namozi va devonbiga xonaqoisi sahniga keltiriladigan janozalarning vaqti bo'ldi endi bu yerda kutib o'tirishning foydasi yo'q balki zarari bor chunki bu yerda ortiq qolsam xudoyi janozalarning yirtishdan mahrum qolaman foydasiz bir kun turib foydani qo'ldan berish aqlsizning ishidir hali ham menga ancha zarar bo'ldi bu yerda o'tirib ijarachilarning palovidan qoldim qori ishkanba shunday muhokama qilgandan keyin passajning sementlangan devori bilan evonbega xonaqohi tomoniga qarab yo'naldi u bir necha qadam bosgandan keyin yo'lda to'xtab o'yladi katta yo'ldan borsam yaxshi edi chunki u yo'lda kogondan kelayotgan bank xodimlariga duch kelsam ajab emas ulardan bu xushxabarni eshitib işte, ko'nglim tinchib xonaqoqqa boraman namoz uchun ko'ngil tinchligi shart qorishkamba shunday mulohazalar bilan borayotgan yo'lidan qaytdi va passajning janub tomonida bazozlik rastasiga tushdi bu kecha kogondan keladiganlarning yo'li edi u sharq tomonda devonbega hovuzi tomoniga qarab yo'naldi u har qadam bosganda qarshisidan kelayotganlarni birma bir ko'zdan kechirardi yo'l arava foyton, eshak va piyodalar bilan to'laydi lekin ular orasida pul xaltalari yuklanib ustiga bank xodimlari yaroq'li soqchilar mingan uch otliq uzun arava ko'rinmasdi qor ishkanba devonbegi hovuzi va xonaqoqning g'arbi janubidagi birinchi kirish reparasida bo'lgan dorixona binosi oldigacha bordi u yerda to'xtab yana bir marta ehtimol yuzinchi marta bo'lsa shu tomonga kokon yo'li bo'lgan sovun bozor tomoniga qaradi keluvchilar orasida u istagan kishilar ko'rinmadi bu yerda usti yopiq rasta tugab undan u yog'iga yo'laksiz loy yo'l boshlanardi qor ishkanba bu yerdan labi hovuz devonbegining kirish yo'li tomoniga burilmadi oxiri hovli sharqi janubidagi kirish yo'lagiga boray qani maqsadimga yetisha olamanmi deb sharq tomonga yo'naldi u har qadamda kavush mahsisi loyga botar oyog'ini ko'targanida kavush botqoqqa qolardi u yerga egilib kavushini qo'li bilan loydan tortar va uni kiyib yana oldinga qarab qadam bosardi shu hol bilan yiqila surla sovun bozori ko'chasi boshigacha bordi u yerda labi hovuzi devonbegiga kiradigan yo'lning so'nggisi bo'lib beda bozori ko'rinardi qor ishganba u yerda turib yana bir marta ko'g'in tomondan kelayotganlarni ko'zdan kechirardi va yana bank xodimlaridan biror kishini ko'rolmadi endi umidini butunlay uzib hovuz tomoniga burilmoqchi bo'lganda uzoqdan bir uzun ava, arava kelayotganini ko'rdi u kela turib bir birovlarga to'qnashib yo'lni band qilib qolgan aravalarga tiralib qoldi qorishganba u uzun aravani ko'rgach quvonchidan yuragi yorilayozdi aravaga qo'shilgan otlar xuddi bankning aravasiga qo'shilgan otlarday qora va katta edi faqat shunisi bor ediki bank aravasiga uch ot qo'shilardi ammo bu aravaga esa ikki ot qo'shilgandi ajab emaski bir otning ostiga yem tushgan yoki boshqa bir narsa bo'lib unga dam bergan va ikki ot qo'shib kelgan bo'lsalar dedi o'ziga o'zi ammo aravaning uzunligi uzoqdan arang ko'rinadigan ustidagi yuki banknikidan baland edi lekin u arava tezdan yetib kelolmadi qor ishkamba bo'lsa uning ustidagi xodimlarni ko'rib va ulardan gap so'rab ko'nglini tinchlantirishga shoshilardi ko'cha qoliba atalgan buxoroning ikki g'ildirakli serbar baland yuk aravalari unga yo'l bermasdi aravalar bir birovlari bilan duch kelgan yo'lning torligidan va aravalarning kengligidan birov arava ro'parasidan kelgan aravaning yonidan o'tib keta olmas Uchar aravakashlarning hech biri boshqa birisiga yo'l qo'yib o'z aravasini keyin tislatmasdi shuning uchun aravalar orqasiga tiralgan uzun arava ham to'xtab turishga majbur bo'lgan edi qor ishkanba piyoda borib uzun aravani ko'rmoqchi va unga minganlardan xushxabarlarni eshitmoqchi bo'lsa ham beda bozorning loyi uni bir qadam oldinga borishga qo'ymadi uzun aravaday ko'cha qoliblarining bir yoqli bo'lishini kutishga majbur bo'ldi oldinda borayotgan aravakashlar qarshilaridan kelayotgan aravakashlardan mag'lub bo'lib o'z aravalarini tislantirishga majbur bo'ldilar va qarshidan kelayotgan aravalar birma bir kelib qor oldidan o'ta berdilar eng oxirida uzun arava ham keldi lekin uning butun orzu va umidlariga qarshi bu bankning aravasi bo'lib chiqmadi uning ustidagi yuk ham pul joylangan xaltalar va o'tirgan odamlar ham bank xodimlari va qurolli soqchilar emasdilar balki bu arava kasalxonaning aravasi bo'lib uning ustidagi yuk tibbiy tekshirishlar uchun kasal olib borilayotgan va to'satdan ko'chada o'lib qolgan birovning o'ligi va aravada o'tirganlar kasalxona xodimlari edi bu holni ko'rgan qorishgan va ixtiyorsiz yoshligida yodlab olgan mening jonim mening ko'zimga sen shunday joylashib olgansanki uzoqdan har bir narsa ko'zimga ko'rinib sen deb o'ylayman degan mazmundagi jomining bir baytini o'qidi va chap tomon borlab labo hovuzi devonbegiga kirib ketdi u hovuz oldiga borib loyga belangan qo'l oyoq qo kovush va mahsisini yuvgandan keyin xonaqoqning sahniga chiqdi xonaqoqning ichi tashanamozxonlar bilan to'lgan edi sahndagilar o'z joy namozlari ustida o'tirardilar hamma azonni kutmoqda edi xonaqohning janub tomonidagi sahnning to'rida 3 ta tobut ko'rinardi u tobutlardan biri tevaraga surp ikkinchisiga aynigan eski va past zarin va uchinchisiga yangi va a'lo qizil kimxob tortilgan edi qorishgan va biroz quvondi va ilohi bu butlarning hammasini bu bir qabristonga olib borsilar toki men har uchalasidan uch yertish olib bu kun majburan mahrum bo'lib hujramda o'tirgan mullavachchalarning osha o'rnni qoplab olay deb ko'nglidan o'tkazdi so'ng biroz o'ylab agar hech bo'lmaganda ikkalasini bir mozorga olib borsalar ham mayli edi u vaqtda ikki yertish olar edim agar bu tobutlarni boshqa boshqa qabristonga olib borsalar nima qilishim va qaysinisining orqasidan ergashib borishim kerak deb o'z öz o'ziga savol berdi va bu so'roqning javobiga albatta tevaragiga qizil kimhob tortilgan tobutning orqasidan borishim kerak deb uzil kesil qarorga keldi va bu qarorga dalil qilib o'z öz o'ziga aytdi tobutdagi o'likning yosh va boy xonadondan bo'lganligi uning tevaragiga yopilgan a'lo kimhobda ma'lum yoshlikda o'lgan kishining qarindoshlari bu dunyoda hech narsa ko'rmay ketdi deb tuzukroq yirtish beradilar boylar ham o'zlariniki kambag'allardan yuqoriroq tutish uchun yirtishlarini kattaroq beradilar ammo ham yosh ham boy xonadondan bo'lgan o'lik yirtishi juda ham yog'liq beradi. bo'ladi qorishkamba shunday mulohazalar bilan o'z yilini belgilagandan keyin namoz uchun saf tortib o'tirganlar orasiga kirib ketdi va orqasida birovning joy namozdan bir odam sig'imi joy topib cho'kkalab o'tirdi ko'p vaqt kutishga to'g'ri kelmadi so'fi peshin namoz uchun azon aytdi odamlar namoz o'qishga kirishdilar qori ishkanba ham o'rnidan turib namozga kirishmoqchi bo'lib qiblaga qarab ikki qo'lini ko'tardi shu vaqtda pakanagina bir odam orqasidagi safdan bir qadam oldin bosdi o'ng tomonda unga yaqinlashdi va uning qulog'i tubida pichirladi qora amaki Qora ishkanba ikki bosh barmog'ini uchini quloqning yumshoq joyiga yopishtirgan holda ovoz kelgan o'ng tomoniga boshini biroz qayirib gapiruvchi pakana odamga qarata biroz egilib unga quloq soldi pakana odam o'zini davom ettirib eshitdingizmi deb so'radi nimani bolsheviklar kokonda qo'zg'olon ko'tarib bankni butun qog'oz aqchalarni oltin kumush pul va boshqa qimmatli ashyolarni qo'lga olib xalqniki deb e'lon qilganlar qor va bu xabarni eshitgach oh bolshevik deb bir yoni bilan o'sha gapiruvchiga quloq solib turgan holda yerga yiqildi bu xabarni qori ishkambaga yetkazgan kishi bir qadam orqaga bosib namoz o'qishga kirishdi boshqa odamlar bu hodisaga e'tibor bermadilar va namozlarini buzmadilar ammo namoz o'qilib bo'lgandan keyin qori ishkamba tevaragiga to'plangan odamlar ko'rdilarki saxinga uning og'zidan qon va yiring oqib yuzi va chakkasining toshga urilgan joyi biroz ko'kargan bosh barmog'ining uchi qulog'ining yumshoq yeriga yopishgancha qo'li qotib qolgan u o'lgan edi kitob o'z nihoyasiga yetdi e'tiboringiz uchun rahmat